Kamerdeki sohbet. Bir narsani bilgim keladi. Mana hozir bu kitobni anglashga boshladingiz. Sizmi men kulgan joyda kulib, men yig'ilgan joyda yig'larsizmi? Kamer ichida. Birinci kısım. 12 yıldan beri türmelerde yetip yürgen adamım. Lekin şuncha yildan beri yeni kelgan mana bu mahbusga o'xshagan birini ko'rmadim. Meni bu turmaga bugun saharda elib keldi. Men yotoqda yolg'iz edim. Keyin bu odamni elib keldi. Bu odam kelganda endi yolg'iz qolmaydigan bo'ldim deb xushal bo'lgan edim. Lekin uning as hushi joyida emasdek. U kelibla yotoqning ichini o'lchmoqchi bo'ldi. U gap qilishga boshlab, "Xo'sh, yotoqning necha qadam ekanligini sanadimmi?" "Yo'q, sanamadim. 10 yildan beri qaysi bir turmaga kirsam, kamerlarni qadamlab, burjaklarni qerishlab hisoblayman. Bu yerni bo'lsa bir soatdan beri hisoblay olmayapman." U odam kichik yuzlik, uzun soqolliq, gavdasi yo'g'on, yosh yigit edi. Hatto u mening bu kamerda ekanligimga parvo qilmasdan o'ziga o'zi gap qilib o'tadi. Meni hayron qoldirgan bu odamga savol so'ramay tura olmadim. "Hey birodar, o'zingga o'zing gap qilib o'tamsan yoki menga gap qilib o'tamsan?" "Ha, o'zimga gap qilib o'taman. Nima farqi bor? Menmi bir odam emasman?" "Albatta odamman. Shundoq ekan o'zimga o'zim gap qilishim mumkin." Javobi o'zidan chiqdi. Bu vaqtda tunugun boshdan kechirgan qiynoqlar, uyqusizliklardan ahvolimning nacharligi chiqib turardi. Uning qiliqlaridan ichim siqilib, uningga e'tiroz bildirdim. "Hey, undoq bo'lsa o'zing bilan o'zing ovozingni chiqarma gaplash. O'zingning ovozini o'zing bemalol anglay olaysan. Meni tunugun qiynoqqa solgan. Toza holim yo'q. Shunga men hozir uxlamoqchi." Lekin u yana g'alati javob qildi. "Ma'qul, tushunishlik, ovozingni o'chirib uxlab bergin." Andın u bir oz jimib ketdi va sukutni buzib, "Oho, bu qandoq mantiqsizlik bo'ldi. Bu yerda ham og'zimga motan selib olmanmi? Bir qadam, ikki qadam, 3, 4, 5, 6, 7. Bu kamer uzunisiga 7 qadam. Ham hisoblayman, ham gap qilaman. Hech kim olisholmaydi. Tushunarlikmi?" Nahayda ochiqim kelsa-mu, uning gaplarini anglamas qildim. "Ovozingni chiqarmay gaplash dedim-ku. Nimishqa tushunmaysan?" "Ma'qul. Hey, itbeshingni qaturma. Endi kenglikni hisoblab chiqaman. 1, 2, 3, 4. Voy, bu nimanchikan? Texi 3 qavatlik karvat qo'yishibdi. 10 yildan beri birinchi qatim bundoq keng kamerda tunji yetishim. Bu yerda ot choptirishmi bo'lar ekan? Ay, odamlar nima degan keng joylarda yashaydi va?" Ondan men tarafga o'rilib, menga gap qilishga boshladi. "Ha, eyda, sen qaysi jinoyat bilan qamoqqa elinding?" Men necha yildan beri bu savolga javob berishdan o'zimni elib qochatdim. Chunki etsam xijil bo'laman. Aytmasam baribir boshqa biridan anglaydi. U mening xiyol bilan jimib qolganimni ko'rib, meni gap qilishga zo'rladi. "Buqadak turmay qilmishingni ayt. Et bilan yetibdimanmi, bit bilan yetibdimanmi, bilib olayda." Bu gapni anglab xijillikdan aran javob qaytirdim. "Nomusga tajovuz qilish." Meni boshqalar to'zoqqa tushirgan. U tentakka o'xshash dag'dirab menayotgan o'rnida tuyuqsiz to'xtab, menga nafrat bilan qaradi va qopqini turib yaramga tuz sepishga boshladi. "Nomusga tajovuz qildim degan. Ammo sen uncha nachar nomussizlarga o'xshamaysan, bo'lmasa. Kechicha so'roqda qattiq qiynashdi deding ha? Tushunarlik. Saqchilar seni silab qo'llaringni tutib qo'yishdi-da." Men buningdan ilgari poytaxtga turmada edim. Turma saqchilari jinoyatimdan xabar topibdi. Ustiga ustak u qizning yoshi kichik edi. Amaldorlar u qizni o'z qizidek ko'rishib, kechicha meni azoblab chiqishdi. Toza bilan bo'pti. Qo'llari dard ko'rmasin ularni. Uyalmadingmi hech? Kichik qizning nomusiga qandoqmi tekkansan? Bolalarga qiziqsang, o'zingni doktorga ko'rsatsang bo'lmasmidi? Endi o'zimni o'ylab qoldim. Sendek buzuq bilan bir kamerda qandoqmi bila turarman?
u yana bir oz u yoqdan bu yoqqa mengib udulimga kelganda to'xtadi-da, kutilmaganda yuzimga tukirib tashladi. O'rnimdan turib urishni o'yladim, lekin qo'limni ko'tarishga majolim yo'q. Shuning uchun uningga yelinishga boshladim. "Menga qara birodar, bu paskashlikka qo'l uzatganimda 15 yoshda edim. Ichimlikka dori qo'shib ichirishgan ekan. Qiz 11 yoki 12 yoshda edi. Nihoyatda uchuq kiyinib olgan ekan. U qiz menga chaqchaq qilishga boshladi. Biz uyning hovlisida edik. Keyin men bilan uy ichiga kirdi. Keyin u qiz sho'xligini davom qilaverdi. Nadan onasi qizlarning o'g'illar bilan qandoq muomala qilish kerakligini o'rgatmaganmikin? O vaqtda o'zimni yo'qotib qo'ygan edim. Yosh yigitning hissini qo'zg'atib qo'ysa, uningdan nima kutish mumkin? Ondan shu paskashlikni qilib qo'ydim. Shundoq degin, o'zingni paskash deb ataysan. Menga dori ichirishgan deysan. Qarmoqqa pushaymon qilsan. Xijil bo'lyapsan. Balkim odam bo'lishi mumkin. Isming nima? Abdulboqi. Seningchi? Haromiy Barat. Ang vaqib qoldim. Ömrüm bo'yi birinchi qatim o'zini haromiy deb atagan odamni ko'rib turishim. Nima? Haromiymi? Ha. Nimishqa seni haromi deyishlarini xohlaysan? Qara, gap bunda. Men yaxshi ko'radigan odamlar desa parvoyimga kelmaydi. Lekin men yoqtirmaydigan kishilar esa uni tamg'i mixlab qo'yaman. Tushungili bo'lmaydi ekan seni. Modomiki laqmang haromiy. Ya'ni kimning aytishining nima farqi bor? U tezla to'xtab menga o'rildi. Shunimi tushunmaysanmi? Meni yaxshi ko'radiganlar esa bo'laverdi. Chunki ularning yomon niyati yo'q. Meni yomon ko'radiganlar esa g'azbim tutadi. Chunki ular har qatim haromiy deganda meni masxir qilmoqchi bo'ladi. Shu yo'l bilan qisos elishni o'ylaydi. Buningga yo'l qo'ya olmayman. Dushmanim meni janobi Barat deb chaqirishga majbur. Men karvatning 3-qavatida edim. Uning to'xtamay yurishidan beshim aylanib ketdi. Ammo men uxlamoqchi. Lekin bu odam meni uxluqla qo'ymayotdi. Beshimga balo bo'ldi. Endi o'tinish ohangida gap qilib ko'rdim. "Hey birodar, shu yerda o'ltirsang bir oz gaplashaylik. Ishengin beshim qiyotdi. Kel, o'ltir birodarim." Men jim o'ltira olmayman. Sharifim ursin, partalab ketaman. Keyin bilaklarimni tutib olishga to'g'ri keladi. Bu qanday qasam bo'ldi? Nima? Yoqmadimi? Albatta yoqmadi. Shundaqmi qasam bo'ldimi? Bu qasamni men o'ylab topdim. Allah Allah, qasam o'ylab tepish degan gapni anglab boqmagan ekanman. Yangi chiqqan ishmi bu? Nimaga hayron bo'lganingni tushunmadim. Non ursun, Qur'on ursun degan odamning qasmi chiroyliqmi? Umu qasam bo'ldimi? Non yoki Qur'on uramdi? Nomussizlarning qasmiga nima deysan? O'zida or nomus yo'q, sharifi ham yo'q. Qasam ichganda sharifim bilan deydi. Bunda qasamlar menga yoqmaydi. Shuning uchun yangisini o'ylab topdim. Sharifim ursun degan qasmim ilgirki turmadigilarga ham yiqib qoldi. Ularmi mushunda qasam ichishga boshladi. Lekin sen xohlasangmi bunda qasamni icholmaysan. Nimaga hamdi? Nimaga deganing nimasi? Chunki senda uradigan sharafning o'zi yo'q-ku. Bir qizchaqning nomusini bulg'amsan. Eng sharafsiz odamning ishi bu. Qizchaqni qo'yib tur. Cho'ng yoshligilarning nomusiga tekkanlarga salom qilmayman. Ochiqim keldi. Menga qara birodar, sana beshimdan o'tganlarni so'zlab berdim. Men bir sharaflik oilaning sharafsizlik qilib qo'ygan farzandiman. Qanchalik pushaymonda ekanligimni sen tasavvur qila olmaysan. Nomusliq odamlar xato qilmaydi degan gap yo'q-ku. Sendan o'tinaman. Meni sharafsiz dema. Buni hazm qila olmayman. Sana aytdim-ku, menga to'zoq qo'yishgan. Agar as hushim joyida bo'lganda gapim tugamasda u qo'pol ovozi bilan vaqiradi. Nima? Menga tahdid qilib o'tamsan? Sharifim ursun seni. 90 parcha qilib tashlayman seni. Ikkinchi qatim menga tahdid qilsang, bu karvatga esib qo'yman seni. Bu odam beshimga tushgan balo bo'ldi. Allohdan o'zimga sabr so'rashdan boshqa choram yo'q. Gap qilmaslikka tirishdim. Uning ovozi birdam o'chgandek qiladi. Lekin yana o'ziga o'zi gap qilgancha u yoqdan bu yoqqa mengishga boshladi. Bu arada uxlab qoptiman. Uyg'onganimda bir oz yaxshi bo'lib qilgan edim. Uning bilan ko'p suhbatlashdim.
Qarmoqqa tentakdek ko'rinsimi yaxshi odamga o'xshaydi. Aradan hech qancha o'tmay u qaqshashga boshladi. Uf, zerikib ketdim. Eg'ildek kamirda sen va mendan boshqa hech kim yo'q. Buningda bek siqilib ketaman. Endi birasini elib kirishmasmi? Baratning gapi tugamasdan qorovulning ovozi anglandi. Sizlarga hamroh elib keldim. Mana, elanglar. Kamirga kirgan mahbus turgan yerida qetib qolgach, ikkilimizga ham vaqtidek tikilib qarab turardi. Bu Baratning qarshi shakli ekan. U oz degandimi 200 kilo keladi. Barat assalomu alaykumni unutib tamdan chiqqan putoqdek gap qilishga boshladi. Bu ahvoling nima? Ya Alloh, ömrümde sendek semizni ko'rmagan ekanman. Seni o'lchaydigan tarozi bormidi bu dunyoda? Baratning bu gaplaridan xijil bo'lib ketdim. Semiz yigit turmaga kirganligi uchun kayfi nachar edi. Bundaq ahmoqona savolni anglab hayron bo'lib qoldi. Bu semiz bizni turma nazoratchisi deb o'ylab qoldi-da, yig'lab turib so'radi. Bu yer qandoq joy? Janob nazoratchi, vallahi bu yerda men tura olmayman. O'tinay, meni tezroq chiqarib qo'ying. Barat kulgi qilish uchun bundoq odamni qizibmi topolmagan bo'lar edi. Uningga darhol javob qaytardi. Albatta janob, siz bu yerda qola olmaysiz. Sizni tezlik bilan chiqarib qo'yamiz. Men yangi kelgan mahbusni emas, ko'proq Baratni kuzatib turar edim. Uning yuz ifodasi, gap qilishlari va harakatlari to'liq qiziqarli bo'lib, kulgimni keltirib etgan edi. Uchinchi mahbus ta hozirgacha o'rnida midirlamay turibdi. Yeshi texi 30 ga yetmagan semiz yigit yig'lig'ach olajo'qi gaplarni tugatmagan edi. Voy Allohim, men bu joyga chidolmayman. Bundoq yerga aslo o'rganmaganman. Ishining men qat'iy chidamliq odam emas. Bu gap Baratning ochiqini keltirib etdi. U yangi mahbusning oldiga bordi-da, yeridek bo'lib gap qilishga boshladi. Nima deganing bu? Ittin tarqagan. Biz chidamchan bo'lganimiz uchun bizni bu yerga solabdi-da. Chidolmasmish. Bu bizga haqorat-ku. Bundan keyin gapingni o'ylab qil. Tantakliking bizga oqmaydi. Bo'lmasa terangni suyib olaman. Semiz qattiq qo'rqib ketdi. O'tinay, teramni so'ymang. Hargizmi aytmayman endi. Uchinchi mahbusning nihoyat go'l ekanligini Barat bir oz tushunib yetgan edi. Bo'pti, so'ymayman. Bar, karvatning ikkinchi qavatiga chiqib, as hushingni yig'ib ol. Isming nima? Muxlis. Mening Barat. Bilamsan shuni? Bolaligimda men onamning erki toychiqi edim. Qani, qanda chiqsang chiq, karvatning ikkinchi qavatiga. Yuzi qizirib ketgan Muxlis yig'lagan peti e'tiroz bildirdi. Xudo saqlasin. Bu karvatga dunyoda chiqa olmayman. Xudo saqlasin, o'tinay, meni bu tirmidan chiqirib eting. Men bu yerga chidolmayman. Nima qilishim kerak? Muxlisning ko'zlari chachrab ketgudek bo'lib, birdam yig'lab, birdam to'xtab qoladi. Chunki u ta hozirgacha bizningmi uningdek mahbus ekanligimizni tushunib yetmagan edi. Uning ahvoli nihoyat echinarliq edi. Bechora. Barat bo'lsa uning gaplaridan ochiqlanib, yana o'ziga o'zi gap qilishga tushgan edi. Buni qaranglar, chidolmasmish. Uningcha biz turma tashbaqisi bo'lib, turma uchun tug'ilgan ekanmiz. Muxlis karvatga yaqinlashgancha Baratga qarab yelinishga boshladi. O'tinay janobiy nazoratchi, meni bu yerdan chiqarib qo'ying. Barat ovozining boricha vaqirdi. Zivoningni yig', zivon chiqarma. Bo'lmasa ochiqimda seni bir nima qilib qo'yaman. Birinchidan men nazoratchi emasman. Men ham mahbus. Ikkinchidan biz seni chiqara olmaymiz. Ko'z yoshlari to'xtamagan Muxlis yana savol so'radi. Bu yerdan kengroq sirtlar ko'rinib turadigan, ichidagi keng, cho'ng karvat quyilgan boshqa kamir yo'qmi? Barat o'zini tutolmay kulib tashladi. Albatta bor janob. Ichida kichik o'stanglar bor, atrofiga gullar tikilgan. Xizmatchilar har xil sovuq ichimliklarni elib keladi. Ashu joyga berishni xohlaysizmi? Muxlis bu gapga to'liq ishondi. Rost shundoqmi? Xudoyim sizni asrasin. O'tinay, meni hozirla shu joyga yo'tkab qo'ying. Barat ochiqida pirqirab ketdi. Men Muxlisga bu yerni tushuntirishga urindim. Menga qara birodar, bu yangi ichilgan kamir. Ilgari bu kamirda yemeklik saqlashar ekan. Yurtimizda Xitoy zulmi eshib ketdi.
Shuning uchun zolim Xitoylar turmalarni gunohsiz Uyg'ur mahbuslar bilan to'shtiribdi. Bu Kamir turmining eng cho'ng yotqi va mahbuslarning soni eng oz hisoblanadi. Allohga shukr qilib karvatga chiq. Senmi bu yerga moslashishga tirishqin. Inson degan hamma narsaga kunidi. Sen ham kunisan. Xudo saqlasin, nemishqa men kungidakman. Men bu yerda qolmoqchi emas. Barat chidolmay yana vaqirdi. Turmidan shunchalik qo'rqib turib, nemishqa jinoyat qilding? Durust yashasang bo'lmasmidi? Halating va gaplaringga qaraganda o'qigan odamga o'xshaysan. Men jinoyat qilmadim. Mundaq degan, masjidga ketayotganingda tutib elib kelish. Bu qatim Baratga men savol qo'ydim. Barat, masjidga ketayotganda qo'lga elinib turmaga tashlanganlarni uchratganmisan? Ammo u mening so'zimni e'tiborsiz qoldirdi. Chunki u muxlis bilan avara edi. Xo'sh, nima ishga kelding turmaga? Dadamning dastidan bo'lmamdi. Dadam zavodlarning birini mening nomimga o'tkazgan edi. Lekin boj to'lamay boj o'g'irlab demish. Shuning bilan saqchilar meni tutib aklishdi. Dadamning qurboni bo'ldim. Lekin u meni qutqizdi. Bu yerning bunchalik nacharligini bilganida allaqachon meni elib chiqargan bo'lar edi. Barat bu qatim menga qarab gap qildi. Ko'rdingmi? Bir kim kelsin degandek bir taqqa guydun biri keldi. Kamerdeki sohbet. Bir narsani bilgim keladi. Mana hozir bu kitobni anglashga boshladingiz. Sizmi men kulgan joyda kulib, men yig'lagan joyda yig'larsizmi? Kamar ichida. İkinci qism. Lekin buning bilan nima qilamiz? Hayronman. Muxlisni elib kelgan qorovulning ovozi yana anglandi. Balkim u bizga tamoq elib kelgan bo'lishi mumkin, dedim men. Yo'q, bu kechada tamoq nima qiladi? Turmaga yangi kelgan odamda gap qilmasang-chu, dedi Barat. Demasmi tamoq emas ekan. 4-chi mahbus kelibdi. Qorovul bizga tikilgach, mahbusni kamera ichiga ichtirib ko'gizdi va "Bumi sizlar bilan birga turadi" dedi. Barat qarshi chiqdi. "Bu kamerada endi o'rin yo'q-ku. Samonga o'xshash tiqilib ketamiz. 2 kishi zirkib qolamiz degan edim. Qo'shin keltiringlar demagan edim." Qorovulning ochig'i keldi. "Men nima qilay? Men sizlarni bu yerga taklif qilib elib keldimmi? Bir karvatda 2 odam yotsizlar. Boshqa amalinglar yo'q." Muxlis yig'liqdek bo'lib gap qildi. "Janobi qorovul, bu kichikgina karvatda qandoqmi 2 odam yota oladi? Bu hargizmi mumkin emas-ku. Voy halim, o'zimni yomon his qilyapman. Balkim hozir hushimdan ketishim mumkin. 2 odam bir tal karvatda qandoqmi yotadi?" Barat ochchig'ini muxlisdan oldi. "Sen o'zing 2 kishining o'rnini olasan-ku, to'g'rimi? Sharpim ursin seni. Seni 3 kishi deb hisoblasaqmi bo'ladi? Menga qara, mening ig'irligim 54 kilo. 3 kere 54 qancha bo'ladi? Albatta 162. Sening ig'irliging oz bo'lganda-mo 250 kilo keladi." Muxlis hech narsa anglamagandek qorovulga yolvorishga boshladi. "Janobi qorovul, sizdan o'tinay, meni bu yerdan chiqarib eting. Saran bo'lib qolay" dedim. Hammamiz kulib tashladik. Qorovul eshikni taqib etib ketdi. Barat 4-chi mahbusdan so'radi. "Nima jinoyat qilding?" "Qotillik." "Hukm kesdimi?" "Yo'q. Erta oxirgi sud ichiladi. Shuning uchun cho'ng turmadan bu yerga elib kelishdi. Demak, sana o'lim jazosi beriladi." "Ha." Barat hayron bo'lib qoldi. "Lekin xafaliging hech bilinmaydi. O'limga boradigan odamga o'xshamaysan." "Yashashni xohlamayman. Shunga nimishqa ko'nglim yerim bo'lsin. Bir pay o'q atidi, tong qilib yerga yiqilaman. Shuning bilan hamma tugaydi. Bu dunyoda zerikib ketdim. O'limni sig'indim, birodar, o'limni."
Cehennemning o'ti bu dunyoning dardida kuydirmesi kerak. Yoki menga shundoq tuylamdi bilmadim. İçin ko'p dardga to'shabdi. Bu dunyoning nimasi yoqmagandi sana? Hech narsasi, rostini desam, yelinishdan izar tortaman. Farzandlarim boylarning yegan tomoqini, kiygan kiyimini so'raydi. Bola-da namratlikni tushunmaydi. Shunda vaqtda bundaq diktatorlik tuzumidan seskinsan, ondan o'g'irlikqa qo'l solasan. Turmaga tushgandan keyin o'limni orzu qilasan, hatto jahannamga ham rozi bo'lib qolasan. Barat qaqoqlab kulib etdi. Jahannamni ko'rmay turib gap qilish osonda. Do'zaxni o'z ko'zlaring bilan ko'rganingda qanday ahvolga tushganingni bir ko'rib boqgim kelyapti. Jahannamga tushishimni qayerdan bilib qoldim? Bir odam o'ldiribsan-ku. Do'zaxga kirishing uchun bu ozlik qilamdi. U odam o'limga loyiq edi. O'limga loyiq bo'lsa-mo, sen uni o'ldira olmaysan. Bu gaplarni qo'yib tur. Azroq uxlag'im kelyapti. Menga urun bormi? Barat yana hayron bo'lib qoldi. Sharpim ursin seni, sendek odamni ko'rmaganman. Ata o'lim jazosi berildigan odam bugun xotirjam uxlayman deydi. Ajoyib beg'am odamlar bor-kan-a. Kashki men shundoq bo'la olsam-chi. Uxlaydi, birodar, uxlaydi. Seskandingmi hayotdan? Bu dunyoni ham parvoyingga keltirmaysan. Menga biroz uxlaydigan joy ko'rsatinglar, uxlayman. Semiz muxlis gap so'zlarni endi tushunib yetgan chog'i ko'zlari chaqchiyib ketdi. Nima? Seni ati o'ldiramda? Ya Xudoyim, ichimga patur olmayapman. Notunish odamlardan har xil narsalarni anglashga boshladim. Demak, seni ati aytibdi-du. Voy anam, hey, men ati o'ladigan odamning yanida yota olmayman. Bu yerdan tezlik bilan chiqishim kerak. Muxlis tamning bulung'ida turib qolgan bo'lib, karvatning ikkinchi qavatiga chiqa olmaganligi uchun nima qilishni bilolmagan edi. Baratning muxlisga ichi og'rib, birinchi qavatni bordi. Muxlisning og'izi hali ham ochiq edi. Uyqusirab ketgan mahbus men bilan bir karvatda yotadigan bo'ldi. Umu menga o'xshash qiltiriqdek uruq ekan. Men bu yerdan darhol chiqishim kerak, dedi muxlis. Barat ochiqlandi. Menga qara, chiqa olsang chiq, lekin zivoningni yig'. 10 yildan buyon men bu yerda qola olmayman degan gapni 10 ming qitim anglaverib ko'nglim seskinib ketdi. Shu gapni anglasam nirvam qaynab ketadi. 4-chi mahkum mening yenimda yotadigan bo'lganidan Barat nihoyatda mamnun edi. "Qani, senmi karvatga chiq? Menmi tez kelaman?" dedi Barat. Muxlis qiziqib so'radi. "Qayerga mangdingiz, janobi Barat?" "Choyxonaga berib kelaman." "Rostmi? Menmi siz bilan birga borsam bo'lamdi?" Muxlisning gudakligidan Baratning texmi ochig'i kelib ketdi. "Sen qayerdami yashagan bo'lg'ayding ha? Hozirgacha tushunib yetmadingmi? Bu yer turma, vaqti kelmaguncha hech kim bu yerdan chiqa olmaydi." Baratni tomosha qilish menga huzur berayotgan edi. Qilib qo'ygan xatoliqim tufayli 12 yildan buyon kulishni unutib qolgan edim. Endi toza kuldim. Bu dunyoda dardga to'lib o'lib bo'lgan yurgim endi kulib o'tadi. Menga nimishqa doğru berishgandu deb o'ylaverib galvon bo'lgan edim. Buni keyinroq tushundim. Hozir kamerda 4 kishi biz. Baratning parvoyi pilak bo'lib, turma qaravullarini og'ziga kelganini deb sukuyotgan edi. Bir ozdan keyin qaravulning ovozi yana anglandi. Barat quloqlarini etib turib gap qildi. "Nima desangiz dang, lekin sizlarga yana bir mahbus elib keldim demam. Agar shundoq bo'lsa aqldan ezib qolaman. Kamerning sirtiga chiqib ketaman, qutulaman." Qaravul Baratning so'zini anglamagan edi. "Sizlarga yangi mahbus elib keldim. Gaz va Gocha. Ismi Ahmad. Yangi kamer echilg'uchi chidaysizlar." Barat ochiqqa kelganligidan qo'llarini musht tugib olgan. Ko'zlari qizirib ketgan edi. "Janobi qarovul, bu kichikkina kamerda buncha ko'p odam qandoqmi yotadi? Bu mahbuslarni ozroqmi o'ylab qo'ymadinglarmi? Xudo haqqi, bu semizning o'zida 3 odamning o'rnida yotadi. Ammo siz yana bir mahbus elib keldim deyapsiz. Hamma odamlar turmaga kelibdimi, janobi qarovul?" Qarovul chiroyli so'zlar bilan tushuntirishga urindi. "Men nima qilay?
bugun yangi mahbuslar turmaga yig'ib ketdi. Sizlar jinoyat qilmasanglar, bizgimi bu qiyinchiliklar bo'lmaydi. Qiladiganni o'zingiz qilishsiz. Ondan bizgimi o'zingizgimi azob elib kelasiz. Keyin bo'lsa turmani yoqtirmaysizlar. Bu ahvolinglarga shukr qilinglar. Ba'zi bir davlatni parchalashga uringan terroristlar tufayli boshqa turmalardagi mahbuslar bir karvatda 3 kishi yetibdi. Barat hayron bo'lganicha avval karvatga qarab qo'ydi-da, ondan so'radi. Janobiy qarovul, qandoq yetishibdi? 3 odam bir karvatda. Biz bilmaydigan biror yo'li bormi? Bo'lsa aytib bering, bizmi bilib olaylik. Bilmayman. Elinglar, mana bu sizlarga 5-mahbus. Nima qilsanglar qilinglar. Bu mahbuslarni turmaga men elib kelmadim. O'tinay qarovul, endi bu kamerga mahbus elib kelmang. Nazoratchi ketdi. Yenimda yotgan mahbus xurrak tortildi. Barat o'ziga o'zi gap qilgancha u yoqdan bu yoqqa menib yuratdi. Muxlis karvatga patmay badanining bir qismi esilib qolgan edi. U yana yig'lashga boshladi. Men bu yerda yotolmayman. Tug'ilgandim bu ham bundoq tar yerda yetib boqmagan ekanman. Nimishqa bundoq qildingizgan ha dada? Barat tishlarini g'ichirlatib javob qaytardi. Ohosh, shundoqmi? Patmadingmi karvatga? Biz kankangni yayrab yetibdimizda bu yerda. Bizga bakla yoqudi, chunki biz turmisiz yashay olmaymiz. Turmaning bolalari biz, sen bo'lsang shahzada. Nazoratchining ovozi yana anglandi. Kamar ichidagilar, bo'sh o'rin bormi? Bu qatim Barat ko'zlarini chaqchaytib gap qildi va eshikni echayotgan qarovulga og'ziga kelganda deb javob qaytardi. Ohoy, nihoyat yaxshi. Bizni hayvon qatorida ko'ryapsiz. Shunga xohlagan mahbusni elib kelishingiz mumkin. Qarovul itlar kabi g'o'ljirlashib vaqirdi. Ovozingni ye. Mening boshqa choram bormi? Sendan o'rin bormi deb so'radim. Ruxsat bering deb emas. Bir karvatda 3 kishi yotsizlar. Farqi yo'q. Karvatda faqat beshimning ustida o'rin bor. Xohlasangiz mahbusni beshimning ustida o'ltirg'izib qo'ying. Menga baribir. Ati meni turmadan qo'yib beradi. Bu kecha uxlamasammi hech qisi yo'q. Ammo boshqa mahbuslarning ahvoli qandoq bo'ladi? Demak, ati erkinlik chiqsa. Ha. Bu yerdan qutulaman. Nihoyat yaxshi. Undaqda bu mahbus bilan tang otdir. Ata buningga o'lim jazosi ijro qilindi. Qandoq qilib tang ottirman? Karvatning kengligi 70 sm. Bizni mushuk deb o'ylashdingizmi? Bir karvatda 2 kishi yot deysiz. Hatto men 80 santimetrlik karvatimiz siqilib ketaman. Ammo 2-3 kishi bilan qandoq yotamiz? Barat tuyuqsiz gap qilishdan to'xtab qoldi. Nima? Ati uni o'ltirshamdi. U endi yelinishga boshladi. O'tinay qarovul janob. Bu ati o'lar ekan. Boshqa joyga tiqib qo'yinglar. Buning sizmi bu yerda talvis semiz bor. Bu mahbus bo'lsa xurrak tortib orom bermadi. Bu oxirgi kechini uxlab o'tkazay. Teshig'a dam olgan holda chiqay. Ati o'ladigan odam kecha-kecha vah qilib chiqadi. Birisining dotlanishini anglashga taqatim yo'q. Muxlis gap qilib. Janobiy Barat, tamakamni tutashtirib bersangiz. Nima? Nemishqa sening tamakangni tutashtirib bergidekman. Allah Allah. Bizni dadangning xizmatchisi deb o'ylab qopsanda. Bayning bolasida esan. Bay bo'lmagan hamma odamni o'zining xizmatchisi deb o'ylaysan. U qatim muxlis qarovulga qarab, "Janobiy qarovul, tamakamni siz tutashtirib beramsiz?" Qarovul ko'zlarini chaqchaytib, "Ochchig'imni keldirma, birini tipiman beka." Barat qarovulga tikilib qarab turadi. "Qarang, ko'rib turibsiz. Buningdek tentaklar bilan birgamiz. O'tinay, endi boshqa odam elib kelmang, amalimiz yo'q. Hamma joy mahbuslar bilan to'shib ketdi." Qarovul mahbusni ichkariga kirgizib, o'zi koridordan uzoqlashdi. Yangi mahbus yotoqqa salom qilib kirdi. Barat ochiqchilikda yangi kelgan mahbusning salomini ilik olmadi. Uning o'rniga men salom qaytardim. Barat uning yuziga qarmay gap qilishga boshladi.
Demek seni eti öldürüşüdü. Muxlis ediyalga yögünü valgaç vakırdı. Vay anam-ey, men ölüklerinin arasında kaldıgan buldum. Yana mahbus karvatlarga qarg'ach so'radi. Bu yerda bekor yer yo'qkan o. Nemishqi meni bu kamerga elib kelishdikina? Sana nima farqi bor, og'ina? deb javob qarashtirdi Barat. Ata u dunyoga ravon bo'lasan. Shuning uchun bu kechada betonning ustida yotsangmi bo'laverdi. Ata qorning ostida va tuproqning ostida bo'lasan. Yana mahbus Baratga bir qur nazar salg'ach, kulimsirab uningga gap qildi. Yo'q. Allohning izni bilan tuproqda yotmayman. Bu qandoq gap? Qayerda yotsan? Yoki sendeklar o'zi alohida joyi berisham? He. Qandoq joy? Gullarning orasida parqu to'shaklarning ustida yotaman. Qara, ko'milgan joyingni hech kim bilmaydi. Seni o'ldirib bo'lgandan keyin jasadingni biror chuqurga tashlaydim. Orqandan hech kim gul elib kelolmaydi. Parqu to'shakmi yo'q? Kim shunday qiladi? Qarindoshlaringmi? Qarindoshlarim qabrimni topolmasligi rost. Undaqda gullarni, parqu to'shaklarni kim elib keladi? Qayerga ko'milganligini faqat turmi mudiri bilishi mumkin. U hargizmi qabranga gul elib keladigan odam emas. Bu yigit bestlik, o'rta bo'yli, bug'doy o'ng kelgan bo'lib, kulginida oppoq tishlari ko'rinib, yuzlari yenib turardi. Barat bo'lsa vijik, uruq odam edi. Bu ikkisining saqli farqsiz edi. Qorong'i tushay deb qilgan ekan. Barat yana mahbusning atrofida to'xtamay aylanib, u aytgan gaplarni tushunishga tirishardi. Sen tushundiribroq gap qil. Ata qandoq qilib gullarning ichida yotsan? Sana gullarni kim elib keladi? Allah. Allahmı? Allah o'lganlarga gul beradi ekan. Vah vah, aqlingni yo'qotibsan-ku, seni aqlli odam deb o'ylab qopdiman. Az hushim joyida. Aqlimni yo'qotqidek hech bir sabab yo'q. Ati o'lasan, buningdanmi cho'ng sabab bo'lish kerakmi? Aqlingdan kattining aniq. Gul pul deysan, hatto qabrida yetishingga ishonmayapsan. Ha, ishonmayman. Chunki Allah mening ruhimni jannat bog'ichisiga ravon qildi. Kamerdeki sohbet. Bir narsani bilgim keladi. Mana hozir bu kitobni anglashga boshladingiz. Sizmi men kulgan joyda kulib, men yig'ilgan joyda yig'larsizmi? Kamer ichida. Üçüncü kısım. Çünkü Allah mening ruhimni cennet bog'ichisiga yetkazadi. Qachon? O'lgan vaqtingdami? Allah bilan kelishib olganmisan? Qayerdan bilasan uni? Qur'ondan bilaman. Allah yo'lida o'lganlar jannatga kiradi degan. Men Allohning yo'lida. Bu yo'lga kirgandan beri uningga hech bir xiyonat qilmadim. İnşallah. Men Allohni yaxshi ko'raman. Bilmeki Allah meni yaxshi ko'radi. Allah o'zi yaxshi ko'rganlarga xush xabar bergan. Sen Allahni yaxshi ko'rgan kishilardanmi? Allah va'dasidan yenib olmamdi. Men uning diniga qarshi yashamayman. Tövbe qilganimdan keyin cho'ng gunohlarga qo'l oparmadim. Kichik gunohlarim uchun 5 vaqt namozlarimda tövbe qilaman. Shu sababli Allohning marhamatidan umidvorman. Barat uni aram olg'ilimi qo'ymasdan to'xtamay savol so'raydi.
Sana ölüm cezası berişipti. Sen ayollarga tumar yazdingmi? Nima qilding? Sening ko'zingga men shu saxtipazlarga o'xshayotamdim. Undaqda nemishqa ölüm cezası berdi? O'ldirilgan yigit nihoyatda aqlliqdek ko'rindi. So'ngkisini ochganda ichidagi kitoblar ko'rinib qoldi. U savolga savol bilan javob qaytardi. Sen biror dildiga yoki saranga ölüm cezası berganini ko'rding? Barat javob qaytarishga ulgurmasdan qorovulning ovozi anglandi. Yangi kelgan mahbus, sana bir tal o'rindiq beray. Bu kecha yatmasangmi bo'laverdi. Chunki ati mangu yotadigan yerda bo'lasan. Sana deb qo'yay, boshqa turmada sana hech narsa berishmaydi. Hayot vaqtingda buni bilib ol. Mahbusning javobi qorovulni hayron qoldirdi. Men o'lmayman. Undaqda men o'lamanmi? Sarang bo'lib qopsanda, qo'llarimda hujjatlaring turibdi. Sening o'ladigan o'rning hovlining orqa tarafida tayyorlandi. Chuqum o'lasan. Ishonmayapsan? Shahidlar o'lmaydi. Men shahid bo'laman. Qorovul boshqa gap qilishdan voz kechdi. Tushunarlik, kallading ketibsan. Bundaq vaqtda Barat jim turolmadi. Darhol gapga qaytdi. Ati o'ladigan odam aqlidan ozdi-da, uning bilan qaringiz bo'lmasin. Chimanzorga boraman deb o'ylaversin. U bu qatim qorovulga chiroyli gap qildi. Siz ishingizga beravering. Agar yangi mahbus bo'lsa, 2-3 akansiz bo'laverdi. Ularni ham mehmon qilamiz. Hammamizning ko'zi yangi kelgan mahbusda edi. Muxlisning qaysi holda uning qarovat qilganini ko'rish uchun atayin qarvatdan pastga tushdim. Qarasam, adiyalni beshiga ortib, ko'zlarini yo'g'on ichib, atiga o'ladigan yigitga tikilib qolgan ekan. Barat u yoqdan bu yoqqa minib yurardi. Muxlis adiyalga chin o'rnib yetibdi. Yangi mahbus o'rindiqda o'ltiribdi. Men bularning hammasini kuzatib yuriyman. Rost gap qilganimda ati o'ladigan yigitga havasim kelyotdi. U nimaj baxtlik. O'lsimi hayotdek yashayverdi. Men bo'lsam tirik murd bo'lib, har kuni men qadim o'laman. Qilmishimdan qanchalik xijilligimni hech kim bilmaydi. Baratni menga o'xshash yangi mahbusni kuzatib o'tibdi. Men kabi unga havas qilyotgandigandi yoki uning saranga qaraganda qarayotgandigandi bilolmadim. Muxlisning ichi nihoyatda siqilgandek ko'rinadi. Yana yig'lashga boshladi. Janobi Barat, o'tinaman, meni bu yerdan chiqarib eting. Shundoq kuchim bo'lganda eng avval o'zimni chiqargan bo'lardim. Bundaq yerlar haqiqatan sana mos kelmaydi. Dadangga ayt, seni qutqazsin. Hashamatlik mehmonxonaga elib borsin. Menga qara boyvachcha, 10 yildan beri turmadimmi? Biror qitimmi sana o'xshash boyvachchining qamalganligini ko'rmadim. Demak, sana o'xshaganlar turmaga chiday olmaydiganlik uchun bu yerga kelmaydi. Bizlar beklar chidamliq bo'lganimiz uchun turmadan chiqa olmaymiz. Kuchuk, bo'ldi qil. Kayfiyatimni buzaverma. Bir nima qilib qo'yman bekasini. Muxlis botlanib turib javob qaytardi. Men bu yerda qola olmayman dedim faqat. Chunki bu yerda yota olmayman. Obdan yotqizib qo'ygan bo'latdim, qashki ati azodlikka chiqmagan bo'lsam. Shunga meni qayta baloga tiqma. Sizga nima dedim? Ishchimni siqyapsan, meni laqva deb o'ylama. Yo'qay, undaq deb o'ylamadim. Ammo karvatga patmayvatsam, yig'lashga ruxsat yo'qmi? Barat hamma ovozi bilan vaqirdi. Ey Alloh, menga sabr ber. Bu semiz meni saran qilib qo'ydigan bo'ldi. Vat qilaverib menamni yeb bo'ldi bu. Hatto buning bilan avori bo'lib, ati o'ladigan yigitning ismini mi so'ramabdiman. Ölüm cezası olgan yigit bilan Baratning ko'zlari uchrashdi. Yigit Baratning savoliga qarab turar edi. Barat texicha gap qilishdan to'xtamagan edi. Bu semiz qilolmayman deb o'ltiribdi. Karvatning tepasiga chiqib olgan adash to'xtamay xo'rrak tortyotdi. Pastkining ko'ngli saroyni tortib qolgan. Bu yerdan chiqib ketishdan burun aqldan ketmasam bo'ladi. O'yg'otinglar uni nemish xo'rrak tortdi. Bu savolga javobni Muxlis berdi. Men qayerdan bilay? Butun kamarni xo'rak ovozi qoplagan edi. Barat ovozini ko'tarib gap qilishga majbur bo'ldi. O'yg'otinglar shu xo'rrakchini.
Muxlis yana javob qildi. Men birinchi qavatga aran chiqaladim. Uchinchi qavatga qandoqmi chiqaman? Ham uni qandoq qilib o'yg'itaman? Ovozingni yig' semiz, sana gap qilmadim. Ayta, qandoq erkaksan? Erkak degan oxir yo'q g'orga kirsimi, shu yerdan yulduz toplab chiqish kerak. Bundoq lamzalla holing va qo'rqinchoqliging bilan hech chiqib yarmaysan. O'tinay, meni haqorat qilmang. Men sopmusoq erkakman. Tamaki chekmoqchi edim. Gugut bersangiz. Barat gugutni bergandan keyin yana gap qildi. Yangi kelgan hamrohimiz bilan texicha gaplasholmadik. Xo'sh kelibsanmi demadik. Uningga ati o'lim jazosi ijro qilindi. Biz bo'lsak nimalar bilan avvara? Ikkinchi marta menga buyruq tushirma. Mening ismim Haromiy Barat. Tamga chaplab qo'yaman. Yo'qay, sizni haromiy deyishga kimning haddi? Shundoq men Haromiy Barat. Nimishqa? Onangiz yo'qmi? Onasiz odam bo'lmaydi. Otasi nachar odam bo'ladi. Sana nima bo'ldi mening onam bilan qolsan-ku? Yo'q, men dadingizni so'radim. Dadamni so'rab nima qilasan? Yangi kelgan yigit suhbatni ko'rsatib o'ldirgan edi. Bu turma ilgari bundoq emas bo'lib, burun bir karvatda bir kishi yotadi dedi. Demak, bu yerga ilgari kelib ekansan-da? Muxlis qiziqib so'radi. Janobiy Barat, bu kecha o'tsa hammamiz bu yerdan qutularmizmi? Men qayerdan bilay? Men bu turmaning qarovulimi? Yoki egisimi? Sana jazo tayinlaydigan sudchimanmi? Nimishqa hamma savolni mendan so'raversan? Baratning buzilgan kayfiyatini yangi kelgan yigitning savoli to'xtatdi. Kechir Barat, bilaman, savollardan zerikib ketdim. Lekin men bir savol so'rasam maylimi? Barat ko'zlarini qizirtgancha javob qaytardi. Shundoq sen kam qolgan eding. Bo'pti, so'ra. Bu yerda qibla qaysi tarafda? Barat hammamizga birma-bir qarab chiqdi. Qaysi qibla? Musulmonlar namoz o'qiganda oldini qilib turadigan qibla. Bu yerda namoz pamoz bo'lmaydi. Nimishqa? Bu yerda din, iymon degan narsalar yo'qmi? Yo'q, bular Allohsiz. Har inson uchun Alloh bor. Hatto inson inkor qilsa-mu Alloh bor. Allohga ishonmaydiganlar bu dunyodan ketgandan keyin uning bor yo'qligini yaxshi biladi. Ularni qo'yib turaylik. Demak, qiblaning qaysi tarafda ekanligini bilmaysan, shundaqmi? Shundoq, turmaga kirgandan buyon qiblaning qaysi tarafda ekanligini so'ramaganman. Yigit kulimsirab turib so'radi. Shuncha yildan beri Allohga yaqin bo'lishga, uningga sajda qilishga intilmadingmi? Barat biroz g'amgin bo'ldi. Menga qara, men qiblaning qaysi tarafda ekanligini bilmayman. Men ham bakli xijil bo'lib ketdim. Ammo chandurumdim. Inson Allohga sajda qilmay qandoq yashashi mumkin? Ruhi qandoqmi orom oladi? Bo'pti. Quyosh bilan tapay qiblani. Quyosh qaysi tarafdan chiqib, qaysi tarafga ketishini bilamsizlar. Bu yerda quyoshni ko'ra olmaymiz-ku, dedi Barat. Faqat kecha bilan kunduzni farq qila olamiz. Bizlarmi bu yerga sendan biroz burun keldik. Boshqa turmada quyoshning chiqqanini ko'ra oldik, lekin bu yerda mahbuslarning quyoshni ko'rishiga yo'l qo'ymaydi ekan. Tushunishdik. Qiblani topolmayman ekan. Undaqda o'tul kelgan tarafga qarab namoz o'qiyman. Chunki qaysi tarafga qarasam Allohga qaragan bo'laman. Qiblani Alloh shu yerda degan emas. Namozni shu tarafga qarab o'qishimiz uchun belgilab bergan joy. Bo'ldi qilsangchi, bir umr namoz o'qirsan, sana yetib oshidi. Ertaga o'lasan. Qara, biz hammamiz namoz o'qimaymiz. Unda qilolmayman. Birisining gibi bilan Allohning amrlari o'zgarib qolmaydi. Oho, sana yaxshilikmi yarashmaskan? Bu yerda din ham, iymon ham, Qur'on va qibla ham yo'q. Men sana aytib qo'ydim. Sen xafa bo'lma. Men qibla masalasini islom menga bergan vakolat bilan hal qildim. Shamga azon aytildi. Sen gapni tushunmaydigan odam ekansan. Bu yerda Alloh, Qur'on, azon, fazon yo'q. Men chaqiraman azonni. Uzr. Nimishqa bunchalik ochiqlaysan, birodar? Barat izoh topdi. Lekin bo'ynini egishdan qochdi. Ismim bilan chaqir. Men sana birodar emas. Sen musulmon emasmi? Barat savollardan siqilib ketgan edi. Qo'y bu gaplarni. Tamakidan bir tal chekkinda dardingni oladi. Tamaki dard olamdi? Albatta. Undaqda shuncha ko'p chekkan tamakilaringiz sizlarni darddan qutqazdimi?
İlgari menmi chekatdim shu zaharni. Chunki qanchalik ziyonli ekanligini bilmaydim. Keyin u narsaning ko'p ziyonli va haromligini bilib chekishni tashladim. Ba'zida tamaki men bilan gaplashib meni ayiblar edi. Muxlis qiziqib qoldi. "Voy, tamakimi odam bilan gaplashamdi?" Asli u ati o'ladigan yigitga qarashdan qo'rqadi. Lekin uning qiziqishi ustun kelib so'radi. "Men bilan gaplashgan. Nima degan ahmoqsan? Tufi sening yuzingga. Men sening umringni qisqartiryapman. Sen bo'lsang meni pulga setib olasan" der edi. Barat qo'lini passa qilgancha gap qildi. "Hey, ati o'ladigan odamsan. Nimaga zarur sana hisob kitob qilish? Nima qilay? Bir qop tamakining puli yurtimizdagi, ya'ni Sharqiy Turkistondagi odamlardan birini tutqizib qilishi mumkin edi." Barat yana ochiqlandi. "Nima bo'ldi? Tabliq qilishni boshladingmi bizga?" "Boshlasam nima bo'ldi? Nasihatni ko'zga ilmagan yoshlarni ko'ryapmiz. Ular xor-zar bo'lib yuryapti." Baratning u yoqdan bu yoqqa menishidan Muxlis bezor bo'lgan edi. "Janobi Barat, o'tinaman, bir joyda turing. Beshim qayib ketdi. Bir joyda turib nima qilaman? Bu hol o'zimning qo'lida emas. Beshim qayib ketyapti. Men bu yerdan chiqib ketishni xohlayman. O'tinay, meni chiqarib o'ting." "Vau, chiqmoqchimisiz?" "Albatta bo'ladi janob, darhol ishga tushaman", dedi Barat. Gapga yigit aralashdi. "Barat, birodarimiz Muxlisni ayblama. Aralashma, xolig'imni gap qilsin. U faqat hayotning go'zal taraflarini ko'rib yashagandek ko'rindi. Hayotning boshqa taraflarining borligini bilmaydigandek." Barat yana vaqirdi. "Sen qanday odamsan? Ati o'ladigan odam bo'lsan. Lekin bu semizdunmi bak xotirjamroq." Muxlis qo'rqib yigitdan savol so'radi. "Siz rostla ati o'lisizmi?" Yigitning o'rniga Barat gap qildi. "Qara, bu semiz to'liq nirva. Biz shuncha vaqtdan beri nima haqida gap qilishyapmiz?" Ko'zlarini Baratdan uzmagan Muxlis hech narsadan xabari yo'qdek so'radi. "Nima dedingiz janob? Anglamay qoldim." "Ashi sening janobingga. Bizga nayron qilma. Bu odam kelgan vaqtda qarovul uning atiga o'ladiganini aytmadimi?" Muxlis yigit tarafga o'rdi. Muxlis uningga ichi og'rityotdi ham qattiq qo'rqib ketgan edi. "O'limga qandoqmi chidaysiz janob? Siz uchun ko'nglim bakliyerim. Odam qarab turib o'lishga qandoqmi chidaydi?" Yigitning ovozi ozroq g'amga chiqdi. "O'zimni o'limga ko'ndirdim, birodar. Bu zolimning tuzumi. Men azaldan buni bilardim. Ammo onamni va hamrohlarimni o'ylab siqilyapman. Shu topda ularning faryodini anglagandek bo'lyapman. Jinim bolam, bu oxirgi kecha, atiga o'lasan. Shu topda onam men qandoqmi yashayman deyotgandek bo'lishi mumkin."
Kamerdeki sohbet. Bir narsani bilgim keladi. Mana hozir bu kitobni anglashga boshladingiz. Sizmi men kulgan joyda kulib, men yig'ilgan joyda yig'larsizmi? Kamer ichida. To'rtinchi qism. Shu topda onam qandoqmi yashayman deyotgan bo'lishi mumkin. Muxlis ko'z yoshlarini tutib ololmadi. Butunay ko'nglingizni yerim qilmang. Mening yurkim ojiz. Bundaq ishlarga yurkim chiday olmaydi, haliqi janob. Kechiringlar afandilar. Ismim Abdulkarim. O'zimni tunishtirmoqchiman. Tunishqanligimda xursandman janobi Abdulkarim. Qayg'ungizni anglab ko'nglim bakli yerim bo'ldi. Bu alamdan o'lib qolmasam bo'ldi. Buningdek alam bakli yomon. Shundoq emasmi janobi Barat? Meni aralashtirma. Hamma gapga meni aralashtirib berib beshimni og'irtibdim. Chunki men onalar uchun ko'ngil yerim qilmayman. Lekin ko'z yosh to'kkan dadalarni ko'rsam, yuragim parchalanib ketadi. Dadalarning yig'isi meni tugashtirib dedi. Muxlisning yig'izi ichilib qolgan edi. Men hayron qoldim. Abdulkarimning chiroy ifodasi o'zgarmadi. Nihoyat temkin odamdagi ko'rinib turibdi. Analarga ishonmayman deydigan odam onasidan shikoyatchi bo'lsa kerak. Kechir. Anani yaxshi ko'rmamsan deb so'radi Barat. Yo'q, yaxshi ko'rmayman. Mening onam bakli chiroyli edi, lekin onalik tuyg'ulardan mahrum ayol edi. Dadamni tashlab uydan qochib ketgan. Qayerga qochgan? Qandoqli bir erdan seni yaxshi ko'raman degan erkakning oldiga. Ahmoqda ayol kishi erining uyida turib boshqa erkakka qishini assa, boshqa er uni xotun qilamdi. Menimi tashlab shu paskashning oldiga ketgan. Shuning uchun onalarni yoqtirmayman. Menga dadalar haqida gap. Agar dadang sen uchun yig'layotgan bo'lsa, shuningga ishonaman. Abdulkarim g'amkin bo'lib qoldi. Ata dadamni ko'raman. Uni bak musag'indi. To'xtamay u yoqdan bu yoqqa menayotgan Barat tuyuqsiz u tarafga o'rildi. Demak, onam ayrılıb dadang bilan uchrashsan. Dunyoning ishlarini ajoyib ha. Yig'lab o'tirgan muxlis tuyuqsiz suhbatning temasini o'zgartdi. Janobi Barat, Xusqun bakla yechib ketdi. Barat uning so'zlaridan uni masxir qilishga boshlab so'radi. Sal turib tomog'ingiz keladi. Ko'nglingiz nimani tortadi, janob? Muxlis masxirani tushunmaydigan darajada sodda ekan. Qarmoqqa turma to'g'risida hech narsa bilmaydigandek qiladi. Nima tamoqlar bor? Qaqlangan go'sht, Uyg'ur taomlaridan o'pka, hesib va boshqa xilma-xil tamoqlar bor. Qaysi xil tamoq buyursiz, tezroqdan. Muxlis bularni anglab, sho'gaylarni aytgan holda so'z qilmoqchi bo'lgan edi. Barat uning yoqsidan tutdi. Manga qara, burningni tishlab olaman sening. Bu odam ati o'lim bilan uchrashidir. Sen bo'lsang tamoq yeyapsan. Qanday tamoq bo'ladi? Zaqqum bor, zaqqum. Azroqmi xijil bo'lmamsan? O'ladigan odamning oldida tamoq haqida gap qilishqa. Undaq qilmay, kallangni azroq ishlat. Beshi sangilab ketgan muxlis ko'zlarini yo'g'on echib, undaqda qarovulga aytsangiz, meni qo'yib bersin. Qandoq ahmoq odamsan? Aytdim-ku, vaqti kelmagicha bu yerdan hech kim chiqib keta olmaydi. Xo'sh, undaqda vaqtim qachon keladi? Ishshakning bolasi. Men so'chchimi? Men na'dim bilaman. Sening qachon chiqishini? O'ng tarafingda o'lim to'g'risida gap qilyotdi. Sen nimalarni jo'rib yuriysan-kin bilmadim. Butunay meni haqorat qilmang, janobi Barat. Agar dadam bu haqoratlaringizni anglab qolsa, sizdan hisobini oladi. Shu dadamni ham. Nimishqa dadamni haqorat qilasiz? Dadam anglab qolsa kechirmaydi. Dadamning qo'lidan ish kelganda sen bu yerda yotmas eding. Dadam albatta meni qutqizadi. Hargizmi meni o'z halimga tashlab qo'ymaydi. Bu yerga chidolmaydiganligini u yaxshi biladi. Men sening bu yerga qandoq qilib kirib qolganligingga qiziqyapman.
10 yillik mahbusman. Sana o'xshash boy odamning turmuga tushkunni tunji qadim ko'rishim. Odatda boylarning ishi soqchi idorasida pora berish bilan hal bo'ladi. Soqchi idorasiga jinoyatchi bo'lib kirgan boy u yerdan podshohdek g'odiyib chiqadi. Demak, zamon o'zgarib ketibdi. Pora olmaydiganlarmi bor ekan. Kamirda bo'lib o'tgan ishlar xuddi tushga o'xshaydi. 3-4 soat ichida qanchalagan gap so'zlar bo'lib o'tdi. Har xil temalarda qaranglar chiqavergani uchun men qaynab ketdi. Barat va muxlisga qarsam teliqib kulgim keladi. Yenimdagi mahbusning xo'rligidan kayfim buzilyapti. Adi o'limga maqdagan yigitga ichim og'riyapti. Uningga nimishqa o'lim jazosi berishini bilmayman. Chunki Barat va muxlisning tartishi sababli vaqt bo'lmadi. Yotoqning usti tarafidagi 4 burjak derazimizning bir burjigida qush uvisi bor edi. Demak, havo issiqda qush u yerda bo'ladi-da, qushning ovozi kamerga anglanib turadi. Ichida turib teshidagi ovozni anglash ajoyib rohat berishlaydi. Buni qamoqxonalarda turmagan odam tushunolmasligi mumkin. Baratmi qush uvisini ko'rdi, lekin hech narsa demadi. Ishonchim komilki, muxlis bilan bo'lgan janjallish tugagandan keyin u ham qush haqida gaplashlaydi. Yandagi kamerlarning birida yoshlarning o'zlarini ruhlantirish uchun o'qiyotgan nashdlari anglandi. Biz o'zimizga nazar soldik. Dunyoni boshqadan barpo etamiz. Qamoqda yo'qlarga qamoq bo'lamiz. Bo'sh kelmadik, bo'sh kelmaymiz. Biz isbotladik, yurakda yo'q qo'rqish. İnsaniyet yo'lini yaratmoqchimiz. Bu yo'lda ham jonimizni berib, biz ishonimiz atidagi azoblikqa. Uyg'ondik, biz ruhimizni tunidik. Yolg'on aytib qizarmas chiroyimiz. Yovuzlik va zolimlik bo'lur oshkora. Cho'ng va kichik bildik hammamiz. İşengendik biz sizga, emdi keldik özümüzge, emdi bizni yo'qotolmaysiz, o'ltirib ham tugatalmaysiz. Qo'rqitalmas bombalarınız, ko'ksimizni kerib turimiz. Tamoq vaqti. Menmi shu yoshlarga o'xshayolgan bo'lsam-chi kashki, deb o'ylab qoldim. Ular ilgirki turmada ham shundoq edi. Biz uyum bilan vaqtimizni bekor o'tkazdik. Ular vaqtini ilm talab qilish bilan o'tkazadi. Men ularga havas qilish bilan kunlarni o'tkazib ketdim. Chunki men ularga o'xshash qat'iy irodaga kelolmayman. Yosh vaqtlarimda aroq ichgan dog' hech qachon yuyilmaydi. Hamma odam meni tajovuzchi deb qaraydi. Amaliyotda men undoq odamlardan nafratlanaman. Lekin buni hech kim bilmaydi. Kashki shu aroqni ichmagan bo'lsam-chi, kashki kelgusimni barbod qilmagan bo'lsam-chi. Ah, yoshliqim. Ah, yomon do'st va shaytonning qilqi seni mendan ayirdi. Barat bir chetga berib o'ltirib, o'ladigan yigitni ko'zlayotdi. Yigit bo'lsa, ati o'ladig'imni bilgan holda kitob o'qiyotdi. Allah Allah, sarammikin desam, saram o'xshamaydi. Aqlliqmikin desam, aqlliqqa ham o'xshamaydi. Normalda o'ladig'imni biladigan odam yig'laydi. Tavba istig'for, duo bilan vaqt o'tkazadi. Meni osmonlar deb faryod qiladi. Lekin bu yigit ilm o'rganish bilan aldirash. Agar bugun bu yotoqda bo'lgan ishlar tufayli aqlimdan ozmasam, ishonchim komilki hayotimda ezib qolmayman. Turmalarda har xil odamlarni uchrab qolib o'tdim. O'lim jazosiga hukm qilingan oz degandimi 50 kishini ko'rdim. Miltiq ostida yomg'irda o'lib ketishdi. Ba'zilarning faryodi hali ham quloq tuyimda jaranglaydi. Shundoq alam bilan yig'lashdiki, menga unutolmayman. Bir odam yotoqni ishkiga esilib yig'laydi. Men o'ltirmadim. Balamning o'lganini ko'ray. Agar o'ltirgan bo'lsam, u odamni tunimayman. Boshqalar qotillikni menga do'ngashdi. Agar o'ltirgan bo'lsam, o'lgan odamning so'ngini qajay. Meni qutqizinglar deb dod faryod qildi. Yana bir odam nihoyat ko'p yig'ladi. U miras talishib o'z ukisini o'ldirib qo'yganligi uchun men bu hayvonlikqa qanday qo'l soldim? 3 tanga uchun o'z qon qarindishimni qandoqmi o'ldirdim? Kashki shu vaqtda aqlim bo'lsaydi, men o'limga loyiq degan. 5 kishini o'ldirgan bir ablah bor edi. Askilikni hali ham tashlamagan bo'lib, uningga hech ish bo'lmagandek yurishlarini ko'rib, kayfiyatim buzilib ketdi. Qarmoqqa qotillikni hunar deb biladi. Agar birisi bir nima desa, darhol jar-jur qilib varqiraydi. "Ya qara, men bag'o 5 kishini u dunyoga ravon qildim degina, 6-chisi sen bo'lishing mumkin deb qo'yay" deb qo'rqitdi. Men eg'iz olsam, "Og'zingni yom, bu numussiz, numus dushmani" deb
gap qilib qo'ymaydi. Xuddi o'zi nomus dushmani emasdek. Kim biladi? Balki menga zaharni ichirib qo'ygan uning do'stlarining biri. Bu gaplarni nimaga aytib o'tirdimkina, o'z o'tmishimga o'tib ketdiman. Yana qarovulning ovozi anglandi. Bu qatim tomoq elib ketdi. Kichik teshikning eshigi ochilib, ikki qozon ko'rindi. Birsidan cho'mich ko'rinib turadi. "Kelinglar, tomoqlarni elinglar", dedi qarovul. Xorrak tartayotgan kishini uyg'otmoqchi bo'ldi. Kashki uyg'onsa edi. Muxlisdan boshqa hammamiz turmuq qoidasini bilamiz. U nima qilar keyin deb qiziqib qoldi. Qarovul oldirdi. "Tezroq elinglar. Sizlarning qapqinglar qarab turamdim", dedi. Muxlis yotgan o'rnidan turib karvat ustida o'tirdi. O'rnidan turarmi keyin deb o'ylagan edi. Qarasam, u qarovulga gap qilyotdi. "Janobi qarovul, ochliqdan hoshimdan ketay dedim. Tomoq tizimligida nimalar bor?" Qarovul ochiqlab javob qaytardi. "Qandoq tomoq tizimligi? Kelib tomoqni olamsan yo'q?" "Janobi qarovul, huzur, tomoqimni oldimga haydab bersangiz. Men bu yerga anan chiqib oldim." "Albatta janob, yana biror narsa lozimmi?" "Rahmat janob, boshqa narsa lozim emas." Bu vaqtda qarovulning nihoyat ochiqqa kelgan edi. Ko'zlarini chekchaytib muxlisga vaqirdi. "Ig'izimga bir gap kelgan edi. Mayli gap qilmay. Menga qara, jinoyatni qilib qo'yib bu yerda o'zingni farishtadek ko'rsatishga urinma. Men jinoyat qilmadim, faqat karvatdan tusholmayapman." O'limga hukm qilingan yigitning muxlisga ichi og'rir bo'lg'ay, o'rnidan turdi-da, o'zining qochisiga tomoq elib, uningga akilib berdi. Tomoqni ko'rib muxlisning chiroyi turilib ketdi. "Mushini yemdi? Boshqa tomoq yo'qmi?" Qarovul qo'liga tomoq tizimligini oldi-da, o'qishga boshladi. "Albatta boshqa tomoqlar bor. Kavob, manta, samsa, polo, hamma tomoq bor." Muxlis bu gaplarga to'liq ishonib qarovulga tomoq buyurdi. "Undaq bo'lsa 2 zix kavob, 10 manta, 2 qaji polo, yanada salat ham bo'lsin." Qazonlarni ko'tarib olgan qarovul qattiq ochiqlab, "Kamir ishchiga kirsan, seni qiymil-chiymil qilib manta tugib etaman. Xayr bo'pti", deb ketib qoldi. Biroq uningga "Bundaq desang kelmaydi. Atrofda restoran ko'p. Tomoq buyurtayli. Xolig'ini ye", dedi. Muxlis oldirab javob qildi. "Sizga ko'p rahmat. Sizlarni ham mehmon qilaman. Ya'ni pulini men to'layman. Qani buyurtib turing. Hammanglar xolig'inglarni elib yanglar." Biroq ishlarni g'ijirlatishga boshladi. Kamerdagi suhbat. Bir narsani bilgim kelyotdi. Mana hozir bu kitobni anglashga boshladingiz. Sizni men kulgan joyda kulib, men yig'ilgan joyda yig'larsizmi? Kamer ichida. Beşinci qism. Sana o'xshagan ahmoqlar shundoq lomzalidek yuraverdi. Bu yer turma, tushundingmi? Turma. Polo bilan nonga to'ymadingmi semiz? Abdulkarim renjigan ohangda so'z qildi. Barak burada, muxlisni semiz dema. Gunoh bo'ladi. Ham bu birodarimizning ko'ngli og'riydi. Hoy, sen bu bolani semiz emas demakchimi? U semiz bo'lishi mumkin, lekin semizlikning sabablari bor-da. Buqoq bezidan bo'lishi mumkin yoki kasallikdan to'xtamay yeydigan bo'lib qolgandir. U seni avoq desa sana yoqamdir. Muxlis g'ingshib so'zlashga boshladi. Men bundoq tomoqlarni hargizmi yeyolmayman. Polo yesam samrib ketaman. Uning bu so'zlari hammamizni kuldirdi. Abdulkarim kulimsirab qo'ydi. U ajoyib axloqli odam ekan. Men azaldan bundoq odamni ko'rmagan edim. Ertaga o'ladigan odam o'zini unutib boshqalarning dardi bilan ovora. Hatto u o'zining o'lishini bilib turib kitob o'qiyotdi.
Baratning Muxlis bilan talash tortishi tugamagan edi. "Manga qara, nankor, boyivachchi qalandar, ati o'ladigan yigit o'zining tomoqini sana berdi. Sen bo'lsang to'xtamay g'ingshiysan. Bu tomoqni yaratmasang yema. Tugining oshqozonida qusqungni to'ldiribsan. Yig'ib qo'ygan yig'ingni hazm qil." "Nima dedingiz? Gapingizni tushuna olmadim." "Sharpim ursin seni. Badaningga yiqqan may 4-5 oygacha yetadi." Abdulkarim gapga yana aralashdi. "Barat, birodarimizning g'ururini yerga urvatsan. Unda qilmagan. Kunlarning birida sinimiz samirib ketmasligiga kim kafolat qila oladi?" Muxlis Baratning gapini anglamagandek xiyolida yo'q, voh qilib dodlanishga boshladi. "O'tinib qolay, meni bu yerdan chiqarib qo'ysin. Atrofimda o'limga hukm qilingan odamlar, xuddi o'liklarning orasida qolgandek his qilyapman. Bu oz kelganda qusqum och qoldi." Barat keskin holda Muxlisga qattiq vaqirdi. "Zuvaningni yig'. Bu yigit qara, ati o'ladi, lekin sana o'xshash vah-pah deb dardlangani yo'q." "Barat birodar, Muxlisni endi ranjitmagin, o'tinay." Abdulkarim Muxlisga yon esiyotganligini ko'rib, Muxlisning javob qaytargisi keldi. "Sizdan minnatdorman o'ladigan janob." "Oy, yo'qay, janobi Abdulkarim." Barat tamdan chiqqan putaqdek savol so'radi. To'xta. Yiliqi mashhur Abdulkarim sen emasmi? O'z vaqtida artistmidi yoki partismidi ish qilib bir mashhur odamga o'xshayapsan. Chiroying ham tunishdek. Men videolarda ko'p chiqqan. Balkim shu tunishdek tuyulgandu sana. Muxlis yanala o'zining dardi bilan ovora edi. "Voy, ochliqdan o'zimdan ketib qolaman." U yoqdan bu yoqqa menayotgan Barat tezla u tarafga buraldi-da, o'ziga xos bo'lgan ohangda vaqirdi. "Ey Simas, kayfiyatimni buziverma. Bo'lmasa bu tomoqni beshingga to'kima. Tushundingmi? Sana dedim-ku, bu yerda buningdan boshqa tomoq yo'q." Baratning bu so'zi bilan Muxlisning tomoq g'avg'asi bir oz tugdi. Abdulkarim bu yinib turgan chiroqning nurida kitob o'qiyotgan edi. U bir oz ko'zlarini aram oldirg'isi keldi. Kamirdagi kichikkina derazadan osmonga qaradi. Ammo kamirning derazasi bek kichik edi. Qiziq. Xuddi bu zolimlar mahbuslardan osmonni qizg'angandek. Men ilgir kirgan qamoqxonalarning derazalari cho'ng edi. "Nimasini deysan? Bularning vijdoni yo'q. Bu turmaning xaritasini sizgan odam ustidagilarning g'olchisi ekan. Mahbuslarni shunchalik yomon ko'rar ekan. Shu o'shligi sababli derazalarni kichikkina qilib loyilabdi. Keyin palakning chaqi kayniga aylanib, saqchilar bu badbaxtning o'zini bu turmaga qamabdi. Boshqalardan olsam, u kamirlarda ishchi siqilib derazalarni nimishqa bundoq kichik qilgandiman deb har kuni 5 tamga urarmish. Kashki bu turma qurilmagan bo'lsa-ku deb o'ziga o'zi shikoyat qilarmish. Muxlis gap qisdi. "To'g'ri dedingiz, janobi Barat. Shundan menga jazo berishmagan bo'ladi, ha. Bunda nachar tomoqlarga qolmas edim." "Sencho yaxshi o'l. Bulanda o'lib ket. Hammadan qutulasan. Odam degan ozroq ochliqni ko'nish kerak-da. Ulgur baylarning mol dunyodan boshqa g'ami yo'q. Bar yo'qi pul, mol, yeyish, ichish. Ozroq yesang bo'lmamti, hey semiz. Shu topda badaningdagi yog'larni eritish uchun ko'p mashq qilishingga to'g'ri keladi." Muxlis Baratning oldida turgan tomoqni olgach javob qaytardi. "Janobi Barat, mening semizligimni sizni bearam qilmasin. Siz shundoqmi uruq ekansiz, ammo men sizni avoq demadim-ku. To'g'rimi? Mening yeminchilikmi chiqmaysiz va shi uruqsiz. Faqat bir teri bir so'ngingizni qopdi. Lekin men sizdan hech bearam bo'lmadim." "Bearam bo'lib baqaqana, qilishdek odamman." Abdulkarim Baratga norozi holda qaradi. "Afsus, Barat birodar. Meni birodar deb atma, haromiy Barat deb chaqir." "Astag'firulloh. Qanday qilib haromiy deyman?" "Deysan, chunki men haromiy Barat." Gapga Muxlis aralashdi. "Men o'lib ketsammi bundoq tarbiyasizlikni o'zimga to'g'ri ko'rmayman." Ko'zlari chekchaygan Barat ochiqlanib Muxlisga qarab vaqirdi. "Mening ismim Haromiy Barat.
o'zingni chaqlasang yana bir qatim baroat deb chaqirib baqdingchi? Abdulkarim beshini kitobdan ko'tarib, bir muddat oraqqa tikilib qaragandan keyin, seni tushunish shundaqmi qiyin ekan? Nima uchun seni haromiy deyishni xohlaysan? Hayronman, dedi. Chunki shu atilish bilan onamdan qisos olaman. Qanday qilib? Quloq sol imom, kimni haromiy deb ataydi? Albatta zinodan bo'lgan balani. Bundoq balani tuqqan onani nima deb ataydi? Endi tushundingmi? Men o'zimni haromiy deb atsam, bu so'zni onamga aytgandek bo'laman. Ko'nglimdagini aytsam, sen hayron qoldim. Nimalarni bir-biriga bog'laysan-ki? Tova, bu gaplaring hech kimning xiyoliga kelmasi kerak. Shaxsan men seni haromiy deb atsam, onani hargizmi o'ylamayman. Sen o'ylamaysan-da, o'ylaydigan holing bormi sening? Ati o'lasan, bu ahvolda bundoq narsalarni qanday qilib o'ylaysan? To'g'risi, begunoh tug'ilgan bolaning o'zini yoki orqasidan haromiy deyish xato. Bola qaysi gunohi uchun bundoq jazoga uchrash kerak? Lekin sen haqiqatan tushunish tasdiq. Qara imom, sana o'zimning beshidan o'tgan bir narsani aytib beray. Ko'rib turguningdek men oqsam. Balalik vaqtlarimda boshqa bolalar kaynimdan tokor deb tillashatdi. Buni anglab hamma bolalardan nafratlandim. Ammo bolalardan nafratlanishim xato emasmi? Aslida shu vaqirgan bolalarga ochiqlanmasligim kerak edi. Chunki ayb ularda emas, oilasida edi. Buni yeshim cho'yib aqlimga kelganimdan keyin tushunib yetdim. İnsan hayotidagi hamma narsa menada boshlanib, menada yo'q bo'ladi. To'g'ri narsami, xato narsami menadan o'tadi. Onangga hayot savotlari berilganmidi? Eng yaxshi nijotlik yo'li bo'lgan iymon tushunchasi tunutilganmidi? Yoki u o'z holiga tashlab qo'yilganmidi? Bularni qanday o'ylaysan? Qandoq dindarsan? Kelganingdan beri Alloh deysan-u, lekin shu suyuq onamni oqlamoqchi bo'lyapsan. Tushunolmay qoldim seni. Onam bo'ldi, o'zing tushunib ol. Uni deyman nima qilsin? Abdulkarim suhbat mavzusini o'zgartmoqchi bo'ldi. Do'stlar, umrimning oxirgi kechisini sizlar bilan o'tkazman. Ruxsat bersanglar, ovoz chiqarib Qur'on o'qimoqchiman. Qur'on so'zini anglagan Barat nemishqidir tamg'ib tukurishga boshladi. Xudo urdi meni. Subhanalloh. Allohim o'zingiz rahim qil. G'usul qilmagan nopok insonman. Qandoqmi Qur'on anglayman? Sen o'qiver imom, lekin ovozini chiqarmay ichingda o'qigin. Chunki Qur'on anglaydigan ahvolda emasman. O'zing uchun duo qil. Men atki kunni kutaman. Kelayotgan azotlik. Qachon kelarkin shu azotlik? Barat birdan shirin xiyolga qoldi. Ati o'ladigan odamning oldida azotlik to'g'risida gap qilayotgani esiga keldi bo'lg'ay, imomga qarab, "Xafa bo'lma imom. Ata u dunyoga davom bo'lishini unutib azotlik haqida gap qilib saptiman. Balki sen bu kechani hargizmi tong otmasa deb o'ylayotgansan. Ammo men bu kecha tezroq tong otishgan deb o'ylayman. Ayibga buyurmagan imom. İnsan degan shundoq bir shaxsiyat ekan. Hech qisi yo'q. Hammaning o'z oldiga fikri bor. Bu yolg'onchi dunyo. Yolg'onchilarga va haqiqatlarga har xil nuqtalardan qarashga majburlaydi. Ajoyib g'alitida bu dunyo. Nima deysan? Sharpim olsun. Sen uchun bakli ko'nglim yerim bo'lyapti. 10 yildan beri o'limga hukm qilingan oz deganda 50 kishini ko'rdim. Birasini sana o'xshamaydi. Qulun laqamli bir do'stim bor edi. Dod faryodiga qarmay o'limga elib ketdi. Ashu do'stim uchun ancha-muncha ko'z yosh to'kdim. Sen bilan tanishganimga 4-5 soat bo'ldi-yu, sen ichim etishga boshladi. Aytqinchi, seni nima deb ayblashdi? Bu vaqtda yandagi odamning xo'rligi kuchayib ketgan edi. Barib ochiqlanib vaqirishga boshladi. Yetar bo'ldi qil ablah, xo'rlikning ovozidan imomning gaplarini anglayolmadim. Barat ustidagi karvatga chiqib xorrak tortayotgan kishini o'yg'itishga urindi. Lekin ustiga chiqolmag'ach uni qo'li yetgancha uni urishga boshladi. Balki endi uyg'onib qolsa. Barat noiloj Abdulkarimdan o'tindi. Imom, sen so'zingni boshlaver. Bu Allohning balosi bor joyda boshqa choramiz yo'q ekan. Gap qil, nima uchun jazolanding? Bu savolga men qo'shildim. Chunki men nihoyat qiziqib qolgan edim. Abdulkarim,
aytib bersang xursand bo'ladi. Albatta aytib berma. Lekin Barat birodarimizning quyun laqamliq do'stini so'ramoqchiman. U nima sababdan o'limga mahkum qilingan edi? Nimasini so'raysan, imom? Xotinini yo'ldan chiqarmoqchi bo'lgan qarindishini o'ltirgan ekan. U menga shundoq desa, unga ishonmabdiman. Balki miros uchun o'ltirgansan deb. Keyin o'limga hukm qilibdi. Uni elib manganda haromiy Barat, meni qutquz deb baqirayotgan edi. Shu so'zlar bilan meni bir umr pushaymonda qoldirib ketdi u. O'tinay, sen undaq gaplarni qilma bo'lamdi. Yana birsi bor edi. O'lishdan 2 kun ilgari qo'rqinchidan og'rib qoldi. Lekin uni o'ltirganda xushal bo'ldim. Chunki u hayvondan battar edi. Ati meni o'ltirdi deb injiqlaydigan bo'lib qolgan. Turmalarda haromiy Baratni nimalarni ko'rmadi deysan, ey imom? Shuning uchun amalning boricha tezroq chiqib ketdim bor bu vayrona xonadan. Chiqqandan keyin qayerga borsan? Bola chaqang bormi? Qayerdan bo'lsin imom, bir qizni so'ygan edim. Muxlis turib uning gapini bo'ldi. Janobi Barat, sizningcha meni qachon qo'yib berar? Deb bersangiz-chi, xaloga bormoqchiman. Barat olib qaragan edi, muxlisning rangi o'zgardi. Barat emas, haromiy Barat. Astagfirullah, aytdim-ku, hech kimni haromiy deyolmayman. Nimishqa deyolmaysan? Meni haqoratlagan bo'lamsan? Albatta. Yo'q, haqoratlagan bo'lmaydi. Chunki gunoh haromiylarda emas, ularning onalarida. Onangizning muhtaram xonimni ham haromiy deyolmayman. Men har qanday insonlarni xafa qila olmayman. Bu yerda bak siqilib ketdim. Chunki bu yerda qistilish, ustiga qistilish. Bak xaloga borg'im keldi. Endi xaloga borg'im keldimi? Nima qilay, qistab ketdi-da? Kel, olqinimga qil. Tentak, xuddi men bu yerning xo'jayinidek, nimishqa hammani mendan so'raysan? Bu yotoqda menlar bormi? deb Barat ochiqlashga boshladi. Lekin shu vaqtda yana o'ziga qaytdi Barat. Mayli, o'zimizga sabr tilayli. Nima mol? Ishni taqildirishimiz kerak. Keyin men tarafga qaradi. Ay, 3-qavatga chiqib olib, dunyo bilan aloqani uzdingmi sen? Kela ishni birga taqildirayli. Bir kishi taqildatsa oshmaydi bular. Hammamiz esilib olamiz. Mana hozir shu vaqtman. Biz daronglatib ishni taqildirishimiz bilan xo'rrak tortayotgan kishi o'yg'onib ketdi. Nima ish? Nimalar bo'ldi do'stlar? Nima buzilib ketdi? Agar ishni ochmasa, sal turib bu kamar buzilib ketadi deb javob qaytardi Barat. Hammasi mening dastimdan bo'ldi deb faryod qilishga boshladi muxlis. Iltimos suv beringlar, onajonim. Agar onam bu yerda bo'lgan bo'lsa, darhol suv elib kelgan bo'ladi. Shu an qarovulning ovozi anglandi. Nima bo'ldi? O't ketdimi? Undan ham yomonroq dedi Barat. Bu semiz xaloga bormoqchi ekan, sumu lozim ekan, tamoq ham. Kamirning qiyinchiligi uningga yoqmabdi. Lekin eng muhimi xalo. Qarovul eshikni ochgan edi, Barat muxlisning quloqini pichirladi. Senda oqchi bormi? Yo'q, oqchi nima qilsin menda? Puling yo'qmi? Pul bor, oqchi yo'q. Bo'pti. Qarovulga pora beraydi. Bu qonunsiz emasmi? Kamerdeki sohbet. Bir narsani bilgim kelyotdi. Mana hozir bu kitobni anglashga boshladingiz. Sizni men kulgan joyda kulib, men yig'lagan joyda yig'larsizmi? Kamer ichida. Oltinchi qism. Sana oshxonadan tamoq elib kelsin. Shuning bilan mag'ir-mag'iringdan qutulamiz. Lekin men pora bera olmayman. Hijr bo'laman. Bunday ishlarga dadam ustaydi.
Sen bana 100 koy ver. Pari birey dese nomusluk adamlarla xafa boludu. Nomussuzlar bolsa nimişqa bana pari bermeydu dep xafa boludu. Pulni algan Barat qarovulni Kamilning bir chetiga elib bordi. Bana qarang aka, bu semiz muxlisning atidan kechkicha ovozi o'chmaydi. İlgirki turmalarda tunishlarim talablarimni yoq demas edi. Siz ham yoq demang. Mana bu 100 koyga tamoq akilib bersangiz. Qarovul Baratning yuziga tikilib qaradi. Rostdan desam qo'rqib ketdim. Chunki para olmaydigan qarovullarni ko'rganman. Lekin u pulni qaytarmadi. "Bo'pti, sening hurmating uchun bir qatim yordam qilay. Bu pulni men olmayman. Oshpaz oladi. Darvozaga qarovullar oladi. Men sana faqat ozroq odamgarchilik qilib qo'yay." Barat uningga nafrat bilan qarab turadi. "Albatta aka, albatta, siz odamgarchilik qilyapsiz. Siz para oladigan darajada nomussiz va sharafsiz bo'lishingiz mumkinmi? Undaq paskesh ishlarni qilmaysiz aka. Ko'rinishingizdanmi parixo'rga o'xshamaysiz." Qarovul bir xil shubhalanib qaradi. "To'g'ri deysan, para oladigan odamman. Ammo bu pul bak ko'p bu. Bu semiz shuncha boymi?" "Bilmaysiz-da aka, bu semiz milliarder." Qarovul kulimsirgach muxlisga qaradi. Endi muxlisning xohlagan narsa keltirilishi mumkin. "Yura yur. Xolag elib borman." "Xolaga? Xola emas. Hojatxona desak." Nazoratchi pulning kushidan xushomat qilib turar edi. U buningdek ahmaq mahbusni birinchi qitim ko'rgan edi. Muxlisning deyishicha ular xolaga melayotganda qarovul uningga yaxshi muomala qilibdi. Pulni so'ygan kishilar shu kichikkina narsa uchun har ko'ylarga tushdi-da, muxlis kamerdan chiqqach, yeliqi gapini qayta takrorladi. "Xola demaysiz, to'g'rimi? Hojatxona deysiz. Ha? Nima farqi bor? Ikkisi bir narsa emasmi?" "To'g'ri, lekin yura. Hozir seni xolaga olib boray. Keyin boshqa ishlarni hal qilamiz." Xolaga ketib o'tib qarovul muxlisga "Janob" deb gap qilibdi. Muxlis bundaq muomaladan gangirab qarovuldan so'rabdi. "Menga gap qildingizmi?" "Ha, sana. Yemek kelganimda menga nima degan edingiz?" "Nima degan edim?" "Hay, huy, sen deb qo'pollik bilan gap qilgan edingiz. Shunga hayron qoldim." "Ha, shundaqmi? Biz ham odammiz. Charchaymiz. Bo'pti, hozir gapimni angla janob. Sana kechqurun 2 zix to'nir kabob elib kelaman. Soat 10larda keltirman. Kamirga berib tarbiyaxonaga berishingni deyman. Sen tamoqni shu yerda yeb olasan. Kelishdikmi? Sizga qanday rahmat deyishni bilmayman. Albatta soat 10da kelaman. Ma'qul amsa shundoq kelishdik. Buni faqat sening hurmating uchun qilyapman. Tushundingmi?" "Tushundim janobi qarovul. Bekla oliy janob odam ekansiz." Muxlisning xafaliqidan hamma narsa chala qoldi. Baratning hayotiga va Abdulkarimning hayotiga qiziqib ichim tutildab ketdi. Baratning bir qizg'i ko'ngli tushkunini dedi. Keyin nima bo'lganini bilolmay qoldim. Hechqisi yo'q. Hamma narsani asta-asta bilib olaman. Oldi bilan muxlisning ishlari hal bo'lsin. Uning xiyoli soat 10da. Soat istirilsa tezroq uning kelsa bo'ladi. Ichi siqilib ketgan muxlis hamma gapga aralashadi. Barat bo'lsa muxlisning tentakligidan nihoyatda judunlab ochiq qilmadi. U Abdulkarim bilan suhbatlashishni xohlagani uchun muxlisga shart qo'ydi. "Bundan keyin hargiz og'zingni ochma. Hozir soat qancha bo'ldi? 8dan 15 minut o'tdi." Muxlis uyqudan hozir uyg'ongan odamdek bir xil savollarni takrorlayotgan edi. "Ah, teqich shu yerdimi? Soat tezroq 10 bo'lsa bo'ladi. Oshqozinim choplashib ketdi." Barat go'yo hech narsadan xabari yo'qdek so'radi. "Soat 10da nima bo'ladi? Aytaqini, bizmi bilaylar?" "Sizlar yana talishadigan o'xshaysizlar", dedi Abdulkarim. "Do'stlar, mening bir taklifim bor. Qo'shilamsizlar?" "Gap qil, imom. Qandoq taklifing bor?" "Men hamma imomni yoqtiravermayman, lekin sen yaxshi odamga o'xshaysan", deb javob qaytardi Barat.
Kelinglar, qarindoshlarcha suhbatlashaylik. Har birimiz beshidan o'tganlarni so'zlab bersin. Bir-birimizga foydali ibratlar bo'lib qolar. Bo'ladi, deb xushulg'onligini ifodaladi Muxlis. Lekin bakla echirqab ketdim. Dadamning deyishcha, och odamning mingisi ishlamay qolarmish. Barat qo'lini pas-pas qilgancha vaqirab ketdi. Zahar zaqqum yeganda ondin to'yisan. Nemancha xafalig'ing tugamaydi sening. Aqalli bir kecha bo'lsa-mo bizni tinch qo'ysang-chu. Kallangni azroq ishlasang bo'lmamdi, hey. Nimalarni demadimi sana? Shuncha vaqtdan buyon ishlamagan bu och ko'zning kallasi endi ishlamdi. Bo'ldi, ovozingni chiqarmay jim o'tir. Bo'ldi, endi gap qilmayman. Men janobi Abdulkarimning o'rnida bo'lsam, to'xtamay namoz o'qib Rabbimga yolvorib chiqqan bo'lardim. Lekin u biz bilan suhbatlashishga ma'qul bo'ldi. Men har doim Allohga ibodat qilgan odamman. Hech qachon Rabbimdan g'aflatda qolmadim. Har kuni aytsa o'ladigan odamdek tayyorlik qildim, dedi Abdulkarim. Madamiki ata oxirat safariga yo'l olman. Bir necha kishiga bu safar haqida ma'lumot yoki eslatma berishni xohlayman. Chunki amal ibodat daftarimga har doim savob yozilishini umid qilaman. Bugun hayotimiz bundan foydalanishimiz kerak. Qaranglar. Alloh taolo Qur'oni Karimda nimalarni deydi? Kishi kishiga asqatmaydigan, hech kishining shafaati qabul qilinmaydigan, hech kishidan fidya elinmaydigan, ular kafirlar va gunohkor bandalar yordamga erisholmaydigan kundan qo'rqinglar. Sura Baqara 48-oyat. Va yana Alloh taolo mundaq deydi: Kelishi shaksiz bo'lgan kunda, ya'ni qiyomat kunida ularni to'playmiz. Har bir kishining qilgan ishining jazosi va mukofoti to'liq beriladigan. Ularga azobni ziyoda qilib etish yoki savobini kamaytirib etish bilan zulm qilinmaydigan shu chaqda ularning holi qandoq bo'ladi? Sura Al-Imron 25-oyat. Va yana Alloh taolo mundaq deydi: U kunda, ya'ni qiyomat kunida har odamning qilgan yaxshi ishlari, yomon ishlari o'zining oldida ayon bo'ladi. Ular yomon ishlarini ko'rmaslikni, o'zi bilan yomon ishlarning orasida mashriq bilan mag'ribning orasidagi uzun musofa bo'lishini orzu qiladi. Alloh sizlarni o'zining azobidan qo'rqitadi. Alloh bandalarga mehribondir. Sura Ali Imron 30-oyat. Mana bularni butun koinotning Robbi Alloh taolo aytadi. Bugun qilgan amallarimiz shu kuni oldimizga chiqadi. O'tinaman imom, din haqida gap qilma, Allohni xohlamayman, deb inkas qaytirdi Barat. Sirtga chiqolmayman. Eng yaxshisi gap qilma, shundoq, ata shu tarafga borasan. Gap qilib o'ltirishing shart emas. Abdulkarim halimlik bilan javob qaytardi. Birodarim Barat, u yerga berish faqatla o'lim jazosi olganlarning peshonasiga yozilgan narsa emas-ku. U yoqqa sen men bilan bir kunda bir soatda ketib kelishim mumkin. Seni diniy mavzulardan qochirgan odam deb o'ylamagan edim. Yo'q, hech ishni xohlamayman. Ayibga buyurma imom. Chunki sababi bor. 10 kundan beri yuving'ili suv topolmadim. Sen bo'lsang Qur'on o'qib beryapsan. Shundaqmi? Men seni Qur'onni yomon ko'rdim deb o'ylabdim. Yuyinmagan bo'lsangmi Qur'on o'qisang bo'laverdi. Faqat namoz o'qiy olmaysan, ro'za tuta olmaysan. Tövbe imom, tövbe. Qur'onni nimishqa yomon ko'ratdim? Sharafim ursin. Qur'onni yomon ko'rgan odam dinsiz bo'ladi. Undaq bo'lsa bu kamirga birinchi kelgan mahbus o'z hayotini so'zlab bersin. Keyin shu tartib bilan davom qilamiz. Xo'sh, kim birinchi bo'lib kelgan? Barat meni ko'rsatdi. Lekin imomning Baratdan boshlashni xohlaydiganligi ko'rinib turadi. Barat birodar, sen boshlagin. Qo'ysangchi imom, men kimdim? So'zlab bergida qaysi hayotim bor edi? Navbatimni boshqalarga berman. Bo'lmaydi. Atigangacha ko'p vaqt bor. Uninggacha yaxshilik bo'lsin. Bir-birimizga so'zlab beraylik. Shu sababdan qilib solgan xatoligimizdan ibrat olaylik. Xo'sh, kimsan? Nimishqa qamalding? Lekin orig'a Muxlis yana gap qistirdi. Soat qancha bo'ldi, janobi Barat?
Özür Barat, işininki aşıqdan gözüm qarang'ilashib ketdi. Ey imom, bu kalva bir joyda gap bo'lamdi. Birodar, sabrlik bo'lishni o'rganishimiz kerak. Nima qilaylik? Hayot mana mushundoq. Xohlaganimizning hammasi amalga eshivermaydi. Ondan Abdulkarim muxlisga qarab, bizga biroz vaqt ber bo'lamdi. Ayibga buyurma muxlis. Agar imkonim bo'lganda bejondan sana yordam bergan bo'lardim. Afsuski imkonim yo'q. Abdulkarimning muloyimlik bilan gap qilganini ko'rgan muxlis o'ng'aysizlanib, yuzi qizarib ketdi. Uning xijilligi tiliga ko'chdi. Ah, Rasululloh sizni o'ldiramda, qandoq qilib buncha bemalol gap qilyotgansiz, hayronman. U to'g'risida keyinroq gaplashamiz. Hozir birodarimizga quloq solaylik. Qani boshla. Lekin men bakla to'ngib tishlarim kirishib ketdi. Abdulkarim dalda bo'lish uchun o'rnidan turdi. Men ham to'ngib ketdim. Shuning uchun u yoqdan bu yoqqa mangayli, badanimiz isiydi. Mangimiz va gap qilamiz. Bo'lmaydi imom. Ikki kishi birla vaqtda mangalaydigan yer qaptimi bu kamerda? Birdan mengishimiz kerak. Tilsiz Qocha Ahmad butun diqqati bilan Abdulkarimga qarayotgan edi. Qallasida bu odam haqida har xil xiyollarni qilayotgan bo'lsa kerak. Qiziq. Ati o'lishini biladigan odam bunchalik xotirjam, as-hushi joyida bo'lishi mumkinmi? Yoki u rol o'ynayotgandi? Ahmad bu savollarga javob topishni, Abdulkarimni yaxshiroq tunishni xohlaganligi uchun butun diqqati bilan gap so'zlarni astoydil anglayotgan edi. Birodarim Barat, hayotingni so'zlab bermoqchi edim. Boshlagin, dedi Abdulkarim. Yaxshi, o'zing boshla. Nimishqa buncha og'ir jazoga tortilganingni hozirgacha bilolmadim. Sendek odam nimishqa qamoqqa tushidi? Bu turmalarning qonun qoidasini hech tushunolmadim. Odatda sana o'xshash dindorlarni muqim bir rayonga sulaydi. Shuning uchun sana o'xshaganlarni hech kishi tunimaydi va tushunmaydi. Abdulkarim Baratning so'zlarini anglamagan qilib javob qaytardi. Tartibni buzishga bo'lmaydi. Men 6-mahbus. Barat to'liq rozi bo'ldi. Bo'pti, ma'qul. Sizlarga so'zlab berganim bo'lsin. Lekin iltimos qilaman imom. Bu semiz og'zini ochmasin. Men bu shaharda tug'ilgan. Boshlang'ich maktabni bu yerda tugatdim. Dadam tumirchi edi. Yaxshi pul topatdi. Tapqan terginini qo'sh qo'llab onamga berdi. Lekin onam hech qachon pulga to'ymadi. Onam har kuni dadam bilan janjal qilishadi. Meni sayohatga elib bor, u yoqqa elib bor, bu yoqqa elib bor deb sayohatga to'ymas edi. Bir kuni maktabdan kechroq qaytib keldim. Ishik taqoq ekan. Qo'shnimizning temidan ortilib uyga kirdim. Bu ko'zlarim nimani ko'rganini bilamsan. Onam bilan bir ablah odam. Bola edim. Ammo g'ururim kuchli edi. Onamni pichoq bilan yorlantirib qechib ketdim. Udul cho'ng dadamning uyiga bordim. Uni yaxshi ko'ratdim. Dadam nechchi qitim yelindi. Uyga qaytib kelgan deb. Bir kuni qattiq yolvurdi. Faqat esimdan chiqmaydi. Qaytqin balam, sendan boshqa hech kimim yo'q. Ömrümning oxirida meni yolg'iz qoldirma. Bichora dadamni shuningdan keyin qaytib ko'rmadim. Chunki dadam uzoq o'tmay o'lib ketdi. Dadam ilm ahli kishilarni yaxshi ko'radi. Onam bo'lsa mutlaq qarshisi. Bu holdan qattiq nafratlanatdim. Onamning xatoligi dadamni vayron qildi. Keyin onam xijil bo'lmay meni uyiga chaqirdi. Bir kuni girimxonadan chiqib uddul oldimga keldi. Menga yolvorishga boshladi. "Jan balam Barat, uyga qaytqin, endi dadangga xiyonat qilmayman", dedi. Meni Barat deb otamam. Meni haromiy Barat deb chaqirim, deb vaqirdim. Uni haqoratladim. Bir necha oydan keyin cho'ng dadam vafot bo'ldi. Endi qayerga berishni bilolmay qoldim. Bola edim, chorasiz edim. Onamning oldiga bor, nima bo'lsa u degan sening onang deb nasihat qilishdi qo'shnilar. Men necha oydan keyin uyga bordim. Uyga borgan kunim onamning o'ynashlaridan biri keldi. Yana qechib ketdim. Kunlab ko'chalarda tamtarab yurdim. Kiyimlarim va usti-beshim kirlishib ketdi. Meni ko'rgan odamning ichi og'riydi.
Kunlarning birida bir ayol yenimdan o'tib, sal yiroqqa berib bo'lib, orqasiga o'rildi va kayniga yenib oldimga keldi. "Balam, hech kiming yo'qmi?" deb so'radi. "Yo'q, hamma. Dadangchi o'lib ketgan. Onam o'lmagan bo'lsa-mu, xiyolimda o'ldiga chiqirib bo'lgan edi. Eliga ayolning menga ichi og'ridi. Undaqda seni bizning yetimxonaga elib boray" deb qo'limdan yetilab mangdi. Yo'lda ketayotgach, bu ayolmi eriga xiyonat qiladigan ayolmidi deganlarni o'yladim. Chunki chechini go'zallik salonida yasatib olgan ekan. Agar onam go'zallik saloniga berib chechini yasatsa, shu kuni biror ablah bilan uchrashadi. "Hamma, nimishqa chechingizni yasatib oldingiz?" dedim. "Menmi? O'zimga bo'lgan ishonchim osson" deb. "Nima bo'ldi? Sen o'ch ko'ramsan?" Momamning so'zlarini esimga kelib so'radi. "O'zingizga ishonmaysizmi?" "Albatta ishonaman. Undaqda nimishqa yasatib oldingiz?" "Bu hozir moda o'g'lim. Hamma ayollar sochlarini yasatadi." Lekin momam unda qilmaydi. Momam ayol emasmidi? Ular koni zamondagi odamlar o'g'lim. Bu ayol nimishqa menga ochiqlanmadi bilmayman. Meni yetimxonaga elib bordi. U yerda 6 oycha turdi. Bir kuni onamning tirik ekanligini bilib qoldi. Mudir meni ishxonasiga chaqirib so'radi. "Onang qayerda?" Hech narsadan xabarim yo'qligi uchun yana shu yolg'onni aytdim. Mudir ko'nglimni tushungan edi. Nihoyat astoydillik bilan gap qildi. "Aslida onang seni xafa qilgan. Shu sababdan yolg'on so'zlayapsan. Yolg'on gap qilma o'g'lim. Onang tirik ekan. Shunga bundan keyin seni bu yerda elib qola olmaymiz. Yuqoridan buyruq bor. Lekin seni ko'chaga chiqarib qo'yishni xohlamaymiz. Xizmatdashim Ummu Gulsum xonim seni uyiga elib ketmoqchi." U xonim rastolla meni uyiga elib ketdi. Menga bakli mehr berib, yaxshi tarbiyaladi. Uni onamdek ko'rdim. Kashki meni tuqqan ayol shu bo'lsa edi. Hatto yeshim 20 yoshga kirgacha uning uyida qoldim. Bu yoshga kirganda ishiq bolasiga giribdor bo'ldim. Ummu Gulsum xonimning qiziga oshiq bo'lib qolgan edim. Kamerdagi suhbat. Bir narsani bilgim keladi. Mana hozir bu kitobni anglashga boshladingiz. Sizmi men kulgan joyda kulib, men yig'ilgan joyda yig'larsizmi? Kamer ichida. Kamerdagi suhbat 7-qism. Ammo ko'nglimdagini hech kimga deyolmadim. Uni yaxshi ko'rganligimni Layloga amaliyatim bilan bildirishga tirishdim. Ammo qanday qilib eg'izimdan chiqarman? Onasi meni boqdi, o'qitdi, shuncha yaxshilikning badaliga o'zining qiziga tushgan numussiz ko'nglimni qanday aytdim deb eg'iz ocholmadim. Lekin Laylo uchun o't qo'yib kuyar edim. Bir kuni Laylo bilan uyda yolg'iz qoldim. Nima bo'lsa bular, boshqa kelganni ko'ray degan qarorga kelib undan so'radim. "Laylo, men bir qizni yaxshi ko'rib qoldim." "Voy, rasmo. Ajoyib o'xshash. Menmi biriga oshiq bo'lib qolgan edim." Beshim osmonga yetgida xushal bo'lib ketdi. Chunki ko'nglimga meni yaxshi ko'rganda degan xiyol kelgan edi. "Voydat, yurkim to'xtab qolay" dedi. Nihoyat tamtirab so'radi. "Kim ekan u baxtli yigit?" Layla menga qarab, "Qat'iy hech kimga demaysan, ma'qulmi?" deb shart qo'ydi. "Albatta aytmayman. Qara barat, sana desam bog'u, men Muhammad Alining o'g'li Hasanni yaxshi ko'rib qoldim. U bakla boy yigit. Menga oladigan uzukning puli olib bir uy setib olg'ili bo'ldi. Keyingi hafta uning uyidagilari menga elchi bo'lib keladi. Endi sen ayt, kimni yaxshi ko'rib qolding?" Bu so'zlarni anglab beshim qiyib, ko'zim qorong'ilashib ketdi. O'zimni aran tutib javob qaytardim. "Hech kimni. Mendagi haramining birasini suyishga nima haqqi bor? Bunchalik o'zingni tuvan ko'rma.
o'zingning loyiqida birisi uchrab qoladi. Menga loyiqidimi? O'zimga o'xshagan haromiymi? Nimishqa bunchalik nozuksan ey? O'zing duding'u, sana mos keladigan deb. Bu nima degani? Ya'ni odamning kelib chiqishi, iqtisodiy ahvoli, madaniyati demak, boy bo'lgani uchun mendan ustunmisan? U hayron bo'lib qoldi. Albatta, sen buni bilmamsan. İlgari bilmaydim, ammo hozir bildim, deb javob qaytardim qaysarlik bilan. Ondan uni: "Hey Barat, boy bir qiz bilan qandoqmi teng bo'lishi mumkin?" Bu holga qarab Laylodan nafratlanib ketdim. Shu topda uni onamga o'xshatdim. Uni onamdagi hamma narsani pul bilan o'lchayotgan edi. Teshig'i chiqib ketay degan ko'zdim bilan uningga tikildim. Asli uningga bar ovozim bilan vaqirmoqchi edim, lekin o'zimni besib oldim. Layla menga qarab: "Nimishqa bunchalik g'azablanganligingni tushunolmadim, Barat. Barat emas, ahmoq degan ma'qulmi, satan qiz?" Uning og'zi ham ichilib qoldi. Eshikni qattiq tepib ochdimda sirtga yugurdim. Shundan keyin yana ko'chada qoldim. Ko'chada yashaydigan odamning manzili albatta turma bo'ladi. Bir o'g'ri bilan tunishib qoldim. Hayotimda bir qatim o'g'irlik qildim. Ham birinchi qatimda tutildim. Lekin qilmishimni inkor qilib turdim. Shundaqdimi 3 oylik qamoq jazosi berdi. Turmada bir molla bilan tunishdim. Turmadan chiqqandan keyin molla meni yanada chaqirib madrasada o'qitdi. Qur'on kursida yaxshi o'qiyotgan edim. Ammo u yerda bir qizning ko'ngli menga tushibdi. U menga xat yozdi. Men unga javob yozdim. Keyin boshqalar bilib qilishdi. Madrasada qo'pol bir xalbat bor edi. Bu ishlarni u uqib meni madrasadan qo'g'lab chiqardi. Qur'on kursida Allohni tunib, insonligimni bilishga boshlagan edim. Endi yana dushchak bo'ldi. O'g'ri bilan og'ili bo'ldi. Keyin bir qatim o'g'irlik qilib tutildim. Saqchidan qutulish uchun saqchiga pichoq urdim. Oxirini ko'rib turibsizlar. 10 yildan beri turmadim. Sen qiblini so'rg'iningda yuragim titrab ketdi. Chunki yilqi molladan keyin haqiqiy musulmonni ko'rmagan edim. Mana hozir 30 yoshimgacha o'tgan hayotim ko'z oldimdan o'tdi. Dadam namoz o'qiydiganlarni yaxshi ko'radi-yu, o'zi namoz o'qimaydi. Onamning ahvoli savol deb berganimdek. Endi ozodlikqa chiqib Ammo sirtqi hayotdan faqatla ko'chalarda erkin menishni seg'inganim uchun erkin bo'lishni xohlayman. Undan boshqa sirtdan hech narsani seg'inganim yo'q. Dunyoning ahvoli nima bo'ldi? Men tug'ilib o'sgan bu shahar 10 yil ichida qanchalik o'zgardi? Bularni ham bilgim keladi. Ammo kimning oldiga borman? Hozir kimning batdi meni? Turmaning qonunlariga bo'ysunib yashadim. Ilgari chalib puli haromiy edi. Mana bu 10 yilda to'liq haromiyga aylandi. Sirtqa chiqsam-mo oxir yana bu turmaga qaytib kelaman. Ilgari Qur'on kursida o'tkazgan kunlarim endi kelmasga ketdi. Beshimdan o'tganlar mana shular. Hozir eng yaxshi holatimni ko'rib turibsizlar. Boshqa turmada ahvolim texmi nachar edi. Turmadagi zolimlar muhitiga moslashgan edi. Ba'zida nimishqa bu ahvolga kelib qoldim deb o'zim bilan o'zim ko'z yosh to'kib yig'laydim. Lekin nima qilay? Hamma askilikni qilib, askilarga moslashib bo'ldi. Ichingdagi javhar moslashmoqdi, birodar, dedi Abdulkarim. Qalbing pok ekan. Qaytadan o'zingga qaytishing, hammani yangidan boshlashing mumkin. Qanday qilib imom Tunugunki kamirda Kamal degan mahbusning qo'lida islomiy kitobni ko'rib qilib, o'zimga o'zim o'la hamda haromi barat dedi. Hatta Kamilmi islomiy kitobni o'qiyotibdi. O'zingdan uyal hey Barat, qaysi yuzing bilan Allohning so'zini anglaysan dedim. Mening bu nachar axloqim sababidan muhitni din haqida o'ylashga menga fursat bermadi hey imom. Agar sana haq iroda qilinsa, chuqum sen haqiqatni tunib, andin dunyodan ketsan. Muxlis o'zini aram tutib olib turgan ekan. Oxiri so'zlashdi. Endi gap qilsam bo'lamdi? Bo'ladi. Gap qil, dedi Barat. U qizni hozirmi yaxshi ko'ramsan? Bo'ldi qilsangchi bu gaplarni. Ammo muxlis jim o'ltirdingandek emas.
Sizning onangiz xuddi mening dadamga o'xshaydi ekan. Mening dadamni onamga xiyonat qildi. Qiziqib ketyapman janobi Barat. Laylani qayta uchratmadingizmi? Yo'q. Faqat bir qatim xat yozdim. Men seni söygan edim, lekin söygimga arzimas ekansan dedi. Hozir amoq yeydigan vaqtim bo'ldimi? Uzr. Soat qancha bo'ldi? Muxlis yana o'zining dardini eslab qolgan edi. Azroq dam oldim, yana boshladim, ha. Nima qilay? Yana bir narsa so'ramoqchiman. Sizningcha meni at qo'yib berarmi? At sot bo'lmaydi. Aram yüzünü besip cevap qaytardi bana. Qachon bo'ladi? Bilmayman, ammo bir az so'ziladi. Gapga Abdulkarim qo'shildi. Bir az degani qancha vaqt? Endi siqilishni boshladi. Men ham siqilib ketdim, dedim men. Qamoqda yetiverib zerikdim. Ondan Abdulkarim men tarafga o'raldi. Endi sen beshingdan o'tganlarni so'zlab ber. Menmi? Nimani so'zlab beraman? Mening hayotim tugagan inson. Hech qisi yo'q, tugagan hayoti tugamaganlar ibrat oladi. Aqlli odamlarla boshqalarning hayotidan o'ziga ibrat oladi. Agar odamlarning beshiga kelgani boshqa odamlarga foyda bermaganida, Alloh o'tmishda yashaganlarning hayotini va qissalarni bizga misol qilib so'zlamagan bo'ladi. Alloh qaysi qissalarni naql qilgan deb so'radi Barat. Ko'p. Qaysi birini aytay? Birarini aytib bersang-chi, ey imom. Avval ikkinchi mahbusning beshidan o'tkazganlarini anglaylik. Buni keyin o'ylab ko'ramiz. Shu paytda eshik ochildi va qorovul ko'rindi. Uningga ko'zi tushgan Muxlis xushal bo'lib ketdi-yu, chandurmaslikqa tirishdi. Soat 10 bo'ldimi, janobi qorovul? Bu savol qorovulning ochchig'ini keltirdi. Nimishqa so'raysan? dedi qorovul qapoqlarini turgancha. Men bu yerga kirganimda soatimni 6 ekan deb elib qilishdi. Qavakamning yerimini elib oldi. Nimish bunday qildi? Bu o'g'irlik emasmi? Ha, o'g'irlik. Undaqda nimishqa ularni qammaysizlar? Bu Muxlisning tunji qatim tuzuk gap qilishi edi. Muxlis qimmat baholiq soatini qaytarib verishni o'ylayotdi. Tinchlikmi aka? Bu vaqtda nimaga keldingiz? deb so'radi Barat qorovuldan. Shu odamgarchilik yuzidan sizlarni yo'qlab ko'rgili keldim. Barat har xil qorovullarni ko'raverib, ko'zi pishib ketgan. Bir ko'rishda qaysining yaxshi, qaysining yomon ekanligini bilalaydi. U og'zidan hasal tamdirib qorovulni maqtab ketdi. Shundaqmi yaxshi odam ekansiz aka? Sharafim bo'lsin. Sizlik yaxshi qorovulni ko'rmaganman. Demak, yaxshi odamlarning farzandisiz. Paskesh, nomussiz, sharafsiz emassiz. Faqatla o'zining manfaatini o'ylaydigan ishkabi g'olchilardan emassiz. Qorovul terlab ketdi va toqati tugidi. Bo'ldi, hey, nimachi maqtaysan? Nimishqa buncha maqtab qolding? Tushunmadim. Maqtamay bo'lamdi aka. Osmonga ko'tarishga arziydigan odamsiz. Alloh sizni mukofotlasin. Davlat sizni bu turmaning mudir qilib tayinlash kerak. Sizdek odamga qorovullik yarashmaydi. Siz sharafli odam, ishdan nasllangan emassiz. Nazoratchi gangirab qolgan edi. Oxiri nima qilishini bilolmay, keyin yana kelaman dedi-da chiqib ketdi. U chiqib ketishi bilan qiziqib Baratdan so'radi. Nimaga bunchalik til yog'limla qilasan? Shundoq maqtagan bo'lib, ularni tilib olaman. 10 yildan beri turmada yetiverib, puli borlarning xolig'ini qilayotganini ko'p ko'rdim. Shundoq gaplar bilan ulardan qisos olaman. Uchiqdan uchiq tillay olmayman-da. Ko'rmadingmi ularni? Bizni do't deb o'ylaganini. Qorovul yaxshi odam ekan-ku, dedi Muxlis. Shuncha mahbusning ichidan bizlarni o'ylab kelibdi. Ovozingni yer semes. Biz ahmoqmi? Uni shu gaplarga ishonadigan. Yana nima qildim janobi Barat?
Shuncha yog' yiqqandan ko'ra aql yig'sang bo'lmasmidi, ey azroq? Abdul Karim kimini o'zgartirishga boshlab, endi bu mahbus boshdan o'tganlarni so'zlab bersin dedi. Qo'y uni imom dedi Barat. Bengi o gap qiladigan ahvolda emas. Zahar chekib olgan bengimi? Turmada qayerdan topa oladi? Oho, imom, turmani unchalik past ko'rma. Turmaning boshqa joylardan qayri kam. Sharafi mursun. Agar pul bo'lsa, hamma narsani elib kirishga bo'ladi. Zahar qanchalik narsa edi? Sirtqi vaqtda anglagan edim, lekin yolg'on deb o'ylagan ekanman. Kitoblardanmi o'qidim, lekin to'qilma gaplar deb o'ylagan ekanman. Odam o'z ko'zi bilan ko'rsa, kitoblardagining haqiqatning o'zi ekanligini tushunib qolar ekan. Qiziq, 4-mahbus hamma gapni anglab yotgan ekan. Voy, meni yomonlamanglar. Sizlar mening o'rnimda bo'lganda qanday ahvolga tushgan bo'lar edinglar? Men bu shaharga 10 yosh vaqtimda kelgan. Ota-onam ajrashib ketishdi. Keyin momam va dadam bilan birga yashadim. Yeshim cho'nglab kashlik klubda ishladim va uningdek narsalarni setishga boshladim. Undaq yerlarda ayol kishining hech qancha qimmati yo'q. Ayollardan nafratlanib ketgan edim. Boshliqimizdan qizi bor edi. Onasiga o'xshash chiroyli. Menga yepishib olganlik uchun unimi oldirmoqchi bo'ldim. Lekin kichik bir urush chiqib qoldi. Keyin meni urgan odamni pichoqlab qo'ydim. Shunday qilib turmaga tushdim. Bo'lgan gap shu. Xo'sh, aytinglarchi. Men bangi bo'lmay kim bo'lsin? Qo'llarini beliga terib olgan Barat javob qaytardi. Demak, ayollarni sotadigan iblah ekansan-da. Tüfi hey sana. Erkeklik degan narsa o'lib ketganmi senda? Seni shunchaki mas deb o'ylagan edim. Asli hayo va Allohdan qo'rqishdan mahrum qolgan odamda erkeklik nima qilsin? Erkek bo'lish musulmon bo'lishdan muhimroq dedi Abdul Karim. 4-mahbusning g'ururi tegib ketdi. "Men qara imom, ochiqimni keltirma. Sen kimding mening hayotimga aralashadigan? Kelganimdan beri meni past ko'ryapsan. Sen mendan pastkashroq odamni ko'rmaganmi?" Xatolashding. Sening haqingda hozirgacha hech nima demadim. Karvatdan sakrab tushgan mahbus Abdul Karimning oldida paydo bo'ldi. "Menga qara, ikki parcha qilib tashlayman seni." Muxlisning qo'rqinchisi eg'iziga chiqdi. "Voy dod, qon to'kiladigan bo'ldi!" deb voqirdi. Shu hamon Barat aralashdi. To'xta. Imomdan nima talab qilasan? Bu tamg'a mixlab qo'yaymi seni? Kamerdeki sohbet. Bir narsani bilgim keladi. Mana hozir bu kitobni anglashga boshladingiz. Sizmi men kulgan joyda kulib, men yig'ilgan joyda yig'larsizmi? Kamer ichida. Kamerdeki sohbet 8-qism. Baratning g'azablanishi 4-mahbusni bir oz qo'rqitdi. Ko'rmadingmi buni? Menga tosh aytibdi. Ovozingni yig'. Tashqi nima hojati? Amaliyotda qizlarni sotadigan ablah emasmisan? Biror gaping bo'lsa menga qil. Men hal qilaman. Sana gapim yo'q. Lekin imomga ochiqim keldi. Buningga o'xshaganlar har baloni qiladi. Ammo bizdeklarni do'zax deb ataydi. Sen aralashma aka. Buning ishini o'zim qilaman. Sen bularni bilmaysan. Bularning hammasi sharafsiz. Toki hojisidan mullasigacha hech birsidan yaxshilik kelmaydi. Uningdan yiroq tur dedim-g'o, haromlig'im tutib qolsa seni parchalab tashlayman. Muxlis bo'layotgan gap so'zlardan qo'rqib turadi. U vaziyatni yumshatmoqchi bo'ldi.
Bo'ldi qilinglar-chu. Janjal qilmanglar hamda. Bugun bu kamerda qon to'kiladi, dedi 4-chi mahbus. Shundaqmi? Pit o'ltiramsan? Aytaqini, kimning to'kiladi? deb so'radi Barat. Seni aralashma dedim-ku. U Abdul Karimni urmoqchi bo'lib, oldiga borgan edi. Barat uni to'sib oldi. O'zingni bos dedim-ku, qo'limni qonga buyuma. Abdul Karim urumduqda bir eg'iz so'z qilmay o'ltirgan edi. G'azbini bosolmagan Bangi Abdul Karimning g'ururiga tegmoqchi bo'lib, qo'rqinchoq. Xotin kishiga o'xshash qisib o'ltirdingmi? deb tillashqa boshladi. Abdul Karimning o'rniga Barat javob qaytardi. Nima deyapsan? Senda xotin kishi emas, chivinmi qo'qmaydi? Beshimni balog'i tiqma. Endi bo'ldi qil. Ochiqdan nima qilishini bilolmagan 4-chi mahbus Abdul Karimni yana so'kishga boshladi. Quyib olgan shu saqilingga. Abdul Karim darhol o'rnidan turdi. Saqilimga til tekkizma. Seni odam deb gap qilyapman. Meni yomon ishlarga majburlama. Ata meni o'ltirishidi. Oxiratga yo'l elishdan burun sana yaxshilik qilmoqchiman xolos. Sana hech yomonlik qilganim yo'q. Nimishqa meni dushmandek ko'rsan? Bilib turyapman. Menga tuvan ko'zda qarayapsan. Ammo men seni tuvan ko'rmadim. Qo'yib etinglar meni. Shu mollaning og'iz burnini qon qilaman. Baratning toqati tugab, bor ovozi bilan vaqiradi. Sana yana bir qatim deb qo'yay, endi bo'ldi qil. Uni qo'yib ber, birodarim Barat. Ko'raylik-ku, nima qiladi ekan. Bu vaqtda tilsiz Ahmad shu kamerda ekanligini esga oldi va tezlik bilan qog'ozga nimalarnidir yozib Baratga tutqazdi. Qog'ozdagi xatni Barat o'qishga boshladi. Bu odam at o'ladi. Sal hurmat qilinglar. Odamgarchilik yo'qmi sizlarda? Lekin 4-chi mahbus ta hozirgacha o'zini besib olmagan edi. Bundaqlarning hammasini yo'q qilish kerak. Bularning dastidan qaloq bo'lib o'ltiribdimiz. Qaloqlikqa sabab bo'ladigan nima qildik? Baratning sabr kassasi to'shib ketgan edi. Bu vaqtda 4-chi mahbus Abdul Karimga bir shapaloq urdi. Abdul Karim uningga mush bilan javob qaytardi. "Voy, taxmini urg'idek bo'ldingmi?" "Yo'q, haqqimni oldim. Chunki sen qaysi bir gunohim uchun meni uratding." Abdul Karim uningga yenik vaqirab yaqinlashdi. "Kel bu yoqqa. Bu o'rindiqda o'ltir. Gap qila. Mendan nima istaysan? Ochiqlanmay tur. O'zim sana deb beray. Ahvolim ayon. O'zingning aybini yaxshi bilasan. Qilgan ishingning yomonligini mi bilasan? Shuning uchun numussizlarning yanida o'zingni qushdek yengil his qilasan. Ammo ar numusni biladigan odamlarning oldida bearam bo'lasan. Halbuki men seni yomonliklardan qutqizishga tirishyapman. Ammo sen sana yaxshilikni ravo ko'rgan odamga dushmanlik qilasan. Seni shu ahvolga solgan muhitga qarshi kurashdim. Lekin sen buni tushunmaysan. Sana o'xshaganlarning ko'pinchisi ham tushunmaydi. Qayerdili bo'lmasin bizdan yomonlab sha'nimizni bulg'ashga urinsizlar. Ammo biz sizlarga foydamiz tegsin deb tirishimiz. Balalaringlarni va sizlarni gunohlardan qutqizishga harakat qilamiz. Bu yo'lda musibatga uchraymiz, hatto turmalarga tushamiz. Bu yo'lda har doim o'lishga tayyor turibdimiz. O'lsak-ku mayli-ku, ammo sendaklarning haqoratlari ortiqcha bizga. Ozroqmi odamgarchilik yo'qmi senlarda? Men sen uchun jinimni beray. Sen o'zingga bizni dushman deb bil. Bo'ldi endi, korvetanga berib gaplarimni yaxshiroq o'ylab ko'r. 4-chi mahbus mushukdek muloyim bo'lib beshini yerga sangilatib o'tirdi. Uning o'rnidan turmaganini ko'rgan Abdul Karim so'zini davom qildi. Sizlar o'z-o'zidan bunday ahvolga tushib qolganinglar yo'q. Bizlar bir dinning vakillarimiz. Boshqa dindagilarga yaxshi muomala qilamiz-yu, dindoshlar bilan bir-birimizga qandoq munosabatda bo'lyapmiz. To'g'ri, boshqa dindagilarga chiroyli muomala qilishimiz kerak.
Lekin bu yaxshi muomalani bir-birimizdan ham aymasligimiz kerak-da. Abdulkarimning bu gaplari tugishi bilan kamerning ichida 15 minutgacha hech kimning ovozi chiqmadi. Bu jimjitlikni Baratning savoli buzdi. Bir gap deymi imom? O'zimni ba'zida qum to'ldirilgan xaltaga o'xshataman. Bir qarg'ina menga. Xaltaga o'xshaydigan ahvolim bormi? Abdulkarim kulib soldi. Albatta o'xshamaysan. Bu uzun yil chekkan uqubatlarning asarati. Ansirma. Hammasi o'tib ketadi. O'tadi, albatta o'tadi. Lekin yuragimni o'tmi tuyushib qilib o'tadi. Muxlis fursatdan foydalanib qolmoqchi bo'ldi. U so'radi. Janobi Abdulkarim, soat qancha bo'ldi? 9dan 45 minut o'tdi. Ah, ko'p rahmat. Barat yana Abdulkarimga qaradi. Endi nima ish qilamiz, imom? Men namoz o'qiyman. Bu maynat joydimi? Qiblaning qaysi tarafda ekanligini bilmaysan-ku. Qarovuldan so'rasam bo'lgudek. Uni saqlab turman. Rostilla seni at o'ltiramdi. Abdulkarim mayus tortib. Ha. Imom, ati o'lidig'ini biladigan odamning ahvoli qandoq bo'ladigandir? Albatta g'amkin. Xushol desam yolg'on gap qilgan bo'laman. Chunki hamma xiyolim onamda. Bichora onam hatto qabrimni ko'ra olmaydi. To'g'risini aytsam azobliq bir holat. Bilib turib o'lim tarafiga menish shahidlik martabasi bo'lmaganda bakla eg'ir keladigan bir ish. Men bakla qiziqib ketyapman. Sen bir nimalarni biladiganga o'xshaysan. İltimos qilaman sendan, menga deb bergin. Sana u dunyodan xabar kelamdi. Albatta. Hoy, qandaqsiga? Abdulkarimning javobidan muxlis qattiq hayron bo'ldi. Demak, sizga u dunyodan xabarlar keladi-ekanda, Xudo haqqi aytingchi, u yer qandaq joy? Nimalar bor u yerda? Bu yerga o'xshamdi. Abdulkarim kulib ketdi. Ohoy, sizlar oshirvatdinglar. Undaqda dabbar, dedi Barat. Xabar hammaga berilgan, lekin ko'rinib turibdiki, sizlar his qilmoqsizlar. Oxirat olimining xabarlari Qur'on va Rasul Akramning hadislari orqali berilgan. Sen Qur'on haqida gap qilganmiding? Albatta. Qur'ondanmi ulug'roq kitob bormidi? Barat qo'lini silkib javob qaytardi. Undaq bo'lsa, bo'ldi qil, imom. Men qandaqdir boshqacha aloqam bo'lsa kerak deb o'ylabdiman. Chunki o'limga bo'lgan tushunchang boshqachalar. Shuningga qiziqqan edim. Allohning rahmatidan umidvor biz. Uning yo'lida o'lganlar o'lim azobi tortmaydi deyilgan. Payg'ambarimiz o'lim azobidan qiynalgan deyishdi-ku. Buningga nima deysan? Ular albatta Allohning yo'lida bo'lgan. Payg'ambarlar bu dunyoda azob uqubat chekkan, lekin o'lim azobiga uchirmagan. Suhbat qizib ketgan edi. Gap so'zlarning ohangi kamerning sovuq havosida hech qachon sirlanmagan tamlarning orasida aylanib yurgan edi. Abdulkarim yana Qur'on o'qishga boshladi. Bir ozdan keyin uning ko'zlari yoshlandi. "Hey, yig'lab-otamsan? Nima bo'lding, imom? Qanday jinoyat qilgan eding? Bilmayman. Lekin o'zingni o'limga ittiradigan ishni qilmasliging kerak edi. Bo'ldi qil, imom, yig'lama. Men chiday olmayman sana. Yig'lama. Yig'lama bo'lamdi", dedi Barat. Allohning oyatlari yig'latadi. Uning ustiga ham g'ariblik, ayrilish. Bularning hammasini bir kunda beshimdan o'tib. Jimmada kuzatib o'tirgan muxlis so'radi. "Qaysi oyat u, janobi Abdulkarim?" Bu. U kunda kishi o'zining qarindishidan, onasidan, otasidan, xotinidan va bolalaridan qochadi. U kunda har odamning bir holi bo'ladi-ki, uning boshqalarga qarishiga shu holi yor bermaydi. U kunda nurg'un yuzlardan nur, kulka va xushal-xuramlik yig'ib turadi. Yana bu kunda nurg'un yuzlarni chang-to'zon besib ketgan, qaradab ketgan bo'ladi. Bular bo'lsa
kafirlardı, facirlardı. Şundinglar mı? O kunda hamma bir-biridan qochidi. Nemishqa qochidi? deb so'radi Barat. Mendan haq talab qilmasin, madad kutmasin, da'vogar bo'lmasin deb Muxlis e'tiroz bildirdi. Meni onam mendan qochmaydi. Qochidi. Agar muttaqi musulmon bo'lsa, u boshqa gap. Muxlis o'z gapini takrorlab, "Meni onam qochmaydi" dedi. İnsanlar bu dünyada xohlaganini qilishi mumkin. Lekin u kunda bundoq erkinlik yo'q. Ashu kuni insonlarning qanday holda bo'lishi bu dunyoda qilgan amali orqali belgilanadi. Banda jannatga kirgandan keyin hamma o'zgaradi. Jannatga kirganlar xohlaganini qiladigan bo'ladi. Dal bu vaqtda qorovul kelib qoldi. Muxlisga qarab, "Isming nima?" deb so'radi. Muxlis janobi qorovul. Hujjatlaringda kamchilik bor ekan. Men bilan yur. Kavob tayyor bo'lganini Muxlis tushungan edi. Tezlik bilan qorovulga ergashdi. Qorovul ketgandan keyin Abdul Karim eshikning ostidan vaqirab, "Janobi qorovul, qiblani so'ramoqchi edim. Unutib qoptiman. Qibla qaysi tarafda ekanligini bilamsiz?" Qorovulning ovozi 10 qadam yiroqdan anglandi. "Bilmayman. Namoz o'qib nima qilasan? Ati u dunyoga borgandan keyin qazosini o'qib olarsan." Abdul Karim xutbani o'qishga kirishdi. Barat qo'lida tasbihni aylantirgancha u yoqdan bu yoqqa berib keladi. Abdul Karim uningga, "Tasbih sanab etib ichingda biror narsa demsan" dedi. "Hech narsa demayman. Bir chaqlarda kunlarni sanaytdim." "Birodarim Barat, madamiki qo'lingda tasbihni ko'tarib yuribsan, hatto birdan sanavatsan. Alloh desang nima bo'ladi?" "Allohmi? Hech o'ylab ko'rmagan ekanman. Bu sen o'ylagandek oddiy tasbih emas. Xo'jayinlarning tasbihisi bu." "Xo'jayinlarning? Sen xo'jayinmi?" deb chaqchaq qildi Abdul Karim. "Xo'jayinlarning piriman." Tövbe, bu gapni qayta og'zingga elib solma. Bundoq gaplar odamni iymondan chiqaradi. Hamma odam deydi-ku. Sen boshqalarni qo'y Barat. Hammaning og'zida johilona gap so'zlar, Alloh yaxshi ko'rmaydigan so'zlar har tarafdan anglanadi. Tungungi gazetda bu qo'shiqning o'qishi yo'q deb maqtab yozibdi. Halbuki o'qishi yo'q faqatgina Allohdir. Undan boshqa hammaning o'qishi bor. Allohga xos ishlatilishi kerak bo'lgan so'zlar bandalarga nisbatan ishlatiladigan bo'lib ketdi. Masalan, "Men yaratdim" deydi. Allohdan boshqa hech kim hech narsa yarata olmaydi. Faqat kashf qilishi mumkin. Bunday gap so'zlarni atoyan tarqitadi. Odamlarni dindan yiroqlashtirmoqchi, Allohni unutildirmoqchi bo'ladi. Senmi boshqalarga o'xshash oldanib qolmagan Barat. Barat bir oz o'ylangandan keyin gap qildi. "Meni qandoq o'ylaysan? Menmi odammi? Gohida o'zimni ko'ni kigizdek his qilaman." "Nimishqa yangi kigizdek emas?" dedi Abdul Karim kulgancha. "Chunki yangi kigizdan xaridori bo'ladi. Ko'nisi kimga kerak edi?" "Bo'ldi, meni kuldirma Barat", dedi Abdul Karim. Az hushi o'ziga kelgan 4-mahbus gapga aralashdi. "Birodar, uni tinch qo'ysang-chi, namozini o'qisin." Banga mahbusdagi o'zgarishdan hayron bo'lgan Barat uning yenidagi Ahmadni ko'rsatib so'radi. "Bu nemishqa gap qilmaydi?" "Chunki uning tili yo'q." Tili yo'qmi? Barat Ahmadning oldiga kelib, eg'zini echishni so'radi. "Qani, deginchi, sharpim ursin. Ana tili turmamdi." "Hey Barat, kichik bolada gap qilmasang-chi. Tili yo'q degini gap qilolmaydi degini bo'lmamdi. Uningga qandoq jazo beribdi? O'zidan so'ra. Qandoq so'rayman, gap qilolmaydi devasan. Undaqda buning nemishqa turmuga tushkunini qandoq bilamiz? Tapdim. U hamma gapni yezib bersin." "Yaxshi fikr." Kamirning ichi bakli sug'ib ketdi. "Qandoq istimiz? Men bakli to'ngib ketdim",
dedim men. Derizini yepishimiz kerak, andın tınıqimiz bilan isimiz, başqa amal yo'q. Devletimiz bizni shu ahvolda tashlab qo'ydi-ku, dedim men. Namozni o'qib bo'lgan Abdulkarim men tarafga o'rildi. Qaysi davlat? Devletimiz ham, biz ham yo'qmiz. Qo'limizda devletimiz bo'lganda hech birimiz bu yerda o'ldirmagan bo'lar edik. Bu zolim Xitoylar bizni o'zlari jinoyatga majburlaydi. Ondan qo'lga elib, xohlagancha jazo beradi. Agar poshivozlikning jazosi og'ir bo'lganda, men bilan janjallashgan do'stimiz qotillikqa qo'l tiqmagan bo'ladi. Agar haroq cheklanganda o'shundan ketmagan, shu jinoyatni qilmagan bo'lardim. Agar adolat bo'lganda meni hech kim qamamagan bo'ladi. Bu gaplar Baratga yoqmagani uchun e'tiroz bildirdi. Davlatga qarshi gaplar faqat bo'lgunchilardan chiqadi. Sana bundaq so'zlar hargizmi yarashmaydi, imom. Seni yaxshi musulmon deb o'ylagan edim. Dindor odam davlatning ishiga aralashmaydi. Din boshqa, davlat boshqa. Musulmonning o'z fikri bo'lmamdi. Siyosatga aralashishga haqqi yo'qmi? Men hargizmi davlatga qarshi emasman. Xatoliklarni yo'l ochib berganlarga qarshiman. Bo'ldi qil, gap qilmasam o'zingcha meningni to'g'ri deyapsan. Sana davlat jinoyat qil debdimi? Hatto nima ish qilib qo'yganingni bilmaymiz. Nemishqa beshingdan o'tganlarni aytib bermaysan. Demak, bo'lgunchilardan, mutaassib dinchilardan ekansan-da. Yaxshi odam deb yoqtirib qolgan edim seni. Men pushaymon qildim. Alhamdulillah biz musulmonmiz. Ammo sen buzg'unchilik qilishni xohlaydigan vatan xoin ekansan. Undaq dema Barat. Sen meni vatan xoini edimi? G'amgin ohangda javob qaytardi Abdulkarim. Men vatanimni yaxshi ko'raman. Xalqim uchun jinimni pido qildim. Kamerdeki sohbet. Bir narsani bilgim keladi. Mana hozir bu kitobni anglashga boshladingiz. Sizmi men kulgan joyda kulib, men yig'ilgan joyda yig'larsizmi? Kamer ichida. Kamerdeki sohbet 9. kısım. Bo'ldi qil Barat. Bu dunyoga sendan xafa bo'lmay ketay. Kelganingdan beri minnat qilyapsan. Odam qilgan ishiga minnat qilsa qanday bo'ladi? Minnat qilganim yo'q. Nima uchun jon pido qilayotganimni bilishingizni xohladim. Ya'ni shunchalik muhim narsalar bor ekanda deyishingizni xohladim. Bizning jonimiz sizlar uchun shuncha qimmatsiz. Abdulkarim qattiq xafa bo'lganligi uchun ko'z yoshlarini to'xtata olmagan edi. Men sana jiningni berdimmi? Jondan kechish shunchalik osonmi? Sen ahmoq bo'lsang biz nima qilaydi? Abdulkarim nima demoqchi ekanligini tushundira olmagan edi. Hey, bo'pti. Bu gaplarni qo'yaylik. Jinimni tiksam yoqmayotgan bo'lsa, gap qilishimda nima foyda? Allah Allah. Jiningdan nima uchun ketganingni bilmaymiz-ku biz. Gap qil, tushundirgin bizga. Navbati bilan degan edik bu. Navbat muxlisda, lekin u hozir yo'q. U kelsin. Oho, shu tentakni qo'ysangchi. 10 qatim xaloga berib keldi. Kavob yegandan keyin yana borish kerak xaloga. Bo'ldi, uningdan umidni uz. Navbatni ma Saqalvoyga berayli. Saqalvoy demasam bo'ladi. Xafa bo'ladi. Tilsiz Ahmad 25 yoshlar atrofida bo'lib, qarashqa g'amkin yigit edi. Uni qandaqdir bir dard qiynayotganligini Abdulkarim allaqachon tushungan edi. Qamoqqa tushgan odam darsiz bo'lsa-mu, u yerdan chiqqanda albatta biror dardni elib chiqadi. Barat g'azablangancha: "Mavu Saqalvoyning navbati tezroq kelsa bo'ladi." Imom deyotgan eding-ku boya. Endi Saqalvoy bo'ldimmi?
Sen yaxshi ko'rayotgan davlatni tanqid qilganim uchunmi? Boshqalar tanqid qilsa mayli, biz tanqid qilsak bo'lmamdi. Ochiqimni keltirding. O'zingni soqolliqkan-ku. Meningki boshqa. Baribir soqol. Meningki go'zallik uchun qo'ygan soqol. Mening soqolim odam o'ldiramdi. O'g'irlik qilamdi. Bo'ldi qil Barat. Soqolimning birla aybi olamlarga rahmat qilib avatilgan Rasul Akram buyurgandek bo'lishim. Sen go'zallik deb soqol qo'ysang ruxsat. Men u zotga oyga etsam jinoyat bo'lamdi. O'zingning zinaga kep qilyapsan. Mahshar kuni Rasulullohning yuziga qarayolmay qolasan. 4-mahbus hammani ajablantirgancha Abdul Karimni qo'llab quvvatladi. Men sen tarafda Abdul Karim molla, nima desam qo'shilaman. Ochiqlab ketdi Barat. Voy yarmas, atayin achchig'imni keltirish uchun davatsan ha buni. Bayam janjal qilayotgan eding uning bilan. Endi o'zgarib qoldingmi? Turmadagi yillar sana ta'sir qilib hamma narsani noto'g'ri tushunadigan bo'lib qolsa, dedi Abdul Karim. Bu odamning xatoligini tunishi uning aybi hisoblanamdi. Olqishlash kerak uni. 1 soat ilgari so'kib urayotgan odamini 1 soatdan keyin himoya qiladigan darajada o'zgarish osonmi? Sen gap qilma saqolvoy. Sen qayerga borsang, shu yerda buzg'unchilik chiqarsan. Bor, tezroq o'ldirsin seni. Nimishqa adini saqlayotgandi. Hayronman. Ammo men seni nimishqa qamashgan shuningga qiziqyapman. To'g'ri. Baratni ma'qulladi 4-mahbus. Sen xatarlik odamsan, lekin to'g'ri gaplarni qilyapsan. Menga qara, bu saqolvoyni faqat men haqoratlasam bo'ladi. Boshqalarga ruxsat yo'q. Nimishqa endi? Bilmayman. Uningga achchiqim kelgan bo'lsa-mu, ichimda baribir uningga nisbatan illiqlik bor. Bu vaqtda muxlis kelib qoldi. Kamerga kirishi bilan vat-vat eg'izi yana ichilib ketdi. Oho, yana shu yerga keldimmi? Qayerga bormoqchi edingiz? Sizni shu yerga elib borayli, dedi Barat. Endi hujjatlaringiz to'g'ri bo'ldimi, janobi muxlis? Qanday hujjatlar? Uning savoli qarovulning beshini qotirdi. Sizni hujjatlaringda kamchilik borligi uchun elib chiqmadingmi? Ha, unutib qoldim. Shundoq. Barat qarovulning orqasidan kelib qolgan muxlisni qistashga boshladi. Beshidan o'tganlarni so'zlab berish navbati senda semiz. Sening dastingdan boshqalarga navbat kelmayotidi. Qani tez bo'l. Qiladigan gapim yo'q mening. Iltimos meni tinch qo'yinglar. Sharpim ursin. Kuniga necha qitim tomoq yeysan? Shuningga qiziqib qoldim. Muxlis yig'luqdek bo'lib javob qaytardi. Ko'p yemayman, faqat 3 qitim tomoq yeyman. Kasallikning dastidan shu ahvolga tushdim. Uning uchun meni mazoq qilmoq janobi Barat. Beshingizga tushsa shu chaqda bilasiz. Yolg'on aytmag'ina. Dadangning pullarini yavirib samlib ketgansa, ey simes. Neriki dadisining puli bo'ladi? Gapga aralashdi 4-mahbus. Xalqning pulini yegan gap bo'lmasa dadisi qanday qilib bunchalik boy bo'lib ketadi? Mening dadam o'g'ri emas. Uni o'z holiga qo'yinglar. Gap qilishni xohlamagandan keyin dedi Abdul Karim. Navbat 5-mahbusda. Asli Baratda Abdul Karimga nisbatan cho'nqur hurmat bo'lgan edi. Biroq yillar davomida dindorlar haqida anglagan noto'g'ri tasavvurlar tufayli fikrlari qalaymaqon bo'lib ketgan edi. To'g'risini aytsam, Baratdagi holat mendimi bor edi. Abdul Karimga munosabatlik noto'g'ri tasavvurlarim qamoqdan chiqib 6 yoki 7 yil o'tgandan keyin tarqalib ketdi. Abdul Karimga navbat tezroq kelishi uchun Barat Ahmadning o'z hayotini qog'ozga tezroq yozishni umid qilayotgan edi. Ammo bir narsa esiga kelib qoldi. Sharpi Murson, qog'oz yo'q-ku bizda. Eng yomoni pulmi yo'q? Bu vaqtda pul bilan nima ish qilg'ili bo'ladi? deb so'radi muxlis. Hamma narsani, bu la'nati joyda hamma narsani setib olsa bo'ladi. Qog'ozga pulni men berman. Rostmi? Yaraysan simas. Muxlis fursatdan foydalanib yana o'zining masalasini so'radi.
Janobi Barat, ammo siz mening qachon chiqishim mumkinligini aytmadingiz. Baratning ochig'i kelgan bo'lsa-mu, sezdirmaslikka urindi. Tang asson, pal ichib bilib beraman. Hozir pulni chiqar. Rastilla palda ko'rinamdi. Allohim, qandoq gunohim uchun bu tentakni beshimga balo qilib bergansan. Muxlis, ko'p gap qilmay pulni chiqar. Qancha pul kerak? 10 tal qog'oz yetadi. 10 tal qog'oz bir qo'y bo'ladi. Sen 10 qo'y ber. 10 tal qog'oz bir qo'y tursa, nemishqa 10 qo'y berman? Barakalloh, shu savolni so'rashga aqling yetdi. Lekin aqling yetmagan yeri shuki, pulning 9 qo'yini pora sifatida berilishi. Abdulkarim bundoq ishni qilmaslik uchun qaytirishga uringan bo'lsa-mu, Barat unga quloq solmadi va heriqqa qarovulni chaqirib, quliga pul tutqazdi. Bu soatda qog'oz anqoning urg'i bo'ladi. Bo'pti. Sizlar uchun topaman. Bilaman aka, bilaman. Siz har doim bizni o'ylaysiz. Siz pul uchun paskashlik qiladiganlar xilidan emas. Qarovulning ochig'i kelishga boshladi. Sen nemishqa meni ko'rishing bilan bundaq gaplarni qilasan? Siz numusliq odamsiz, ko'rinib turibdi. Shuning uchun maqtig'im kelyotdi. Agar parxo'r, numussiz odam bo'lganingizda siz bilan hatto gaplashmagan bo'lardim. Bundaqlarni albatta so'kaman. Suhbatga Abdulkarim aralashdi. Janobi Qarovul, bu yerda nemishqa hojatxona yo'q. Chunki uri yo'q. Bu yer ambarxona edi. Bugun isyon ko'tarilib, turmalar to'shib ketdi. Urun yetishmaganlikdan bu yerni kamerga aylantirdik. Karvati yo'q kamerlar bor. Odamlar yerlarda yetib o'tadi. Bundoq bo'lishini biz xohlamaymiz, lekin qo'limizdan hech narsa kelmaydi. Yuqoridan buyruq kelgan, dinchilar turmani bostirarmish degan xabar keldi. Nazorat yana kuchaytirildi. Muxlisning qo'rqinchisi oshdi. Nima? Dinchilarmi? Qo'yinga ular kaptarxonani besib ololmaydi, dedi Barat masxir qilib. Ati o'ladigan yetakchilar bor ekan bu turmada. Ashu odamni elib chiqishmoqchimish, deb go'llab qo'ydi Qarovul. Barat shu hamon Abdulkarimga kinoyalik qarab qo'ydi. Rastulla shundaqmi? Kimken u? Bilmayman. Ko'p gap qilib qo'ydim. Qarovul ketgandan keyin Barat odatdagidek so'kinishga tushgan edi. Ahmad Oldirob yozganlarini Abdulkarimning qo'liga tutqazdi. Abdulkarim sovuqdan muzlab qolgan qo'llarini bir-biriga kirishtirgandan keyin o'qishga boshladi. Assalomu alaykum mulla. Sizga nima deb yozishni bilmayapman. Avval shuni bilishingizni xohladimki, sizga nisbatan hurmatim oshdi. Sizga berilgan jazodan qattiq ko'nglim yerim bo'ldi. Hayotim haqida so'zlashni so'qolagimdan boshlasam yaxshiroq bo'lsa kerak. Shu paytgacha umrimning eng alamli vaqtlari bolalarning so'qo deb vaqirashlari. Ba'zi odamlarning tili yo'qning dini yo'q degan gaplari bo'lgan desammi, adashmayman. Hatto bu gapga o'zimni ishonib qolgan edim. Dinsiz ekanman deb o'ylaydigan bo'lib qolgan edim. Odamlar sog'lom teniga hech narsa ziyon qilmaydi deb o'ylashadi. Qaysi doktor yoki generalning vujudi tuproqqa aylanmaydi? Farzandlarga bu haqiqatni tushuntirilmaganlarni jahil deb o'ylayman. Nazarimda meyib bir inson uchun eng muhimi o'zining meyibligi emas, agar u Allohga va oxirat kuniga ishonsa, ibodat va duolar bilan o'zining kamchiliklarini unutadi. Lekin odamlarning jahilining ayiblashlari meni ranjitadi. Ular uchun va o'zim uchun xafa bo'laman. Bolaligimdan beri meni mazoq qilganlarning hammasi mening so'qqiligimni yuzimga soladi. Hamma narsani unutsammi, buni unutmasligim kerak. Hatto o'qituvchim bir kuni meni so'qo deb chaqirdi. Shu sinfdagi bolalarmi meni shundoq chaqirdi. So'qqiligimni 2 yoshga kirganda bilib qilishibdi. Nemishqa so'qi bola tug'di deb dadam onamni uribdi. Onamni himoya qiladigan hech kim tepilmabdi. Dadamni qarg'ashdan boshqa hech narsa qila olmabdi. Dadamning ochiq chiqqanda tili yo'q shayton deb meni qo'lig'im olmasdi. Doim qalbim og'rib, xafa bo'lib yig'lar edim.
Bir dada öz farzandigimi shundoq demdi. Mening aybim nima? Necha qatim uydan qochib ketishni o'yladim. Lekin dadamning o'z xatoligini tushunib qilishidan umidvor bo'ldim. Chunki onamni yaxshi ko'rardim. Uni tashlab hech yerga keta olmas edim. 8-9 yoshlar vaqtimda bir filmni ko'rdim. Filmda bir bolaning uydan qochishi tasvirlangan ekan. Qattiq ta'sirlandim. Bola deyman. Filmda ko'rganlarimni taqlid qilmoqchi bo'ldim. Tayyorlandim. Narsalarimni qo'ltiqlagancha ketayotganda dadam meni tutib oldi. Shunchalik qattiq urdiki ko'zim 2 kun ko'rmay qoldi. Onam rosa yig'ladi. Tili yo'q shayton. Allohning balasi. Uyimga baxtsizlik elib keldi. Bu kimlar qilganingdek, endi qochmoqchimisan? Odamlar nima deydi deb vaqirab edi. Bir kuni dadam yezig'iga ketdi. Nahayda charchab ketganlik uchun tog'da uxlab qolgan ekan. Keyin tilini yelon chaqlabdi. Dadam shuning bilan o'lib ketdi. Tili ishib, qorayib ketgan ekan. Kepalliga vaqtda tilini og'ziga tiqilmabdi. Kamerdagilar dam qatqancha Abdulkarimni tinchar edi. Barab chidayolmay uning gapini bo'ldi. Ajab bo'pti, so'qi bo'lish qandoqligini bilibdi. Naq do'zaxiy odam ekan u. Undaq dema. E'tiroz bildirdi Abdulkarim. Sen degandek bo'lishi ham, bo'lmasligi ham mumkin. Biz bilmaymiz. Allohga ayon. Odam qanchalik yomon o'lim topgan bo'lsa-mu, kufrda ketmagan bo'lsa, uning joyini Alloh biladi. Ruxsat bersang, qolganini o'qiyman. Barat qo'llarini yanchiqqa tiqqancha javob qaytardi. Ruxsat, o'qiver. Uning o'zini tutishidan hammamiz kulib ketdik. Dadam o'lgandan keyin onam ikkimiz qoldik. Oilamiz bakmi namrat edi. Ba'zan och qolardik. Mening o'qishimga va bemor onamning davolanishiga pul tepilmasdi. Apam, balajonim, nima qilamiz? Seni qutqarsam yaxshi bo'lar edi. Mening dardim muhim emas. Seni qutqizayli oldi bilan. Alloh shuningdan keyin jinimni olg'ay deb yig'lar edi. Onamga cho'ng dadamdan miras qolgan edi. Sen xotirjam bo'l o'g'lim. Tag'amdan mirasni olsak, bu yerlardan ketimiz deb mening peshonamga doim suyar edi. Lekin tag'amning mirasini bo'lishkisi kelmadi. Alloh belgilab qo'ygan haqqimizni bizga ravo ko'rmadi. Xotin kishi miras olmaydi deb turib Onam sudga berishga majbur bo'ldi. Sud ishi bo'lsa yillab so'zildi. Onam sudga berishdan ilgari tag'amga rosa yilinib yolvordi. Aka, mening haqqimni bering. Sudlashib yurmayli. Bu ishni Allohning qonunlari bilan hal qilayli dedi. Tag'am bo'lsa qaysi davrda yashayotimiz? Bu davrda Allohning qonunlari o'tmaydi deb javob qaytardi. Oradan oylar, yillar o'tdi. Battar namratlashdik. Doktorga ko'rindim. Qenim ozlab ketibdi. Qon kamligi sababidan qon besimim tushib ketgan edi. Nonga pul topolmas edim. Qonga qayerdan pul topaman? Bir kuni hushimdan ketib o'lib qolay dedim. Kasalxona yo'lida yetib qolgan ekanman. Birasi qaraymi demaydi. Bir ozdan keyin ko'zimni ochsam, yenimda bir yigit turibdi. Menga u qon berdi. Davolash uchun pul beribdi. Otalarcha mehribonlik ko'rsatdi. U menga mutlaq notonish bir dindishim edi. Uning yordami bilan islomga qaytdim. Keyin ashu yigitni bakla izladim. Masjidlardan, ko'chalardan izladim. Ammo uni topolmadim. Oradan yillar o'tib, tag'amdan marasni oldim. Ashu kuni uyimizga o't qo'yibdi. Uyimizga o't qo'ygan odamni ko'rib qoldim va uni pichoqladim. Meni soqchilar elib ketganda bichora onam qaqshab yig'lab qoldi. Meni bu yerga elib kelishdi. Bir haftadan beri so'roq bo'limida edim. Bugun bu yerga akilishdi. Eshikdan kirmas sizni menga yaxshilik qilgan ashu yigitga o'xshatdim. U menga tili yo'qning dini yo'q demagan edi. Menga quchoq ochdi. Yaxshilik qildi. Ashundan beri butun musulmonlarni quchoqlag'im keladi. Ahmadning hayoti Baratga ko'p ta'sir qilmagan ko'rinadi. Of, shu hayotmi? Nima qilibdi so'qib bo'lsang? Sening hayoting hech hayron qolgudek emas. Men shundaq hayotlarni bilamanki, ularning oldida seninki hech gap emas, dedi u. Texmi nachar bo'lishi shartmi? deb javob qaytardi Abdulkarim.
qandaq azoblarga duchor bo'lganini eshitmadingmi? Gap qilolmaganni kamdek ayiblangan. Otasi uni kamsitgan. Farzand uchun buningdanmi og'irroq narsa bormi? Qo'ysangcha imom, shuningdek tashrak dadalar bolaning ko'ngliga qararmadi. Kamerdeki sohbet. Bir narsani bilgim keladi. Mana hozir bu kitobni anglashga boshladingiz. Sizmi men kulgan joyda kulib, men yig'ilgan joyda yig'larsizmi? Kamer ichida. Kamerdeki sohbet 10. qism. Ancha ko'p e'tibor bermaslik kerak undaq ishlarga. Alohida e'tibor berish kerak-da. Falani futbol o'ynab, bundaq ustuliq bilan to'p surdi. Ismoil qo'shiqchi bundaq ish qildi deb vaqt o'tkazgandan ko'ra, men degan bir dadalik vazifalarim qaysilar deb o'ylash kerak-da. Bu millat farzandlari bilan shug'ullanish kerak. Ko'pincha bolalar ota-onalarning xatoligini islomdan ko'radigan bo'lib qoladi. Barat ochiqlandi. Yana islom deding, ha? Nemishqa hamma narsani islomga taqib olasan? Aytdim-ku sana imom tahoratim yo'q, Alloh dema, islom dema. Qarmoqqa sening isloming boshqacha. Sharifim ursin. Beshinga tushganlarni anglash uchun at sahargacha uxlamaslikka tayyorman. Üstünki karvatga chiqib olgan janjalkash bangi yana xurrak tortishga boshlagan edi. Muxlis toshbaqadek beshini yelkalarining orasiga tiqib olgan, adiyolni og'zigacha yo'g'ib olgan shu holatida tomlarga qarab u yoqdan bu yoqqa mengayotgan Baratga qarar edi. Barat bo'lsa to'xtamay gap qiladi. So'g'uqda qolsangmi, ati seni o'ldirdi. Demak, bir ishqimi ulgurolmaysan. Buni qara, turmini chaqarmish. Balki seni elib qilishmoqchidir. Qandoq deysa imom? Qayerda shundoq deyishyotdi. Muxlis Baratdan ko'zini uzmagan edi. Barat buni sezmay qolmadi. Nima deysan? Yana xolaga borasanmi? Yo'q, hojatxonaga demoqchi emasman. Yaqinroq kelsangiz quloqingizga deyman. Barat ochiqlangancha uningga yaqinlashdi. Mana gap qil, darringni tezroq aytib, menga tikilishni to'xtat. Janobi Barat, ishonsangiz kola ishkim kelyotdi. Elib kela olasizmi? Barat qaddini rusladida bir uzun muxlisga tikilib turg'ach dedi. Rastilla shu narsani xalovatamsiz podshoh hazratlari. Rastilla hammanglarni kola bilan mehmon qilaman. Manga qara, qarg'u cho'shqa, men bilan o'ynashyapsan? Bu vaqtda koloni qayerdan topaman? Bu yerning turmi ekanligini esingdan chiqdimi? Shu so'g'uqda kola ichib o'ltirg'il bo'lamdi. Biz so'g'uqdan titrayapmiz. Sening ichingga o't tushgan o'xshaydi. Qayta og'zingni ochma, bo'lmasa og'zingga sivarrak tiqib etaman. Yo'q, undoq qilmang. Ma'qul, hargiz og'zimni ochmayman. Kola bola kerak emas. Kamerdagi kayfiyat yana xopiliqqa o'zgarib qoldi. O'lgur, zirkib ketdim. Kelinglar, qizlar haqida gaplashaylik. Vaqt tezroq o'tar shuningda, dedi Barat. Ammo Abdulkarim e'tiroz bildirdi. Iltimos, shu ishlar to'g'risida gaplashmaylik. Men nomusliq odamman. Yon tarafimda eg'iz ko'p turib, nomussizlar haqida gap qilishga ruxsat berolmayman. Nima demoqchisan? Bizni nomussiz demoqchimisan? Seni bilmayman. Men o'zim haqida gap qildim. Sen nomusliq odamga o'xshaysan. Nomusliq odamlar nomussizliklarga quloq selishdan o'yladi. Sana o'xshaganlar shunchalik bu ko'ngil etishga yo'l qo'ymaysizlar.
ko'ngil ochaman deb iymon yo'lini yepib qo'yishning mumkinligini o'ylaganmisan? Og'zidan suv eqitib yepini qilgan qiz birarsimizning ochimiz, singlimiz yoki qizimiz bo'lib chiqishi mumkin. Bo'ldi, bas qil, masjidning munbiri emas bu yer. Haqiqatlarni faqatla masjidga bog'lab qo'yishga bo'lmaydi. Barat birodarim, bizga ayol kishi qilgan sharmandalikni nomussizlik, erkak kishi qilganini sho'qliq deb o'gitib kelishdi. Bu to'g'ri emas. Kamir jimjitlikqa cho'kdi. Barat tamg'a qarg'ancha qandaqdir ishoralarni qilar edi. Abdulkarim beshini qo'llari bilan changallagan peti o'yg'ib patgan edi. Barat yotmoqchi bo'ldi-yu, o'rnini Abdulkarimga bergisi keldi. Ammo uningdan achchiqlanganligi uchun niyatini aytolmagan edi. Baratning tamg'a tikilib turganini ko'rgan Abdulkarim Baratdan so'radi: "Nimaga tikilib qolding?" "Xuddi bu tamlar men bilan gaplashayotgandek. Qara, bu tam go'yo menga tilini chiqarayotgan edi. Balki bu tam sana o'xshagan tantaklarni nechchini ko'rganman deyotgan bo'lsa kerak." Abdulkarim kulib ketdi. "Nimaga kulyapsan? Molla degan odamlarni kulki qilamdi." "Kulki qilmaydi-yu, mollalarmi kulkilik narsaga kuladi-da? Sen mening ustimdan kulgandan ko'ra o'zingning ahvoliga yig'la. Tosh bo'lib ketganmi sen bilmadim. Sening o'lishingni o'ylab men yig'lay deyapman. Sen bo'lsang hijarab o'ltiribsan." Abdulkarim cho'nqur tortgandan keyin javob qaytardi: "Yig'lasam o'zim uchun emas, onam va boshqalar uchun yig'layman. Ishonchim komilki, hozir ular bir-birlarini quchoqlagancha yig'ilishib o'ltirishdi. Ko'z yosh to'kmaslik uchun o'zimni aron tutib o'ltiribman." "To'g'ri, sen beshingdan o'tganlarni aytib bermoqchi eding-ku." Endi aslida Barat: "Mana bu tentaklarning hayotini qo'yayli. Balkim sening hayoting foydali bo'lib qolar. Ata o'lasan, lekin shu holing bilan menga ibrat bo'lyapsan. Sana nima uchun jazo berishkinini bilginimiz yo'q. Tula noz qilmay gap qil. Sizlar uchun jenimni berdim deb raso minnat qilding. Sababini bilaylik shuning." "Xato tushunibsan" deb kulimsiradi Abdulkarim. "Minnat qilmadim. Men uchun qanchalik ahamiyatli ekanligingizlarni bildirish uchun aytdim. Biroq xato gap qilib qo'ydim. Undaq demasligim kerak edi. Chunki o'zimni nimaga bag'ishlaganimdan sizlarning xabaringlar yo'q. Bizning haqqimizda sizlarga ko'p yolg'on gaplarni qiladi. O'zlarini insonlarning haq huquqlarini hurmat qiladigan farishtadek tutib, bizni yovvoyi maxluqdek ko'rsatadi. Sizlar bo'lsa ularning gaplariga ishonasizlar. Ular gazetlarda, radiolarda yerlashib olgan. Shunga qancha gap qilsak foydasi yo'q. Hozircha ularning qo'li hamma yerga yetdi. Demak, biz ahmoqmi? Nima desa ishonaveramizmi biz? Xafa bo'ldi Barat. Yo'q, ahmoqlikdan emas. Ularni tunimganligingiz uchun ishonasizlar. Islom haqida gap qilyapmiz deyishidi-yu, lekin islom bilan bog'liq hamma narsani yomon ko'rsatadi. O'rpa odatingiz qaloq zamonga moslashmagan deyishidi. Tinchlik parvarimiz deb maydisiga urishidi. Lekin eng cho'ng qalaymaqanchiliklarni o'zlari chiqarishidi. Men hurmat qiladigan zotlardan biri aytgan edi. Ularning xijil bo'lmaydigan yuzlardan boshqa sarmoyalari yo'q. Xotirjamlik tarafga bir qadam elishmaydi. Begunoh xalqning ustiga bomba yog'dirishidi. Sen ayrimchilik qilyapsan-ku. Biz deyapsan, ular deyapsan. Bu yurtni uchga ajratvatding-ku. Men xalq tarafda deyapsan. Yo'q. Meni boshqalar bilan olmashtirib qo'yibsan. Men xalq tarafda demadim. Men xalqning manfaatlarini eng yaxshi bo'lguchi haq tarafda dedim. Xalq xatolanishi mumkin. Haq bo'lsa xatolashmaydi. Ammo men xalqqa yordam bermoqchi, xalqqa xizmat qilish, insonlarga haqiqatni aytish menga farz qilingan. Men yaxshilikqa chaqirman. Ba'zilar buni qabul qiladi, ba'zilar yo'q. Biz bu yo'lda Allohga qulluq qilish uchun yaratilganmiz. Allohga yaxshi banda bo'lish uchun Allohning qullari Allohga chaqirilishi zarur. Yaxshi, endi sen hayotingni so'zlab ber. Undan keyin mening o'rnimga chiqib yot. Men urundoqda o'ltirib chiqaman. Amaliyotda navbat Abdulkarimga kelgan edi.
Kamirdagi hammaning quloqi ding, ko'zi uningga tikildi. Shu payt Ahmad Abdul Karimga qog'oz uzatdi. Uningda shundoq yozilgan ekan: "Mollam, ming qatim uzr. Qanday qilib o'rnimni sizga bermadim bilmayman. Keling, mening o'rnimda yeting. Men bo'lsam sizning o'rningizda o'ltirib chiqaman." Abdul Karim kulimsirgancha minnatdorchilik bildirdi. "Alloh sendan rozi bo'lsin. Buni o'ylaganing yetidi." Ondan Abdul Karim hikoya qilishga boshladi. "Eng cho'ng baho, eng qimmat narsaga qo'yiladi. Men Urumchida tug'ilgan. Ota-onam islomni yaxshi bilishmas edi, ammo bilginiga qo'ldan kelgancha amal qilishadi. O'tirib maktabga o'tkicha gohida namoz o'qib, gohida ro'za tutib, Qur'on tinglashni yaxshi ko'ratdim. O'tirib maktabning oxirgi sinflarida qo'limga tutqizilgan bir kitob bilan butun ideyarim o'zgardi. Shuning bilan dindan yiroqlashib ketdim. Leksiya so'zlashda haqiqiy dinsiz nutqchiga aylandim. Keyin o'qituvchilar tarbiyalanadigan bilim yurtiga o'qishga kirdim. Ota-onam dinsizligimga qattiq xafa bo'ladi. Biroq ulardan so'ragan savollarimga javob qaytara olmay to'xtab qoladi. Hammasi o'qituvchi sifatida ishlashga boshlagan yilimda sodir bo'ldi. Men tilshunoslik darsiga qatnashdim. Biroq o'zimni dinshunoslik o'qituvchisidek tutatdim. İmkon topsam islomni yomon ko'rsatishga tirishatdim. Men keltirgan misollarning har birida islomga qarshi nimalardir bor edi. Dinni bilmaganligim uchun musulmonlar yo'lga qo'ygan har qanday xatoni islomga nisbat beratdim. Qaloqligimiz tufaylidan hozirgacha g'aribliklarga o'xshash fikr qila olmaymiz deb bor kuchim bilan dinni xato qilib ko'rsatdim. İmamlardan qattiq nafratlanatdimki, sababini o'zimmi bilmaydim. Vaholanki biror imomdan yomonlik ko'rmagan edim. Musulmonlarning islomni aslatadigan har qanday narsadan o'zimni elib qochatdim. Kunlarning birida o'quvchilarga topshiriq sifatida bir she'r berdim. Shoir nima demoqchi bo'lganini yezib kelishlari kerak edi. Mana shu she'r. Eram bog' bo'lsa edim atirgullik eram bog'da. Kashki bulbul qonsi mening ruhimga. Birga yig'lab tong atqizsaq kechicha, kutsak edik yarni ta ajal kelgucha. Bo'lib qolsam kashki yomg'ir tomchisi, gullarni sug'arsam bog'u bog'chida, xuddi misaldek qunib bargilar ustiga, yolvurishim kerak uni so'ygunim haq. Yer bo'lsam ustimda unsa maysilar, keltirsam eramni bizning dunyoga, suv bo'lsam to'kilib gulning tubiga, unutsam dunyoda hamma narsani. Majnun misol izlab faqat Laylani, yolvurmoq istayman so'ygunim haq. Mayliti aylansam toshqa tuproqqa, oyoqlar ostida qolsam ta abad. Parchalab tashlanglar meni Layliga, yetib borsam kashki men eram beg'iga. Tushan endi dilda izhorim boshqa, ya uningga yetiman yoki mangu o'liman. Mana bu she'rda yozilgandek musulmonlar o'zini qanchalik yerga urishni ko'rib turibsizlar. Mayli sizlar nima tushungan bo'lsanglar, shuni yozinglar deb ularga topshirdim. Bir haftadan keyin o'quvchilar vazifani tayyorlab kelibdi. Ulardan biri bu oshiqning yozgan she'ri so'ygusiga erishish uchun hamma narsaga tayyor degan edi. Boshqa o'quvchilar buni ma'qulladi. Lekin shu kungacha hech e'tiborimni tortmagan xunukgina bir qiz qo'lini ko'tarib she'r haqida gap qilmoqchi bo'lganligini aytdi. "Qani qaraylichi, nima karomat ko'rstarkin" deb uningga ma'yusmagan holda ruxsat berdim. Do'stlar, nemishqa ustozimiz Abdul Karim musulmon shoir yozuvchilarni yoqtirmaydi? Fursat tepilsa ulardan yomonlashga boshlaydi. Hurmatli ustozimizdagi bundoq holatdan nihoyatda xafaman. Bu she'rni yozgan shoirning musulmon ekanligi ustozimizga bahona bo'ldi. Aslida she'rda shoir islomni nihoyatda yaxshi tushuntirgan. Islomni shunchalik yaxshi ko'rganki, uning uchun yomg'ir bo'lishga ham, maysayu tuproq bo'lishga ham tayyor ekanligini she'rning oxirida u islomsiz yashamasligini aytgan. Buncha cho'ng sap niyatini qanday qilib yerga urish mumkin bilmayman. Do'stlar, ustozimiz Abdul Karimdek odamlarning har aytqaniga ishinaversak, Allohga qanday javob beramiz? Islomga amal qilganimiz ozdek,
Onunğa əməl qılğanlarga düşmən bolmaylı. Ondan mənə örüldüdə gap qilishqa ruxsat berganiniz uchun rahmat, dedi və joyida o'ltirdi. Uningdagi jasoratdan hayron bo'lib qoldim. Isming nima? Xadicha. Sen romanmi ortmagan turib, dinni himoya qilishing nimasi? Xunuk qiz o'tkir ko'zlarini menga tikkancha javob qaytardi. Romanni tashlaganligimiz uchun dinimizni tashlaymizmi? O'rin olmaganligimizga sizga o'xshaganlar sababchi, deb qat'iylik bilan javob qaytardi. Ashu kundan boshlab u qiz e'tiborimga tushdi. O'zi ko'rimsiz bo'lsa-mu, aqlli qiz edi. Bir kuni tuyuqsiz so'rab qoldi. Ustoz, tillar qanday paydo bo'lgan? Odamlar ilgari gaplashmas edi. Keyincha bir-birlar bilan uchrashish ehtiyoji tushib, til paydo bo'lgan. Javobim uni qanoatlantira olmaganligini ko'rinib turadi. Undaqda nemishqa yuzlarcha tillar paydo bo'lgan? Chunki odamlar boshqa qit'alarda yashaydi-da. Undaqda nemishqa har bir tilning o'ziga xos grammatikasi bor? Nemishqa tillar bir xil emas? Yoki ular oralashib ketmagan? Bundan boshqa insonning tili bir parcha go'shtdan iborat. Bir parcha go'shtning shuncha so'zlarni ayta olishi g'alati emasmi? Sizningcha tilning eg'iz ichida bo'lishi tasadduqiylikmi? Açıqlandım. Mavzuyimizga aloqasi bo'lmagan narsalarni davatsan. Undaq emas. Mavzuga bevosita aloqador. Mana biz tilshunoslik darsiga hozir. Shuning uchun til haqida gaplashishimizda, to'g'rimi? Javob qaytarishning o'rniga uni silkib tashladim. Qachon islomdan yomonlamoqchi bo'lsam, u meni yerga qaratdi. Sizdan bir narsani iltimos qilaman, dedi bir kuni. Agar inson huquqlariga rostla ishonsangiz, meni xafa qilmang. Unutmangki, menmi insonman. O'zimga erishish haqqim bor. Mening dinimni masxara qilsangiz, sizni ulug'roq qilib qo'yamdi. Bu sinfda faqat senla musulmonmi? Savolga savol bilan javob qaytardim. Hozircha e'tiqodini himoya qiladigan faqatgina men ekanman. Mushu sinfdagi birasining so'ygisini so'kib qo'ysangiz, qandoq janjal chiqishini ko'rasiz. Lekin so'z din haqida bo'lsa hech kim gap qilmasligini to'g'ri ko'radi. Afsus. Bir necha oy shu baxtsizlik bilan o'tib ketdi. Ba'zan u qizni roman bilan ko'rib qolardim, lekin bunga e'tibor bermasdim. Bir kuni uni ko'chada uchratib qoldim. Ko'ynagida yamoq bor, ko'ynak. Oyog'ida eski kesh, qo'lida bir tal xalta bor edi. Uni ko'ribla salomlashdim. Ijaraga uy izlab yurganimni, uning mahallasida ijaraga beradigan uy bor yo'qligini so'radim. Uyi borligini deb o'rnini ko'rsatib qo'ydi. Xadicha yashaydigan mahallaga ko'chib keldi. Ota-onamning dindor inson ekanligidan u hayron bo'lib qoldi. Siz nemishqa oilangizga o'xshamaysiz? Nemishqa dinsiz bo'ldingiz? Unutma Xadicha, iymon erisi narsa emas. Siz kommunistmi? Yo'q, burun xitoyliklarni yaxshi ko'rardim. U yerda odamlar baxtiyor yashaydi deb o'yladim. Keyin bilsam, u yerdami insonlarni ezishar ekan. Undaqda mazlumsiz? Afsus. Bir kun kelib o'lisiz. Ana shu chog'da bu dunyoda islomni inkor qilishga arziydigan hech narsa yo'qligini ko'rsiz. Uning zakiyligi meni hayron qoldirishga boshlagan edi. Buncha so'zmanlik, bilimdorlikning sababini bilgim keldi. Xadicha, qayerda o'qigan eding? Otang o'qitganmi seni? Otam yo'q mening. Anang-chi? Onam ham yo'q. Kamerdeki sohbet. Bir narsani bilgim kelyotdi. Mana hozir bu kitobni anglashga boshladingiz. Sizmi men kulgan joyda kulib, men yig'ilgan joyda yig'larsizmi? Kamer ichida. Kamerdeki sohbet 11. qism. Uyimizga o't ketib, ota-onam shu o'tni kuyib ketgan.
bu yer kim bilan tursan? U ma'yus tortib, ko'zlariga yosh oqdi va beshini past qilgancha birdan uning uyida, birdan buning uyida dedi. Qiyin emasmi? Albatta qiyin. Birovning uyida kimmi baxtiyor bo'lishi mumkin. Lekin nima amal, chidashga majburman. Onamga Xadicha yiqib qolgan edi. Shu qizchilikni bo'lolmadim. Shu puchuqqina qizmi Allohni topdi. Sen bo'lsang bir aqlli, bejirim odam turib Allohni topolmadim der edi. Xadicha bir kuni onamga dardini to'kib, men yashaydigan uyda tomoq yoki biror meva asrab qolsa, mendan ko'rishsa kerak deb o'ylayman. Er-xotin urushib qolsinmi yoki gap talashsinmi, sababi men bo'lsam kerak deb o'ylayman debdi. Uning bu holiga ichindim. Hozir ilgirga o'xshash dars qilmaydim. Chunki Xadichani xafa qilishni xohlamaydim. Lekin u uningga yoqmagan gaplarimni nolga chiqarar edi. Ya'ni bu ustozdan baho ololmay qolsam-chu deb hech o'ylamasdi. Agar men loyiq bo'lgan bahoni menga qo'ymasangiz, kursdan chiqib ketsam-mu, bundan xafa bo'lmayman. Kerak bo'lsa, bir kursda 10 yillab o'qiyman. Men uchun diplom hayot mamot masalasi emas, lekin vijdoningizga qanday javob berasiz der edi. Kunlarning birida menga qandaqdir bir kitob ko'tarib keldi. Ustoz, bilaman, dinsizlik haqidagi kitoblarni ko'p o'qigansiz. Bu masalaga boshqacha tarafdan qarab beqing. Sizning bilginingizning teshida nimalar bor yo'qligiga bir nazar tashlang. Shuncha odamning aqllari dinga qanday ishonishlari haqida o'ylab ko'ring. Uningga qat'iy ishonch bilan javob qaytardim. Lekin men katta islom olimlarining kitoblarini o'qiyman. Ular dinni nihoyat yaxshi biladi. Bir chaqlarda ular muftiy bo'lib ishlagan. Lekin ularmi keyinchi dinsizlikni tanlagan. Xadicha bosh chayqadi. Dindan yuz o'rgan dinsiz odam yozgan kitob bilan islomni qanday qilib tushunasiz? Ular xolisa va xolimasa oyat hadislarni boshqacha tushundiradi. Yaxshisi men bergan bu kitobni o'qib ko'ring. Bo'ladi. Bu oqshom o'qib chiqaman. Kechqurun yotog'imga kirganda kitobni varaqlashga boshladim. Nihoyat ilmiy tilda bo'lmasa-mu, ravon yozilgan kitob ekan. 13-betdagi tekstlari diqqatimni tortdi. Allohga ishonmaydiganlarni 3 turga ayirishga bo'ladi. Birinchi turdagilar Alloh va din haqida fikr yurgizishni xohlamaganligi uchun ishonishmaydi. Ular dinsizlikni yaxshi ish deb o'ylaydi. Ikkinchi turdagilar dinning xususiyatlarini bilmagani uchun ishonmaydi. Bundaq insonlarga musulmonlar islomni yetkazishi kerak. Uchinchi turdagilar dindorlarning ixtilofi sababli dinni ixtilofdan iborat deb o'ylaydi va buni yoqtirishmaydi. Odamlarning aybini islomga yuklaydi. Ammo tafakkur qiluvchi insonlar islomdan qochmaydi. Ular nihoyat yaxshi biladi-ki, bir kun kelib Alloh ularni u dunyoga elib keladi. Hech kim Allohdan qocholmaydi. Ishonish aqlni taqozo qiladi. Ishonch uchun fikr zarur. Tafakkur lozim. Ishonch uchun ajoyib va kuchli qalb kerak. Alloh taolo oyat karimda bunday deydi. Faqat aql egalariga eslaydi. Aqlli inson albatta Allohni topadi. Chunki Alloh yushirmagan. Agar yushirgan bo'lsa edi, uning borlig'ini isbotlaydigan dalillarni, oyatlarni yushirgan bo'lardi. Aralashtirib olmaslik kerakki, Alloh mavjudligini emas, zotini yushirgan. Hey aql egalari, Allohga qaytinglar. Bu dunyo oxiriga ketib bormoqda. Bir kun kelib hamma o'ladi. Albatta sen o'lasan. Mangulik olamga gunohlarni yuklagan holda berishning qaysi bandiga foydasi bor? Xadicha bergan bu kitob oddiygina kitob edi, lekin undan ko'p narsani o'rgandim. Buni bir kechada o'qib tugatdim. Xadicha yana kitob berdi. Keyin sahobalarning tarixini o'qidim. Qayta yana o'qidim. Haqiqiy aqlim uyg'ondi va Allohga qayta iymon keltirib islomga qaytdim. Ondan asta namoz o'qishga boshladim. Keyin musulmon yoshlar bilan ko'rishdim. Ular meni bir mollaning yeniga elib bordi. Uningdan diniy ta'lim oldim. Molla hech zamon kibrlik qilmaydigan odam edi. Xatosini topsam, shu hamon qabul qilib, to'g'ri deysan, men xatolashibman dedi. Namoz o'qishga boshlaganimni maktab mudiri bilib qoldi. Bir kuni meni ishxonasiga chaqirdi.
burnining uchiga taqagan ko'z aynigining ustidan qaragancha biror narsa ichishni xohlamsiz deb so'radi. Rahmat, avvora bo'lmang. Avvarasi bormi? Ayting. Ma'qul. Undaqda sut iching. Xizmatchi 2 stakan sut elib keldi. Mudir sutni ichishga boshladi. Mudirning uzun burniga sut yepishib qolgan edi. Ya'ni qaragan odamning ko'nglini rohatsiz qiladigan holat edi. Dal bu vaqtda endi menmi burnimni islom buyrug'ida qisqartib yurishga qaror qildim. Lekin burnimni qisqartganim uchun beshimga qandoq bola tushganini aytsam ishonmaysiz. Xiyolga patgan ekanman. Mudirning ovozidan o'zimga keldim. Janobi Abdulkarim, xabaringiz bor, bugungi kunlarda yurtimizda dinchilar ko'payib ketdi. Gapning qayerga taqilib berishini shu hamon tushundim. Men darhol so'z qilib, dinsizlarmi oz emas bu. Lekin nimishqa hamini musulmonlar ansir qilib, bu ajablanarlik emasmi? Chunki yoshlarni dinchilardan yiroq tutish kerak. Mening vazifam shu. Ammo mening vazifam dinsizlardan asrash. Aldirma, men taxi gapimni tugatmadim. Nimishqa gapimni berasiz? Chunki gapni aylantirib mening namozlarimga elib berishingizni bilman. To'g'risi meni qiziqtirdig'ini sizning namozingiz emas, faoliyatingiz. Qo'limdagi istiqonni ustimning ustiga qo'ygach so'radim. Nima bo'pti mening faoliyatimga? Nima bo'lyapti? Mutaassib dinchilar bilan uchrashibsiz. Ilgarimi mutaassib dinsizlarning oldiga boratdim-ku. Bu vaqtlarda nimishqa bir narsa demayapsiz? To'g'risini desam, mening xizmatdan sirtqi ishlarim hech kimni qiziqtirmasin. O'z beshimchilik qilmang, janobi Abdulkarim. Bu yer ta'lim dargohi. Bu yerda mutaassiblarga o'rin yo'q. Lekin ilgarimi mutaassiblar guruhida edim-ku. Bu chog'larda zamonaviy fikrlarda edingiz. Yo'q, o'zim uchun islomsiz hayotni tanlagan edim. Nomus tuyg'usi yo'q, xijil bo'lish yo'q, nikoh yo'q, din yo'q, hammasi nafsim uchun edi. Yevropaliklarni do'rab yashar edim. Mana endi haqiqiy madaniyatimga va milliyligimga qaytdim. Mudirning kayfiyati buzilib ketdi. Menga qarang, siz to'liq bir kaj odamga aylanib qolibsiz-ku. Bundaq ketaversangiz yaxshi emas. Keyin pushaymon qilib qolasiz. Hayotingizni barbod qilmang, sizga do'st sifatida da'vatman. Ko'p rahmat. Shundan keyin mudirning nisbatan muomalasi o'zgarib qoldi. Namoz o'qishga boshlaganim hammaning quloqiga yetib bordi. Do'stlarim mendan o'zini elib ketishga boshladi. Haqiqiy do'stlar kimlar ekanligini shu ahvolda bilib oldim. Bir kuni muzokaraxonada namoz o'qib tursam, Xadicha kelib qoldi. Namoz o'qishimni birinchi qatim ko'rish edi. Uningga salom qilib qarasam, ko'zlarida yosh to'lg'ancha turibdi. Alloh qabul qilsin ustoz. Sajda sizga shunchalik yarashibdi, dedi. U xushalligidan yig'lagan bedi xonadan chiqib ketdi. Orqadan menmi chiqdim. Bizning muzokaraxonadan chiqqanimizni kimdir biri ko'rib qolgan ekan. Shu hamon bizni mudirga chiqibdi. Shuning bilan bir necha kun ichida har xil mishmishlar tarqab ketdi. Ularning deyishicha, men Xadichani muzokaraxonada ro'mol o'rashga majburlabdiman. Aslida Xadichami u yerga namoz o'qish uchun kelgan edi. Bu ig'voni gazetda besib chiqarishdi. Qamlashmagan maqolalarda mutaassib dindor o'qituvchi o'quvchilarni madaniyatga qarshi tarbiyalayotdi. To'xtamay mening haqimda bo'lmag'ir gap so'zlarni tarqatishga boshladi. Ammo men parvo qilmadim. Keyin Xadichaga besim qilishga boshlashdi. Ro'mol o'rvaldim. Sening dastingdan fakultet yepilib ketishi mumkin, deydi. Ammo Xadicha qat'iy niyatlik bilan maktabdan berilgan diplom uchun e'tiqodimni setib olishmoqchi. Ularga hargiz taslim bo'lmayman, deydi. Ikkimiz haqidagi so'zlar maktabda tarqalib yuradi. Xadicha nihoyat izor tortdi. Bir kuni derazadan sirtqa qarab turgan edi. Teshida bir necha qiz Xadichani o'rab oldi. Rost gap qil. Abdulkarim muallim bilan bir-biringlarni yaxshi ko'rasizlar. Yo'q. Undaqda nimishqa o'rnib oldim. O'chiq yurgan vaqtimda o'rnishni o'ylab yurgan edim. O'rinmaganlarning hammasi ro'molga qarshi emasmi? Undaqda Abdulkarim muallim sana yiqib qoldimi? Nimishqa bundaq gaplarga ishonasizlar? Men chiroyli emasman. Abdulkarim muallim nimishqa meni yaxshi ko'radi? Qandoqmi menga uylansin? Qizlar qaqoqlab kulishdi. To'g'ri dedim. Haqiqatan sen baklasat.
u seni yaxshi ko'rib qolamdi. Ro'mol ortib texmo mato bo'lib ketdim. Xuddi qeri mo'maga o'xshab qoldim. Ammo men Xadijani yoqtirib qolgan edim. Qarmoqqa u chiroyli ko'rinmas edi, lekin uning ichki dunyosi har qancha go'zallikdan ustun edi. Shu hamon teshib chiqib, Xadija, shuncha odam bizni bir-birimizga munosib ko'ryapti. Menga yotliq bo'lsanmi, dedi. U va atrofidagi qizlarning qattiq hayron bo'ldi. Shuningdek keyin gazetlarda qamoqqa tushmaslik uchun zo'rlagan o'quvchisiga uylandi deb yozib chiqishdi. Xadija texicha birdam uning uyida, birdam buning uyida yashab yuradi. Tezroq to'y qilishni xohladi. Ammo Xadija uningga qo'shilmadi. U avval Qur'on kursida o'qiyman deb turdi. Ammo kursda uningga ko'p besimlarni qilib, sen madaniyatimizga qarshi chiqyapsan, bizning kursda mutaassib dindarlarga o'rin yo'q debdi. Menga zulm qilishdi. Bir yildan keyin meni jinoyatchi vahobiylarning yetakchisi deb gap tarqatishdi. İşten uçturdu. Ama meni qo'llab-quvvatlab kelayotgan musulmon yoshlar meni tashlab qo'yishmadi. Kunlardan biri saqchilar meni qamoqqa oldi. So'roqda shunchalik qiynashdiki, til bilan ifodalab bera olmayman. Hatto qamoqdan chiqib 15 kungacha mangolmadim. Tizimning osti tarafi shishib, suv yig'ilganini ko'rgan onam qon yig'ladi. Keyin saqchilarning nuqtaliq ko'zlaydigan odami bo'ldim. Ular bizga erkinlik bor, xohlaganingizdan bizga dam, nishati yo'q, og'zimdan biror narsaning chiqishini xohlashmaydi. Zamonaviylik va madaniyat haqida ig'iz ko'tarib so'zlayotganlar uylarda ittiqib, uni suyib, ishti uchun qo'lidan kelganini qiladiganlar bizga yashash huquqini ravo ko'rmasdi. Ularning bizning haqqimizda demagan gaplar qolmadi. Mutaassib, aqidaparast, radikal va qaloq musulmon, ayrimchi musulmon va hokazolar. To'g'ri deysan, menmo deb mushu musulmonlar kimdir deb qiziqar edim. Demak, sizlar ekansizlarda, dedi Barat. Ular ta'riflagan musulmonlar biz emas, lekin shu zamonaviy qaloqlar tuhmat qilgan musulmonlar bizmiz. Bir kun kelib ular bizni nahaq ayblashganini tushunib yetishdi. Buningga hammamiz guvoh bo'lamiz. Lekin seni ayat o'ltirdi. Qanday qilib ko'rsan? Gapimni bilmay tursam, oxirgacha yetkazib olay Barat. Mening atrofimga 50 ga yaqin yoshlar yig'ilgan edi. Ular bilan birga odamlarga islomni tushuntirar edik. Biz kishilarni Xitoylarning hilim mekkalaridan ozod qilmoqchi, hech qanday zo'rlamay, qurol ishlatmagan holda. Ammo musulmonlar uxlayotgan edi. Atrofda nimalar yuz berayotganligini bilishmadi. Qanchilg'an yoshlar o'zlari bilmagan holda dinsizlashib, Xitoylarning madaniyatlariga agishib ketayotgan edi. Biz mana shuning ichida olmagan edik. Biz bir aqidaga kelgan qarindoshlar bir-birimizga ahd berishdi. Jinimizni tikib, odamlarga haqiqatni yetkazishga. Ammo ular bizni qarlashlarini, bizga har xil bo'lmagan to'xtallarni qiladiganligini biladi. Lekin irodamiz kuchli edi. Onam meni qamoqqa tushib qolarmi deb ansirabda yuradigan bo'ldi. Dadam bo'lsa, bu ishlarni tashla, sen musulmon bo'l degan edi. Buncha berilib ket demagan edi, dedi. Onam dadamdan jur'atliroq chiqdi. Bor o'g'lim, islomni yeyish uchun qo'lingdan kelganini qil. Lekin qon to'kma. Iymon keltirmaganlarni o'ldirib bo'lmaysan. Agar ular o'zlari birinchi bo'lib urushib boshlasa, bu boshqa gap, dedi. Har kunimiz ichinish bilan o'tar edi. Lekin ruhimiz tetik, vijdonimiz qiynalmasdi. Chunki biz zolimlarga qarshi kurash qilayotgan edik. Niyatimiz saltanat yoki mol dunyo emas edi. Biz hech qachon til yog'lamachilik qilmadik. Abdul Karimning gapini diqqat bilan anglab turgan Barat to'satdan uning gapini bo'ldi. Voy bechora, kim nima qildi u? Kimni davatsan? Xadija singlimiz-ku. Kimning uyida qoldi? Sen texicha Xadijani eslab o'tamsan. Ha, uningga nihoyat ishchim og'ridi. Boshqalarning uyida yashash oson emas. Uyda biror ish bo'lib qolsa, mendan ko'rishganmidi deb ichsiqlish bilan va g'am bilan yashaydigan gap. Baratning ko'zlari yoshga to'lgan edi. Buni men bilaman, nihoyat yaxshi bilaman. Beshimdan hammani o'tkazganman. Barat yana u yoqdan bu yoqqa menishga boshladi.
u tiniqi bilan qo'llarini isitishga urinar edi. Sovuq kamerdagi hammaning jon-jinidan o'tib ketgan edi. Lekin ati o'ladigan odamning oldida shikoyat qilishga xijolat bo'layotgan edi. Sharifim ursin. Xadicha singlimizning beshiga kelganlar har qanday qiynoqlardan ayriroq. Qandaq erkaksan? Nemishqa darhol o'ylanmading uningga? Kamerdagi suhbat. Bir narsani bilgim keladi. Mana hozir bu kitobni anglashga boshladingiz. Sizmi men kulgan joyda kulib, men yig'ilgan joyda yig'larsizmi? Kamer ichida. Kamerdagi suhbat 12-qism. Aytdim-ku, o'zi xohlamadi. Qur'on kursidan haydalgandan keyin boshqa boradigan yeri yo'q edi. Turmush qurishga qaror qilib to'y qildim. Oxir qutulibdi boshqalarning uyida seg'inda bo'lishdan, bechora. Seg'inda bo'lishdan qutqazdim. Lekin uni to'y kuni qamoqxonaga elib ketishdi. Nima? Nimishga elib ketdi? Kim elib ketdi? Nimishga ruxsat berding? Sid sana, ey. Qo'limdan hech narsa kelmadi. Davlatning nomidan kelgan odamlar edi. Nima qilibdi davlatning nomidan kelgan bo'lsa, kashini to'g'rilab qo'ya olmadingmi? Abdulkarim alam bilan kuldi. Undan beshini chayqagancha javob berdi. Davlatning nimaligini bilamsan? Qandoq qilib kelinni to'y kuni qamoqqa elishi mumkin? Hay bechora singlim, yillab boshqalarning uyida seg'inda bo'lib, yashab kelinlik kiyimini kiyganda qamoqqa tushsa, uni nimishqa qamashdi? Qaysidir bir nutqida davlatni haqorat qilganmish. U hech qachon davlatni haqorat qilmagan, tanqid qilgan xolos. Ammo suddan hech qanday ayib qo'yish olmadi. Uni qo'yib etishga majbur bo'lishdi. Ajoyib, ha? Oylab yillab qamoqda bo'lsa, keyin bo'lsa aybing yo'q deb qo'yib berdi. Avval aybini aniqlab qamash kerak emasmi? Xadicha, menga o'lim jazosi berilganda o'zini yo'qotib qo'ymadi. Menga medet berdi. Herkes qo'rqma, ishimizni biz davom qilamiz. Bizni o'ldirsa, do'stlarimiz davom qiladi, dedi. Siz sharafli musulmonsiz. Oxiratga sharafli holatingizda yo'l olasiz. O'lim jazosi meni cho'chitgan edi. Lekin uning so'zlaridan o'zimga keldim. Muxlis Abdulkarimning so'zlaridan ta'sirlangan, yuz bergan ishlardan batma ichingan edi. Nihoyat yomon ish bo'libdi. Sotchiga hech narsa demadingizmi? Albatta gap qildim. Xohlagan hukmingizni chiqarib, janobiy sotchi vaqti soati kelganda buning uchun javob berasiz. Ashu kuni qilgan qilmishlaringizdan pushaymanda bo'lasiz. Lekin uningda pushaymondan foyda yo'q. Umid qilamanki, ashu kun kelmasdan burun tövba qilishingizni. Lekin sizning u kunga ishonmaydiganligingizni bilaman. Xohlasangiz ishining, xohlamasangiz ishonmang. Biroq u kunning haqiqat ekanligini yaqinda bilib olsiz. Sud takbir ovoziga to'lib ketdi. Meni yaxshi ko'radigan, hurmat qiladiganlarning hammasi kelgan edi. Ularning biri naq 1000 kilometr yiroqlikdan kelibdi. Itiroz bildirdi Barat. Buning nima foydasi bor? Askarlarni o'ldirib seni elib ketishi mumkin edi. Lekin unda qilmabdi. Yaramaslar. Musulmonlar bunda xatoga yo'l qo'ymaydi. Ular norozilikni xuddi chet ellik Uyg'urlarga o'xshash qon to'kmay bildirdi. Ashu kuni takbir sadolar orasida meni sud zalidan elib chiqishdi. Hozir ko'rib turganingizdek, mana endi bu yerdaman. Atiga meni o'ldirdi. Baratning, Ahmadning va Muxlisning ko'zlari yoshga to'lgan edi. Endi nima bo'ladi? Endi nima qiladi? dedi Barat. Yana Xadijani davodamsiz deb so'radi Abdulkarim. Ha, noyda ichindim shu singlimizga. Men Baratga qaytdim.
Abdulkarimni ati o'ldirdi. Sen bo'lsang Xadijani o'ylayapsan. Hozir Xadija uchun emas, Abdulkarim uchun yig'lash kerak. Barat ko'z yoshlarini aytgancha javob qaytardi. Boshqalarning uyida seg'indi bo'lish o'lishdan yomon. O'limdan nima farqi bor? G'ururining yer bilan tang bo'lishi hammaning past nazari bilan qarashlarining nimaligini bilamsan. Men bilaman. Hatto uydagi ishtiqimi yaxshi ko'rinishga tirishidi u odam. Uydagi bolalar bu bizning uyimiz deb seni chetga qo'ydi. Men Abdulkarim uchun yig'layotgan edim. Barat Xadija uchun. Ko'zlarimiz qizirib ketdi. G'amgin qarashlarimiz bilan Abdulkarimga tikildik. Nima uchun seni o'ldirdi? O'limga loyiq nurg'un odamlar bor, lekin ular emas nimish qilsa, dedi Barat. Chunki ularning puli ko'p. Lekin ko'nglingni yerim qilma Barat birodarim. Kunlar kelib bizni kuchli, odil bo'lamiz. Lekin u paytlarda sen bo'lmaysan-da. Xadija singlim bo'lsa umrining oxirigacha seni aslab qiynaladi. O'z ajiling bilan o'lgan bo'lsang mayli ediki, lekin seni o'ldirdi. Yuraklarda o'chmaydigan dog' qoldirib ketsan. Hozir Abdulkarimning butun hayotidan xabardor bo'ldi. Vaqt yarim kechadan o'tgan edi. Kamirni jimjitlik bosdi. Bir vaqtda chiroq o'chib, har tarafdan o'qlar etilishga boshladi. Vaqirashga boshladi Muxlis. Ana, meni qutqizveli. Men qondan qo'rqaman. Naq derizimizning tigidan o'qlar uchib o'tar edi. Qo'shni kamirdan isyon ovozlari jonlanishga boshladi. Yo'qolsin diktator, yo'qolsin Xitoylar, bosqinchi Xitoylar yurtimizdan chiqib kelsin. Bizning ovozimizni o'chira olmaysizlar. Haqqimizni cho'qib olamiz. Muxlis pichirlab so'radi. Akalar, bu yerni ishchilar bosdimi? Ishchi nima qildi bu yerda? Tantakmisan? Dedi Barat. Amsa haqqimizni olamiz deyishyapti-ku. Haq faqat ishchilardan bormi? Muxlis birodarimizning bunday savolini berishi xato emas, deb gapga aralashdi Abdulkarim. Yurtimizda faqatla ishchilar haqlari borligini, izilganligini aytoladi. Haq huquqlari poymol qilingan doktorlar, doilar, imomlar va muazzillar, davlat xodimlari, harbiy xizmatchilar, ota-onalar va farzandlar, kelinlar va kuyovlar, muhtojlar va yetimlar boshqa ishchilarga o'xshash ovoz chiqara olmaydi. Jiddiylashdi Barat. Kamirning tigidan o'qlar o'tyapti. Qilayotgan gaplaringni qara hey imom. Hozir shundoq gaplarni qiladigan paytmi? Sana farqi yo'q albatta. Ata u dunyoga ravon bo'lasan, ammo bizning o'lgimiz yo'q. Hech kim o'lishni yaxshi ko'rmaydi. Ammo insonning bu dunyodan nasibisi uzilsa, xolimasa jini uziladi. O ovozlardan menmu izot bo'lyapti. 4-chi mahbus hech narsadan xabari yo'q, xorriyat topgancha dong qetib uxlayotgan edi. Sirtdan yana ovozlar anglandi. Taslim bo'linglar. Yo'q, taslim bo'lmaymiz. Baribir oxir pushaymon qilasizlar. Shuning uchun hozir taslim bo'linglar. Yo'q. Muxlis bo'layotgan ishlardan qattiq qo'rqayotgan edi. Ey Xudo, bular kimlardir? Janobi Abdulkarim sizning tarafdorlaringiz emasmi ular? Navodi shundoq bo'lsa ayting, hamda ular bo'ldi qilishsin. Qo'rqib ketyapman. Uning ustiga chiroq o'chib qoldi. Janobi Barat, iltimos qilaman, qarovulni chaqirsingiz-chi. Kamir ichiga qorong'ulik va qahrdan so'q hukm surgan edi. Sirtdan kelayotgan o'q ovozlari hammani ensiratgan edi. To'g'ri. Bular sening odamlaring bo'lsa kerak, imom. Mening birodarlarim norozilik bildirdi, lekin begunoh odamlarni hargizmi o'ldirmaydi. Balki turmada o'g'ri qaroqchilarning boshliqlari bordir. Balki ularni elib ketishmoqchidir. Ular sizlardan nima xohlaydi?
Shuni hech tushunolmadim. Odamlarga islomni, shariatni tushuntirishimizni xohlamaydi. Gapga muxlis aralashdi. To'g'ri dedingiz, dal shundoq qiladi. Shariat nima hozir? Qaysi davrda yashayapmiz? Men shariatdan qo'rqaman. Nimishqa qo'rqsan? Shariatda o'g'rining qo'lini kesadi. Sen o'g'rimi? O'g'ri bo'lmasang, qo'rqishingga hojat yo'q. Allah saqlasin, men boshqalarning bir sinitig'imi xiyonat qilmayman. Barat so'zlab ketdi. Bundaq ishlarni uning dodisi ko'tiri elib qiladi. Hech qachon o'ylashib o'ltirmaydi. Milliardlab o'g'irlaydi, milliardlab. Sen uxla, imom uxla, hech narsadan xabaring yo'q. Abdul Karimning kulimsirganini sezdi. Hey Barat birodar, hech narsadan bexabar bo'lganimda hozir shu yerda bo'larmidim. O'lim jazosi berilgan bo'larmidi menga? Lekin men izzat sharafini yo'qotgan musulmon bo'lishdan ko'ra jinimdan voz kechishni afzal ko'rdim. Amaliyotda arabchada shariat degan gap huquq degani. Har bir mansablarning o'ziga yarasha shariat bor. Menga qara imom, shu shariatdan qo'l kesishni elib tashlasa nima bo'lar edi? Odamlarning ishonchi osharmikin deyman-da. Hey birodarim Barat, sen qo'l kesish borligi uchun shariatni yoqtirmaydi deb o'ylamsan, ularning dardi kesiladigan qo'li emas. Umumiy qilib aytganda islomning o'zidir. Ular islom bilan bog'liq hamma narsani yomon ko'radi. Kimning qo'li kesilishi ularning hargiz qiziqtirmaydi. Ular islomni ajoyib yomon ko'rishadi. Islomdan nafratlanadi. Shu paytda chiroq yondi. Sirtdagi shovqin suran Allohcha to'xtagan edi. Bengi mahbus uyg'onib ketdi. Ko'zlarini ulg'ach vaqirdi. Nemanchi kot-kot qilib uxlag'ila qo'yishmaysan? Uning vaqirab chaqirishidan Baratning ochig'i keldi. Jimbol, imom hozir naj yaxshi narsalarni haqida gap qilyotdi. O'ladiganini o'ylamay biz uchun jon ko'ydiryotdi. Anglag'on kelmasa quloqlaringga paxta tiqib ol. Birodarim Barat, u to'g'ri gap qilyotdi. Aslida ayib bizda. Uxlayotgan odamni bearam qildi. Lekin Baratning kayfiyati buzilib bo'lgan edi. Shunga u bu bangini boshqa kameraga yetkazib etishning amaliga tushdi. Muxlisni bir chetga tortdi-da, "Siymas, sana iltimosim bor. 100 qo'y bersang, mana bu bangini boshqa kameraga ko'chirib etamiz", dedi. "Ey, qanday qilib? U ishni menga qo'yib ber. Menga qara, ata Abdulkarim o'ldirildi. Uning suhbatidan foydalanib qolaylik. Qarovul bilan gaplashaman. Qo'lga pul tutqazsam, bangini elib ketadi." "Par beramsiz?" "Tamoq yeyishing uchunmi par berdim-ku. Buning uchun bersak nima bo'pti? Bo'ldi qil, gapni so'zmay, puldan chiqar." Muxlisdan pul olgan Barat qarovulni darhol chaqirib masalani hal qildi. 15 minutdan keyin qarovul bangini chaqirib boshqa kameraga yo'tkilishni aytdi. "Nima bo'ldi? Nimishqa boshqa kameraga yo'tkilishim kerak?" deb so'radi. Hech narsadan xabari yo'q bangi. "Bu yer bakla tarchilik. Sizlarni o'ylayapmiz. Sizlarga ishimiz og'ridi." Shunda qilib kamerada 5 kishi qoldi. Barat Abdul Karimni diqqat bilan anglash uchun sovuq yerda o'tirib olgan edi. U Abdul Karimning iymonidan hayron edi. Qanday qilib Allohni buncha yaxshi ko'rdi? Qanday qilib oxiratga bunchalik qattiq ishonadi? Barat shu savollarning javobiga qiziqayotgan edi. "Aytqincha imom, bir inson Allohni ko'rmay turib qanday qilib uningga bunchalik kuchli iymon keltirdi? Uni qanday qilib bunchalik kuchli suyishi mumkin? Men yaxshi ko'rishni, men yaxshi musulmon bo'lishni xohlayman, lekin bo'lolmayapti. Nimishqa shundoq? Tushuntirib beralamsan? Bizga uyqu yo'q bu kecha. Madamiki sen o'limni o'ylamayapsan. U dunyoga yo'l erishdim burun menga tushuntirib ketdi. Men o'zim haqida nihoyat ko'p o'ylanaman. Hatto o'zimga musulmon deysan-u, musulmonlik bilan hech qanday aloqang yo'q. Aroq ichsan, yomon yo'lda yuriysan, o'g'irlik qilsan. Shu gaplarni o'zimga ko'p deyman. Nemishqa mening nomim musulmon, qanday qilib bu nomga loyiq bo'larman degan savolni o'zimga o'zim berganman.
Senin gapingni anglab tushundimki, biz shunchaki og'izida musulmon bo'lganlar ekanmiz. Aslida islom bilan aloqamiz yo'q ekan. Balki tushuntirib qo'ysang, yanami yaxshiroq tushunarman. Agar to'liq tushunsam, yaxshi musulmon bo'lishga tirishaman. Afsus, menmi o'qigan bo'lsam, yaxshi musulmon bo'lib yetishgan bo'lar edim. Lekin men ko'chalarda cho'g' bo'ldim. Imom, ishongin, meningmi sening onangga o'xshagan onam bo'lsa edi, menmi sana o'xshagan odam bo'lar edim. Onam nafsini o'ylaganchilik bolasini o'ylaganda, hozir men bu yerda o'ltirmagan bo'lar edim. Biror hunarning beshini tutqandim yoki davlat xodimi bo'lib ishlar edim. Lekin ona degan vaqtini bolasiga emas, erkaklarning ahvoliga sarflasa, bolaning oqibati nima bo'lar edi? Shunga men ayblamagan ey imom deginicha Barat yig'lab tashladi. Abdulkarim beshini ko'tarib, kulimsirgancha Baratga tikildi. U o'zini tutib olib, cho'nqur nafas olgandan keyin so'z boshladi. Nimalarni deyapsan, birodarim? Qandoq bu seni ayblashim mumkin? Kashki hamma sendek o'ylasa. Kashki hamma sen ko'radigan narsani ko'ralisa. Bizning vazifamiz insonlarni ayblash emas, ularga xatolarni eslatish, xatolardan yiroq bo'lish uchun yordam berish. Odam qanchalik yomon bo'lmasin, Allohga iymon keltirsa va uni suysa, bir minutda tuzilishi mumkin. Hatto nihoyatda yomon odam bo'lsin. To'g'ri, nihoyatda yomon odam bo'lsin. Agar u haqiqiy tavba qilsa, gunohlardan pokiz bo'ladi. Xuddi uni farishtalar yug'andek gunohsiz odamga aylanadi. Asosiy masala uning qandoq tavba qilishidir. Agar inson Allohni suyishga boshlasa, puldan, qimordan, aroqdan, zinodan, o'g'irlikdan, hamma yomonliklardan voz kechadi. Muhimi Allohni suysin, Allohga iymon keltirsin. Iymon deganda bir narsa esimga keldi. Shuni bilamsanki, hayotda shundoq odamlar bor. Kitobdagi bir necha jumla ularning iymon keltirishga kifoya qiladi. Sumkamda bir kitob bor. Muhim bo'lgani uchun yenimda elib yurayman. Muhammad Jamoliddinning Alloh va koinot nomli kitobi. Ana shu kitobning ikki beti tufayli bir doktor musulmon bo'lgan. Ashu doktor mundoq degan edi. Kitobni o'qidim. 198-betiga keldim. U yerda yulduzlarning cho'ngligi va ajoyib tartiblik haqida o'qigandan keyin o'ylashga boshladim. Shuncha yulduzlarni tartibga solgan, shunchalik cho'ng qilib yaratgan Alloh bilmaydigan biror narsa bo'lishi mumkinmi? Alloh rostilla aqlimiz tasavvur qilolmaydigan darajada buyuk. Hech kim uningga teng kelolmaydi. Mana buni tushunib yetdim va shaksiz ishondim. Ondan Allohga iymon keltirdim. Aferin doktorga, dedi Barat Abdulkarimning gapini bo'lib. Rostini aytsam, doktorga ta'sir qilgan batlarga men nihoyatda qiziqib ketib borman. Men qiziqdim, chunki ba'zi nuqtalarni tushunishga tirishar edim. Kamerdeki sohbet. Bir narsani bilgim kelyotdi. Mana hozir bu kitobni anglashga boshladingiz. Sizmi men kulgan joyda kulib, men yig'lagan joyda yig'larsizmi? Kamer ichida. Kamerdeki sohbet 13-qism. Men nihoyatda qiziqib ketyapman. Heliqi batni o'qiguncha imom, dedi Barat. Anim bo'lsa o'zim bilan birga elib ketdiman. Degach Abdulkarim kitobni elib talab qilingan batni ochdi. Quyoshdan cho'ngroq yulduzlar haqida o'qib berman. Unutmanglar, bular faqat bir necha misollar. Al-Pakrokis 370 yiroqliq yil uzoqlikda. Quyoshdan 8 hassa cho'ngroq. 4900 hassa yo'riqroq. Katilla
50 yiroqliq yil uzoqlikda, Quyoshdan 16 hassa cho'ngroq, 145 hassa yo'riqroq. Danib taxminan 1500 yiroqliq yil uzoqlikda, Quyoshdan 22 hassa cho'ngroq, 57 hassa yo'riqroq. Regal 900 yiroqliq yil uzoqlikda, Quyoshdan 40 hassa cho'ngroq va 57 hassa yo'riqroq. Antares 520 yiroq yil uzoqlikda, Quyoshdan 220 hassa cho'ngroq va 9000 hassa yo'riqroq. Barat nihoyatda hayron bo'lib qolgan edi. Allah, bu nima degan hayvatlik narsa? Aql uni tushunishga ojiz keladi. Quyoshdan 220 hassa cho'ngroq. Ishengin men ham chin qilib yerilib ketaydi-de hozir. Shundoq, Barat buradirim. Bu buyuklikka ishonmaydiganlar Allohni inkor qiladi. Chunki ular aql yurgizmaydi, fikr qilmaydi. Allah rostilla bor. Buningga ishonmasang gunoh bo'ladi. Lekin kallasini ishlatmaydiganlar ko'pda. Mana meni alayli. Anam menga mehr bermedi. Otamning tarbiyasini olmadim. Ko'chalarda cho'ng bo'ldim. Undaq narsalar haqida o'ylamdim men. Ammo Alloh haqiqatan bor deyman. Shu paytda muxlisning g'ingshig'an ovozi anglandi. U yig'layotgan ekan. Nima bo'ldi sana? deb so'radi Abdulkarim. Nima bo'lsin? Barat uchun ko'nglim yerim bo'ldi. Onasi uningga mehr bermabdi. Ko'chalarda cho'ng bo'ldi. Ammo men ko'chada o'smagan, lekin men ham bu narsalar haqida o'ylamagan ekanman. Yulduzlarga necha qatimlab qaradim, ammo Quyoshdan 55 hassa cho'ngroq yulduz bo'lishining mumkinligini hargizmi xiyolimga keltirmagan ekanman. Sendan anglamaganda o'zim o'ylasam tasavvurimga sig'mas ekan. Afsuski, amaliyat shundoq. Menmi ilgari bu narsalar haqida fikr yurgizmagan ekanman. Shundoq ekan, birodarim Barat, sen xafa bo'lma. Fikr yurgizishdan qo'rqadiganlar ota-onasi bo'lsa-mu fikr yurgizmaydi. Atrofimdagi og'illardan birasi Alloh haqida o'ylab ko'rmagan bo'lsa kerak. Ularning ota-onasi bor, lekin dindan uzoq odamlar. Biror do'sti namoz o'qimaydi. deb gap qistirdi muxlis. Endi savol qo'yish navbati yana Baratga keldi. Menga qara imom, nemishqa cho'ng odamlar Allohga ishonishmaydi. Masalan, olimlar, professorlar, filosoflar turib odamning xiyoliga shunday fikr kelib qoladi-da, agar Alloh bo'lganida mana shu aqlli odamlar ishongan bo'lar edi deb. Sen nima deysan? Bizga kitob o'qimaydigan odamlarmiz. Bo'sh vaqtimiz bo'lsa televizorning oldida o'tiramiz. Televizor hammaning vaqtini elib o'tadi. Faqat turmadiganlarning emas. Uylarni, ishxonalarni, mehmonxonalarni, hatto avtobuslarni ham egallab olgan. Sen aytgan filosoflarga kelsak, xohlasan shu kitobdan o'qib beraman. Albatta xohlayman, o'qi imom, o'qi. Yunon filosofi Bifakor mundaq deydi. Koinotda ajoyib puxta tartib bor. Mukammallikda uningga hech kim teng kelmaydi va u abadiydir. Mudaha ismli Hindiston filosofi mundaq deydi. Dunyo qiyinchiligi ko'p joyda. Tug'ilish qiyinchilik, yashash va hayot uchun kurash qilish qiyinchilik. O'lim ham qiyinchilikdir. Shundaqdimi insonlar bunga ko'nib yashashga majbur. Haqiqiy inson yiqilganlarga va falokatga uchraganlarga yordam qo'lini suzdi. İnsan hayotdagi qiyinchilikdan faqat boshqa insonlarga, hayvonot va o'simliklarga yaxshilik qilish va mehr shafqat ko'rsatish orqali qiyinchilikni azayta oladi. Suqrat mundaq deydi. Bir yaratquchi bor. U Allohdir. Alloh har narsani yaxshilik uchun yaratgan. Aflatun mundaq deydi. Allohning mavjudligini har xil shaklda isbotlashga bo'ladi. Tova, buni qaranglar degancha cho'ng tindi boradi. Demak, Suqrat va Aflatunmi Allohga ishongan ekanda, maktabdagi vaqtda falsafadan dars beradigan bir o'qituvchimiz bor edi. Bu filosoflar Allohga ishonmagan deb aytgan edi. Hammani oldigan ekanda ular. Qara, Aflatun nima degan?
bu olamning bor bo'lishi Allohning mavjudligiga yetarlik dalil bo'lganidek, inson vujudi va shakli ilohiy yaratuvchining kattaligiga va mavjudligiga dalil bo'la oladi. Har harakat va ishning g'oyasi bo'lganidek, mukammallikmi Allohning borligini dalillaydi. Arastu mundaq deydi: harakat qiladigan olamni yaratgan va olamni harakatga selib qo'ygan Allohdir dedi. Bikon mundaq deydi: oz ilm insonni Allohdan uzoqlashtirishni, ko'p ilm Allohga yaqinlashtirishni targ'ib qiladi. Lok mundaq deydi: Allohning borligini hislarimiz bilan tushunamiz. Hatto Allohni inkor qiluvchilarmi uning mavjudligini his qiladi dedi. Muxlis allaqachon uxlab qolgan edi. Abdul Karimning so'zini men, Boran va Ahmad kirib qoqmay anglayotgan edi. Buni qara imom Sharifi Mursin, endi yomon achchig'im kelyapti desa bu ishlarga, dedi Borat o'ziga xos ohangda. Madamiki bu faylosoflar Allohga ishongan, ammo nemishqa televizorda yoki darslikda bularning Allohga iymon etganligi so'zlanmaydi. Televizorni, darsliklarni qo'yib tur. Ko'chada o'sgan bo'lsam-mu bir nechta kitob o'qiganman. Oddiy kitoblardan yozilmagan-ku bu narsalar. To'g'rimi, imom? Shundoq. Chunki faylosoflarning Allohga ishonganligi aytiladigan bo'lsa, yoshlarning hammasi Allohga ishonishga boshlaydi. Ondan bular bizga ishonmaydi deb qo'rqishadi. Shuning uchun Allohning mavjudligini eslatadigan darslar, filmlar, gazetlarni iloji boricha uzoqlashtirishga harakat qiladi. Ko'rib turganingdek faylosoflarning ko'pinchisi Allohga ishongan, lekin ularning orasida ishonmaganlarmi bo'lgan. Allohning borligiga aqllari yetmagan. Haq narsani aql chegaralari ichida o'ylashgani uchun inkor qilishni yaxshi chora deb bilishgan. Biroq unutmaslik kerakki, ular ichki dunyosida o'zlariga qarshi o'zlari bilan kurashgan va tushkunlikni boshlaridan o'tkazishgan. Shuning uchun men Allohga faqatla ishonmayman deganlarga ishonma. Ular ozroqmi Alloh deyishni xohlashmaydi. Alloh demaslik uchun har narsani tilga olishadi. Tabiat deyishadi. Bir qudrat bor deyishadi. Bir sir bor deyishadi. Mavhum nimadir bor deyishadi. Lekin yaratuvchini o'z nomi bilan atashmaydi. Alloh bor deb aytsa, Allohning din avatganligini tan elishlariga to'g'ri keladi. Bu masalalarni odamlar tushunib qolmasin deb birinchi qilib yoshlarimizga Allohni unutqizdi. Shuning bilan buzuqliklar ko'paydi. Mayxonalar to'lib tashdi. Ayollar sotiladigan bo'ldi. Halbuki insonning e'tiqodi mustahkam bo'lsa, hech narsaga setilmaydi. Hozir nurg'un insonlar islomning qanday din ekanligini bilmaydi. İslamni butunlay noto'g'ri tunishtiryapti. Bir oyatni e'tiborsiz qoldirib, uningdan keyingi oyat haqida gap qilishga tushib ketadi. Oyatlardan ham o'z manfaati bo'yicha foydalanmoqchi bo'lishadi. Yotoqda Ahmadning uyquga ketdi. Endi 3 kishi qoldi. Bakla yaxshi gaplarni qildingda imom, dedi Borat. Muxlis ba'zida ko'zini ichib suhbatga quloq solayotgan edi. Hozir ham ko'zlarini aram ichib savol berdi. Janobi Abdulkarim, keyingi hayotingiz qanday o'tdi? Shundoq narsalar bo'ldiki, hozir sizlarga aytib berganimning foydasi yo'q. Lekin bir narsani aytaman. Kunlarning birida mutlaq kutilmagan ishlar bo'ldi. Biz tunaydigan va ilmli deb biladigan bir odam bor edi. Uning butun vujudimiz bilan aygashgan edi. Hatto islomga zid gap qilsa-mu, o'zimizcha ta'villab tepib xato gap qilganligiga o'zimizni ishontirar edi. Har bir xatosini yugab uningga aslo gap yo'qtirmaydi. Uningga qattiq ishonganligimizdan payg'ambar alayhissalomni unutadigan darajaga yetgan edi. U hatto o'g'il bolalarni o'qitishga ruxsat bermadi. O'zining farzandlarini Yevropada o'qitdi. Xafa qiladigan yeri shuki, musulmonlar bergan pulni o'zining yoki qarindoshlarining nomida bankaga qo'yar ekan. Biz islomni to'liq bilmaganligimiz uchun u nima desa dinning hukmi shu deb qabul qilar edik. Keyin men ozroq dinni o'rgangach unga qarshi chiqishga boshladim. Meni jasus deb e'lon qilib, musulmonlarni men bilan gap qilishdan to'sdi. Sadda musulmonlar mening to'g'ri bo'lishim mumkinligini o'ylashmadi. Hatto meni talva deb atashga boshladi.
keyin kofir ekanligim haqida fatvo chiqarishdi. Qattiq hayron qoldim. Qanday qilib musulmonlar bunchalik yo'l bo'lish mumkin deb ko'nglim yerim bo'ladi. 2-3 kishi yig'ilib qolsa, darrov saqchiqni ma'lum qiladigan bo'ldi. Musulmon kishi shunday qilish mumkinmi? Buni nemishqa so'zlab barbod qilishni bilasizlarmi? Bir kun kelib islomga qaytsanglar, bilinglarki har tarafdan yomonliklarni ko'rishinglar mumkin. Yomonliklarning eg'irlik sababli aslo islomdan so'yib qolmanglar. Shundoq yaxshi do'stlaringlar bo'ladi-ki, sizlar uchun jinini berishga tayyor bo'ladi. Sizning dardingiz uchun siz bilan qo'shilib ko'z yosh to'kadi. Ana shu do'stlaringizdan siz hech yerda ko'rmagan odalatni ko'rsiz. Kamerdeki sohbet. Bir narsani bilgim keladi. Mana hozir bu kitobni anglashga boshladingiz. Sizmi men kulgan joyda kulib, men yig'ilgan joyda yig'larsizmi? Kamer ichida. Kamerdeki sohbet 14-qism. İslamda yomonlikqa o'rin yo'q. Undaqda nemishqa yomon musulmonlar bor deb so'rashingiz mumkin. Birinchidan biz insonmiz. Inson bir joyda yomonlik bo'ladi. Ikkinchidan balalik vaqtlarda ta'lim olmay cho'ng bahonalarga yuzinamiz. Keyin kutilmaganda ustidan tushgan toshdek yerga yepishib qolamiz. Ana shular hamma masalalarning sababidir. Demak, musulmonlarning ichida yomonliklar bor ekanda, afsus bilan bosh chayqadi iborat. Haqiqiy musulmon hech kimga yomonlikni to'g'ri ko'rmaydi, zulm qilmaydi. Ammo oldinib qolsa, noto'g'ri narsalarni to'g'ri deb ishonishga boshlasa, rahimlik bo'lishi nihoyat muhim. Haqiqiy musulmon Allohning orqonini mahkam tutadi. Bunday kishilardan yomonlik chiqmaydi. Qanday qilganda haqiqiy musulmon bo'lish mumkin? Masalan, men haqiqiy musulmon bo'lishim mumkinmi? Albatta mumkin. Undaqda nimadan boshlashim kerak? Avval Allohga iymon keltirishdan boshlashim kerak. Kim Allohga haqiqiy iymon keltirib, islomga muvofiq yashasa, darajasi farishtalarning darajasidan ustun bo'lishi mumkin. Iymondan keyin namoz keladi. Bu imtihon dunyosining yuki gohida charchitib qo'yishi mumkin. Ammo bir kun kelib shu charchashlardan huzur oladigan bo'lsa, sahobalar shundoq edi. Allohning yo'lida qiynoqlarga bardoshlik berishdi. Alloh uchun jonlarini berdi. Alloh uchun azoblarga rozi bo'lishdi. Ular islomni, iymonni tanlagach o'zlarini va yurtlarini o'zgartdi. Biz bo'lsak o'zimizni o'zgartirmayotimiz. Barat qat'iy niyatga kelgan edi. U tövbe qilib Allohga haqiqiy qaytadi. Avval xolajoyga berib muzdek suda g'usl qilib keldi. To'ngib ketganiga parvo qilmay, so'mkasini ilib Abdul Karimning oldida qo'ydi va so'mkining ustida o'tirib Abdul Karimga tikildi. Endi gap qila imom, nimalar qilishim kerakligini boshdan oxir tushundirgin. Bu ahvoldan ta'sirlanib ketgan Abdul Karimning ko'zlariga yosh keldi. Alloh seni muhofazat qilsin, birodarim. Buncha tiz hidoyat tepishingdan hayron qoldim. Nimadan bunchalik ta'sirlanganligini bilsam bo'lamdi. Baratning ko'zlarimi laqqa yoshga to'lgan edi. Yig'lab solmaslik uchun o'zini aron tutib turar edi. Bilamsa imom, kichik vaqtimda dadam meni o'qitgan. Madrasadagi mulla Alloh haqida go'zal qissalarni aytib bergan. Lekin yeshim cho'ngib, baxtsizliklar yoqamni qo'yib bermadi. Keyin dindan yiroqlashib ketdim. Aytgan hamma gaplaring menga ta'sir qildi. Qalbim shunchalik qaridab ketganki, hatto namoz o'qishni unutib qolgan edim. Ammo ichimda har doim o'kinish va ichi siqilish bilan yashab keldim. Uning ustiga atrofimdagi muhit nihoyat yomon edi.
hozir qat'iy qaror qildim. Allohga tezlik bilan tövbe qilib, darhol namoz o'qimoqchiman. Shuning uchun g'usul qilib keldim. Shu sovuq sudimi? Kasal bo'lib qolasan Barat. Tayammum qilsang bo'ladi-ku. Qanday qilishni ham unutgan ekanman, imom. Bo'pti, o'gitib qo'yman. Sening bilmasligingmi ayib emas. Chunki bizning yurtda islom to'liq o'gitilmaydi. Yerimi haqida gap qilib, yerimi haqida hargiz og'iz ochilmaydi. Shundoq narsalar borki, yerimini ko'rsang, uning putini tasavvurimizga paydo bo'ladi. Masalan, olmaning yerimiga o'xshash. Lekin shundoq narsalarmi ham borki, putiniga putur yesa, shu narsa uning yo'qolishiga yuzlanadi. Bomdodga bir necha soat qolgan edi. Tuyuqsiz Abdul Kerimning isiga ati o'ladiganligi keldi. U darhol o'rnidan turdi-da, hojat namozi o'qidi. Ondan ovoz chiqarib duo qilishga boshladi. Allohim, umrimning oxirgi soatlarida meni ixlosdan ayirma. Yenimga shaytonni yaqinlashtirma. Barat suhbatni davom qilishni nihoyatda xohlayotganligi uchun Abdul Karimning duosini bo'ldi. "Oh, imom, Alloh uchun jiningni beryapsan. Hozirgacha bunchalik shubhang bo'lsa, biz bechoralarning ahvoli nima bo'ladi? Kel imom, menga islomni tushuntirayotgan eding, oxirini davomlashtir." "Yo'q, nimalardan ta'sirlanganing haqida sen so'zlayotgan eding." "Ha, bilamsan. Bu kecha men uchun ming kechaga tegishsiz o'tyapti. Menga sening iymoning eng ko'p ta'sir qildi. O'zingni Allohga bakli yaqin his qildi ekansan." Barat xutbamni o'qimoqchi bo'ldi. U namozni xushu bilan o'qib tugatdi. Abdul Karim bu ahvoldan xushal edi. Ularni kuzatib etib, menmi o'zimni o'zgartirishga qaror qildim. Namozni o'qib bo'lgandan keyin Barat Abdul Karimga o'radi. "Bilamsan imom, Xadija singlimiz uchun duo qildim. Allohim uni murodiga yetkazgin dedim. Uni o'z singlimda ko'rib qoldim. Uningga bir tarafdan hurmatim oshgan bo'lsa, yana bir tarafdan ichim og'riyotdi. O'tinay imom, bundan keyin uni ko'rimsiz deb atama bo'lamdi." Alloh sendan rozi bo'lsin, birodarim Burat. Ta'sirlanib ketgan Abdul Karim to'xtamay ko'z yosh to'kar edi. Uning yig'isiga Baratni qo'shilib, o'rkirab yig'lashga boshladi. "Sen o'lmasliging kerak imom. Umrimda sendek odamni ko'rmaganman. Sen o'lmasliging kerak. Sen bu dunyoda keraksan." U ovozlari bo'g'ilgan holda shundoq degach xayoliga qandoqdir bir fikr keldi. U tezlik bilan yoshlarni aytdi-da, kamerning ichida aylanishga boshladi. O'zi sezmagan holda uning fikrlari sirtlarga chiqar edi. "Qandoq amali bor?" deydi o'ziga. "Nima bo'ldi? Nimalarni davatsan Barat?" "Sana savolim bor imom. Misol uchun aytayli, islomga xizmat qilayotgan bir olimga o'q etilib, shu vaqtda umri Allohga osiylik bilan o'tgan, ammo shu kuni iymonga kelgan odam o'zini o'qqa tutib bersa, shu odamni shahid hisoblanamdi." Abdul Karim yoshlarini aytib, kulimsirgancha javob qaytardi. "Undaq ishlar bo'lmaydi-da, Barat. Farz qilayli da'vatman-ku. Savolimga javob bersang-chu, shahid hisoblanamdi yo'qmi?" "Ha, shahid bo'ladi." Barat qat'iy niyat va o'ziga ishonch bilan dedi. "Undaqda sening o'rningga men o'laman." Abdul Karim tezla o'rnidan turib ketdi. "Talva bo'lib qoldingmi sen?" "Bo'lmaydi. Qarorim qat'iy. Ata qarovulning navbati almışıdı. Yangi kelganlar meni tunimaydi. Ikkilimi saqolliq. Ular sezmay qoladi. Bu dunyoga sening o'rningda men ketaman. Sen bu dunyoda islomga xizmat qilasan. Odamlarga islomni yetkazsan. Meni bekla hayron qoldirding Barat. Lekin men buningga rozi bo'la olmayman. Nemishqa? Sababini ayt. Aytolmayman. Olimni o'limdan saqlab o'zini uning o'rniga o'limga tutib bergan odam shahid bo'ladi deding-ku. Lekin men olim emas. Meni endi yig'latma Barat.
bu fidokorlikning meni o'z o'limimdan ko'proq yig'latdi. Lekin endi bu haqda eg'iz ochma o'tinay, bo'lamdi. Meni qiynama imom, bu ishga rozi bo'l. Sana o'xshagan odamlar bo'lmagani uchun bizlar mushu ahvolga tushganmiz. Sen bu dunyoda keraksan. O'z jonimni qutqizish uchun birisining o'lishiga hargizmi rozi bo'la olmayman. Ishchi tanlov qilyapsan imom. Faqat manli shahid bo'lay, boshqa birov bo'lmasin deyapsan. Abdulkarim ko'zida yosh bilan kulimsiradi. Ha, shundoq. Sizib qoldingmi? Barat turgan joyida bolalarga o'xshab ochiqlashga boshladi. O'tinay, kulma imom. Kuladigan va yig'latadigan gap qilmanglar Barat. Kamerdeki sohbet. Bir narsani bilgim kelyotdi. Mana hozir bu kitobni anglashga boshladingiz. Sizmi men kulgan joyda kulib, men yig'lagan joyda yig'larsizmi? Kamer ichida. Kamerdeki sohbet 15. qism. Abdulkarim birden yig'lar va birden kular edi. Men bundoq birini hech qachon ko'rmagan edim. Barat yig'lagan peti gap qildi. Ömrümde birinci qadim foydali ish qilmoqchiman. Tushunsanchu imom, yoki shahidlik menga yarashmamdi. Sana mendan bakrak yarashidi Barat. Lekin mening o'rnimda o'lishingga rozi bo'la olmayman. Men bunga arzimayman. Dil bu vaqtda uzoqlardan azon ovozi anglandi. Hammamiz jimjitgina azonga quloq soldik. Ahmad tahorat elib keldi. Ular so'qda tinglayotgan edi. Lekin Allohga bo'lgan ishonchisidan so'qqa parvo qilmas edi. Xushu bilan namoz o'qishdi. Shu topda kameramiz go'yo farishtalar jannat gullarini tarqatgandek kayfiyat bor edi. Barat niyatidan qaytmagan edi. Muxlisni uyg'otib bir chetga tortdi. Ular shifrlab gaplashayotgan bo'lsa-mu, men anglab turgan edim. Menga qara Simes, sen qo'li ochiq odam. Shu imom o'limdan qutulib qolishini xohlasang, oxirgi qitim yaxshilik qil. Ya'ni uni o'limdan saqlab qolish uchun menga 500 qo'y ber. Muxlis hech narsa o'ylanib o'tirmasdan pulni uzatdi. Ammo bu haqda imomga bir narsa deb qo'ymagan ma'qulmi? Ma'qul, lekin pekin yo'q. Keskin buyruq talaffuzda gap qildi Barat. Va biroz o'ylanib turgandan keyin gapini davomlashtirdi. Endi sana ochiqim kelmaydi. Xohlaganingcha gap qilaver. Hatto seni endi meni haromiy deyishga majburlamayman. O'ylab baqsam, onam xatolashgan ekan. Nadlikini bilganimda unga xat yozib, agar Alloh xohlasa kechirishim mumkinligini aytar edim. Ammo uning bilan endi ko'risha olmaymiz. Nemishqa ozodlikka chiqsizg'u? Barat kulimsirgan holda javob qaytardi. To'g'ri. Ustiga ustak ozodlikning eng a'losiga erishyapman. Ondan u qarovulni chaqirib iltimos qildi. Janobi qarovul, bu pulni elib menga uyqu dorisi akab bering. Yoki odamni oz bo'lganim 2 soat hushidan ketkizadigan dori. O'tinaman. Nima? Qayerdan topaman uyqu dorisini? Bakla hayajonlanib ketib borman. Yurgim chidolmayotdi. 10 yil bo'lganda ozodlikka chiqaman. Xushallikdan yurgim to'xtab qolay dedi. Shu doridan ozg'ini ichib hushsiz yetishni xohlayman. Tushundim. Lekin hech kimga aytmaysan. Tibbiy punktida bor edi, berib qarab boqay. 15 minutdan keyin qarovul qo'lida dori bilan qaytib keldi. Abdulkarim uning yushurgan ish harakatidan shubhalandi. Nimalar bo'layotdi Barat? Hech narsa. Bir narsani yushirayotganda qilasan. Yushirayotgan bo'lsam topqinchu. Vaqt nihoyat asta o'tayotgan edi. Barat orzusini qandoq amalga oshirishni o'ylayotgan.
u orzusini men va Ahmaddan yushirib o'ltirmadi. Biroq muxlis bilib qolmasligi kerak edi. "Menga qara imom, sendan oxirgi qitim iltimos qilyapman. Menga ruxsat ber." "Asla ruxsat bermayman. Balki sen mendan yaxshiroq musulmon bo'lishing mumkin. Buni oldin hech kim bilolmaydi." Barat tirikkan holda, "Bo'ldi, bundaq gaplarni qo'y imom," dedi. "Ayta imom, endi men nima qilishim kerak?" "Avval tavba qilasan. O'g'irlik qilmaysan. Zaharlik modda, mas qilg'uchi ichimlik, qimor, zina, shuningga o'xshash narsalarga ruxsat yo'q." "Nimalarni davatsa imom? Endi qanday qilib o'g'irlik qilishim mumkin? Shuncha vaqtdan beri meni tushunmadingmi? Men haqiqiy tavba qildim. Ya'ni beshimni egib Allohga tavba qildim. Uning ustiga 2 qatim namoz o'qidim." Abdul Karimning hech narsadan xabari yo'q holda, "Endi namozni o'lgichi tark etmaysan. Ana shu vaqtda tavbang to'liq bo'ladi," dedi. "Tushundim. Bilasanmi imom, bu dunyoda hech kimim yo'q. Agar o'lsam hech kim orqamdan yig'lab qolmaydi. Shuncha gunohlardan keyin Allohning huzuriga qanday qaytganimni Allohga ko'rsatmoqchiman. Uning roziligiga yetishni xohlayman. Rasululloh bilan uchrashib, "Ya Rasululloh, men ko'ch-ko'yda o'sgan odam edim. Sizni va siz omonat qilib qoldirgan islomni yaxshi ko'rganim uchun jinimdan kechdim" demoqchiman. Ammo meni buningga loyiq ko'rmayapsan. Jiningni berishing shart emas-ku. Allohning yo'lida islomni o'rgan va o'rgatgin. Vaqti kelsa shahid bo'larsan. "Qo'ysangchi, bu jinimning hech qanday qimmati yo'qligini nihoyat yaxshi bilasan. Shuning uchun taklifimga rozi bo'lmayapsan." "Bo'ldi qil Barat. Bundaq taklif haqida kitobda o'qisam mubolag'a deb o'ylagan bo'lardim. Tantaklik qilma. Meni tinch qo'y." Barat qo'lini silkigancha voqirashga boshladi. "Mollalarning ahvoli shuda, Allohning suyimli bandalari faqatla o'zlari bo'lishni xohlaydi. Nemishqa meni odam o'rnida ko'rmaysan? Nemishqa Xadicha singlimizni va onangni o'ylamaysan, ey imom?" U yig'layotgan edi. "Bu mavzu ko'p so'zilib ketdi Barat. Ruxsat bersang umrimning oxirgi soatlarini bemalol o'tkazay." Baratning tuzgan plani bo'yicha orzusini amalga oshirishdan boshqa amali qolmagan edi. Vaqt yaqinlashdi. Avval muxlisga do'rni ichkizish kerak edi. Muxlis uyg'onganda Abdul Karim va Barat kamerda bo'lmaydi. Shuningda yepiqliq qozon yepiqliq qoladi. Barat muxlisni uyg'otib asta uningga yaqinlashdi va "Semiz, bu do'rni ichgin. Kallangdagi xayollardan qutulib, yenik bo'lib qolasan," dedi. "Nimaligini aniq deb bersang, ondan yemaymanmi? Ammo bekli uyqum kelyapti. Meni tinch qo'ying," dedi. Barat uningga uni buni deb yurib, do'rini zo'rlab ichkizdi. Hech narsadan xabari yo'q muxlis do'rini ichib tatliq uyquga ketdi. Barat Qur'on o'qib o'ltirgan Abdul Karimga yaqinlashdi va uningga uni buni deb yurib do'rini ichkizdi. Abdul Karim o'ltirgan joyida mugdashga boshlab uyquga ketdi. Barat men bilan Ahmadga qarab, "Tezroq kelinglar. Imomni tezroq mening karvatimga yotqizayli. Mening soqol burtimni islomga muvofiq qisqartishim kerak," dedi. U narsalarning ichini izlab bir qo'ycha tepib o'zining soqol burdini Abdul Karimning soqolining shakliga keltirdi. Ondan Abdul Karimning kunyasini yodlab o'zini o'zi sinab ko'rdi. Sahar sirliq ketayotgan edi. Endi o'lim jazosining ijro qilinadigan vaqtini kutishdan boshqa ish qolmagan edi. Barat qattiq hayajonlanib, ichidagi qandaqdir bir qo'rqinchni yengish uchun o'ziga o'zi gap qilar edi. "O'ladigan yerga berib, niyatimdan yenib qolsam-chi? Yo'q, unda qilmayman." Degan nashdan keyin qarovulning ovozi anglandi. "O'lim jazosini olgan Abdul Karim tayyormisan?" Barat o'rnidan darhol turdi. "Tayyorman." "Undaqda bu yoqqa chiq." Barat menga va Ahmadga qaradi. Ahmad unsiz yig'layotgan edi. Barat uningga minnatdorchilik bildirdi. Men ko'z yoshlarimni to'xtata olmagan edim. Baratni cheng quchoqladim. U qo'limni silkigancha kamer sirtiga qarab mong'ach, mendan Baratga salom aytinglar. O'ziga ehtiyot qilsin,
dedi. Bizga yana bir qatim umidli ko'zlar bilan qarab o'tgandan keyin kamerdan chiqib ketdi. Kamerning eshigi taraqlab yopildi. Jazo maydoniga mengib o'tib, nimalar bo'lganini qarovul menga keyin aytib berdi. Qarovullar Abdulkarimning hujjatlarini tekshirib atgan vaqtda Barat ularni hayron qoldirgudek oldiribdi. "Iltimos, tezroq bo'linglar." Jallod va 3 nafar qarovul, undan boshqa bir necha xodim hamrohligida Baratni turmaning orqa tarafiga elib beribdi. Uningga op-oq kiyim kiygizibdi. Shu vaqtda op-oq qor yog'ayotgan ekan. Barat avval o'ng tarafga, ondan so'l tarafga qarabdi. Qarovullardan biri so'rabdi: "Oxirgi tiliging nima, Abdulkarim?" 2 rakat namoz o'qimoqchiman. Xodimlardan biri e'tiroz bildiribdi: "Bo'lmaydi, namoz o'qishingni kutishga vaqtimiz yo'q." Barat uningga nafrat bilan tikilib turibdi-da, tuyuqsiz uning yuziga tukiribdi. "Kechirsan, sana emas, meni shu ahvollarga salg'onlarga tukurishim kerak edi." Abdulkarim koridorda echilayotgan eshikning taraqlashidan o'ylanib ketdi. Karvatdan tushib soatga qaradi. "Alloh Alloh, men bu paytda jazo maydonida bo'lishim kerak edi-ku. Nima bo'ldi? Nimishqa meni hozirgacha elib chiqishmadi?" Ahmad yig'lagan peti Barat uningga qoldirgan xatni uningga tangladi. Abdulkarim xatni o'qib o'tib, qo'li titrashga boshladi. "Sevimli imom, sen bu xatni o'qiyotgan vaqtingda men shahidlikka erishgan bo'laman. Sen menga bu ne'matli amalni loyiq ko'rmagan bo'lsam-mu, Alloh menga loyiq ko'rdi. Sen o'rningdan turganda men shahid bo'lgan bo'laman. Meni qo'yib beradigan vaqt kelganda mening o'rnimga ozodlikka chiq. Bundan keyin mening hujjatlarim bilan yasha. Hujjatlarni yanchiqqa selib qo'ydi. Boshqa shaharga ko'chib ket. Normalda meni hech kim so'rab kelmaydi. Shuning uchun ansirma. Seni hech kim ovorim qilmaydi, inshaalloh. Sirtqa chiqqandan keyin qiladigan birinchi ishim Xadija sanglamaziga o'ylanish bo'lsin. Alloh sizlarga baxt ato qilsin. Sanglamizni hargiz xafa qilma." "Mulla, esandimi? Bu shundoq ishki, turma ichida xoinlar, fidoilar, ummatning qalqonlari bor degan edi. Shu gapim menga qattiq ta'sir qildi. Buni hamma joyga gap qilib ber, bo'lamdi. Sirtidan qaraganda musulmonlar bir-birini g'ajovatganda ko'rinadi. Endi bu holatni yo'q qilish kerak. Sen aytgandek bu yurtda islom chala tushundiriladi. Shuning uchun sening o'rningga o'lishni qaror qildim. Sen va boshqa musulmonlar islomni odamlarga to'liq yetkazinglar. Menga o'xshaganlarni qutqizinglar. Shuning uchun sen insonlarga keraksan. Mening qo'limdan hech narsa kelmaydi. Sana omonlik tilayman. U dunyoda ko'rishguncha omon bo'l. Imonlik, iymon." Abdulkarim yig'lab teliqib qolgan edi. Bugun saharga yaqin Barat aytgan gapni esladi. "Bilasanmi, imom, Xadija sanamiz uchun duo qildim. Allohim uni murodiga yetkazgin" dedim. "Allohim duoyingni qabul qildi, Barat. Sening yordaming bilan Xadijani murodiga yetkazdi." Ondan Abdulkarim duo qilib, "Allohim Baratni shahidlar qatoriga qo'ygin. Uningdan rozi bo'lgin." Abdulkarim bir ozdan keyin o'ziga keldida xatni parchalab yirtib tashladi. Agar qo'liga tushib qolishning ehtimoli bo'lmaganda edi, bu xatni hargizmi yirtmagan bo'lardim deganlarni xiyolidan o'tkazdi. "Sen uchun qayta qo'lga tushmaslikka tirishaman, Barat." Shu paytda sirtdan qarovulning ovozi angladi. "Barat, nima bo'ldi? Uxlab qoldingmi? Nimishqa chiqmaysan ta hozirgacha?" Abdulkarim o'limdan qutulib qolganiga xushal bo'lsinmi yoki Baratning o'lganiga xafa bo'lsinmi, nima qilishini bilolmay qolgan edi. Abdulkarim ikkilangancha bizga qaradi. Ondan Baratning so'mkisini elib eshik tarafga qadam tashladi. Qarovul oldirdi. "Tezroq bo'l, Barat. Sendan boshqa ishimiz bor." Abdulkarim Ahmadni quchoqlab yuziga tikildi va "Seni hech qachon unutmayman, Ahmad. Qachon biror turmaga ko'zim tushsa, ichida dardini aytolmagan, haqliq ekanligini isbotlay olmaydigan kimlarning bor ekanligini esimga olaman.
Birinci bölüm bu yerde tugedi. İslam Çakarları Gruppasi tayyorlagan. Oh